Tağ yollarını aylanıp yürüp charchagan asablarim xilil aram tepib qoldi. Tağ dalalarda kezib yürüp, osmon gumbuziga texim yaqin bo'lgan edim. Zehnim süzülüp, ro'shanlashgan edi. Odamni sangitadigan salqin tog' havosini sumirgancha, siqilgan yurkim ozodlashib qolgandek bo'lib, o'zimni qushdek yengil his qilishga boshladim. Cho'lpon bilan bir otni navbatlashib minib, toki men oldida, u orqamda mingashgan holatda safarimiz davom qilyotdi. Kuchli quyosh nuri uning ap-aq yuzlarini ko'ydirgan bo'lib, bug'day o'nglashib ketgan edi. Mana endi bek qasrdagi asli holatiga qaytgan edi. Xushal, baxtli ko'rinatdi. Lekin boshdagi kunlarda bir oz qiynaldi. Chunki ko'nib qolgan issiq Osmonli hammami yo'q edi bu yerda. Ufangliklarning yo'qligidan ancha-muncha qaqshab qo'yatdi. Balki uni eng parishon qilgani yuqori tabiqi kishilarning oyoqi uzilmas iltifotlarining yo'qligi edi. Tog'dagi insonlar tabiiy fitratlarda yashaydi. Ayollarmi navbati kelganda erlar bilan tang hamma ishni qiladi. Uning atrofidagi muhit haqiqatan bakl o'zgargan. Yangicha bir dunyoga kelib qolgan edi. Yuqorida zikr qilingan shuncha qiyinchiliklarga qarshi u yangiliklarga o'zini ko'ndirishga tirishadi. Xushalliqni yoshirmaydi. Turib heliq hikoyasini, Bovdungni qandoq ujuqtirganligini, Bovdungning yalvurib yilinishlarini so'zlab bermaydi. Ishqilib qilgan ishidan faxrlanganligi aniq edi. Uzun so'zilgan mushaqqatli safardan keyin Oltay tog'iga yetib keldik. Bu yer Xitoylar va ruslarning beshini qaydirib o'tgan va ruslarni do'rab kommunistlashgan ba'zi xoinlar bilan tutishayotgan Osmon Baturning qarorgohi edi. Osmon Batur beqishlari keskin, shap burut, quyuq soqolliq, burni bir oz cho'ng, bastlik va ig'ir-besiq kishi bo'lib, ko'p o'ylanib, oz gap qiladi. U va atrofidagi qo'llag'uvchilar bilan tanishdi. Hammasila tog'ning so'ngakka o'tadigan sovuqidan qo'g'inish uchun qalin kiyimlarni kiyib edi. Bu erkaklar yillardan beri bo'ron chapqunlarga, dushmanning hiyla nayranglariga, hatto o'lim xavfiga mislsiz jasorat bilan ko'krak kergan botir azimatlar edi. Ularning Allohu akbar sadolari tog'larni larzaga soladi. Tog' qo'zg'olonchilarining bir necha markazi bor bo'lib, men bu markazlar orasida aylanib yurib, xalq orasida ko'rgan ang'ollarimni, dushmanning xalqimizni yo'qotishga qo'llanayotgan vahshiyliklarning tafsilotlarini qo'zg'olonchilarga yetkazatdim. Ba'zida jiddiy harakatlarga qatnashatdim. Razvedka vazifalarini o'taytdim. Oxirgi nishonim Osmon Baturga yaqin bo'lish edi. Chunki aslida men tava bo'lgan va birga jang qilgan sabdoshlarimmi shu yerda bo'lib, u yerda xizmatda bo'lsam, Mansur Durg'i bilanmi uchrasha oldim. Oxiri etimizmi o'lib qoldi. Tog'dagi kichik, aholisi shalang bir qishloqqa kelib tushgan qildik. Havomi xeli yumshab, illib qolgan edi. Bu yizida bir necha kecha turib qoldik. Bu sefer qachongacha? Deb so'radi Cho'lpon. Doim safar ustida bo'lamiz. Oldimizmi, keynimizmi safar. Bek charchatdi meni. Urush degan mushundoq. Charchsangmi amal yo'q. Men uni demadim. Nimin deding amsa? Nikoyimizni qilishning payti tex kelmadimi? Sen doim fursatlarni chang tutmaysan. Bek qasrdagi oxirgi ko'rishishimiz esondidu. Shu chog'da unugan bo'lsan kashki. Uning qo'llarini siyliqqina tutdim. Olqinimni yuziga yoqib turdi. Musholatda xeli uzoq turdik. Lig'irlab turgan ko'zlarini menga tikib, Qachongacha mushtoq yurimiz? dedi yumshoqqina. Musulmon barya bo'lgandan keyin mollam bordi aqchan, dedim. Men chiqib surishtirib baqay. To'xta Cho'lpon. Menga qo'y u ishni. O'zimni cheksiz baxt ichida his qilyapman. Biz bek tavakkul qilyapmiz. Nimish qundaq deysan, Mustafa? O'zimizning bolaliq bo'lib, ularni cho'ng qilib baxtli qilgudek uzun yashay olishimizga ko'zing yetadi. U tarafini Allohga qo'y. To'yimiz nihoyat oddiy sodda bo'ldi. Qishloq ahli qatnashdi. Kichik qizlari usul o'ynab, qo'yishlar o'lan aytib, dumbur chiritib degandek qizitib berdi. Yedik, ichdik. 10 kungacha vaqtni unutgan holda hayotning fayzini surdik. Ondan Cho'lpon yenida qolgan butun zib-zinatlarini sotdi. Uning puliga 2 ot ilib yo'limizga davom qildik. Jinim, uyimizni ash yerga azmatlarning yeniga borgan tutamiz. Ular balları, ayollari va erlari bor bir butun jamiyat. Ularning butun mashg'uliyati jihad.
Jihad hürlük demektir. Erkinlik demektir. Bu jang Allah rızası üçün fərz. Öz vətənimizin xo'jasiga aylangan chag'imizda texmi go'zal va ko'rkam hayotga olishimiz. Cho'lpon bulutlar bilan qoplangan ufqqa qarab kulimsirab turib, Seningcha hozirgi minutlarimizdami go'zal hayot bormi? dedi. Bar jinim bar. Tinchlik yetib kelgan, islom diyori musulmonlarning qo'liga qaytgan, dushman oldikayni qaramay qochganda. Ana shu chog'da biz hayotning fayzini suralaymiz. Haqiqiy baxtning ta'mini tetiyalaymiz. Biz yuksak qoyalar uchun yashashimiz lozim. İkkimizning orasidagi muhabbatdanmi ulug'vor va yuksak bo'lgan ma'nolar uchun. Shu chog'da butun Turkistonda abadiy sevgining kuylari yangraydi. Sen, men va sabdoshlarimiz shu muqaddas kuyning go'zalligining va abadiyligining siri bo'lib qolamiz. Mana shu chog'da yer yuzida turib jannatda yashagandek bo'lamiz. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Yaxshilar biz kitabımızı anlap beriyotgan aziz qarindoshlarimiz Ramazanның birinchi kunida ketib beribdimiz. Allah bu tutgan ro'zalarimizni qabul qilsin, o'qigan taravihlarimizni qabul qilsin, gunohlarimizni mag'firat qilsin. Kitabımızı kelgan yerdan o'qishni davomlashtiramiz. Biz 7-chi bobga kelgan. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshilar bag'ishchi 56-chi bet, 7-chi bob komil ishonch va tavakkul qilish to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: "Valamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima." Müminler ittifaqlash qo'shinni ko'rgan chog'da, bu, ya'ni qiyin ahvol qolgan chog'da dushman ustidan g'alaba qilish Alloh taolo va Alloh taoloning payg'ambari bizga bergan va qilgan ishdir. Alloh taolo va uning payg'ambari rost aytdi deydi. Bu ish ularning Alloh taologa bo'lgan iymonini va Alloh taoloning buyruqlariga bo'lgan bo'ysunishni texim kuchaytirdi. Qur'on Karim sura Ahzab 22-oyat. Alloh taolo yana bunday deydi: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. Müşrikler tarafdarları bulgan adamlar ularga şek şüphesiz ki kişiler yani Kureyşler sizlerge karşı koşun topladı. Ulardan korkunlar dedi. Bu söz ularının imanını küçeytti. Ular bizge Allah Taala kifoya, Allah Taala nimriye yaxşı ami dedi. Ular Allah Taala'nın nimeti ve fazli bilan qaytib keldi. Hech qanday qiyin zahmat uchirmadi. Ular Allah Taala'nın razısını izledi. Allah Taala ulug' fazl egisidir. Qur'on Karim sura Ali İmran 173-174 oyatlar. Allah Taala yana mundaq deydi: "Ve tevekkel alel hayyillezî la yemut." Hamma ishingda o'lmaydigan, mengi hayot qoladigan Allah Taalaga özengin. Qur'on Karim sura Furqon 58-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi: "Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun." Müminler hamma ishda yolg'iz bir Allah Taalaga tevekkül qilsin. Ya'ni hamma ishlarni Allah Taalaga topshirsin. Qur'on Karim sura İbrahim 11-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi: "Fa-iza azamta fatawakkel alallah." Bir ishqa bel bağlasan Allah Taalaga tevekkül qilgin. Qur'on Karim sura Ali İmran 159-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi: "Ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh." Kimki Allah Taalaga tevekkül qilsa, Allah Taala uning kifoya qiladi. Qur'on Karim sura Talaq 3-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi: "İnnemel mu'minunellezîne izâ zukirallahu vecilet kulubuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn." Fakat Allah Taala yad etilse dillarda korkunç payda buladigan, Allah Taala'nın ayetleri tilavet kılınsa, imanı küçüydigan, Perverdigarıga tevekkül kıldigan kişilerle kamil müminlerdir. Kur'an-ı Kerim sura Enfal 2-oyatning bir qismi. 74-ci hadis. İbn Abbas radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi: Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Urizat alayyal umam fara'aytun nabiyya ve ma'ahu ar-ruhiyy
والنبي ومعه الرجل والرجلان والنبي وليس معه أحد إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي فقيل لي هذا موسى وقومه ولكن انظر إلى الأفق فإذا سواد عظيم فقيل لي انظر إلى الأفق الآخر فإذا سواد عظيم فقيل لي هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. Manga ümmetler toğırlandı. Men bir peygamberini gördüm. Onun bilen bir qancha kişi var ekan. Yana bir peygamberini gördüm. Onun bilen bir ikki kişi var ekan. Ve yana bir peygamberini gördüm. Onun bilen bir kişi yok ekan. Şu çağda tuyuqsiz bir top kişiler götürüldü. Andın men ularni mening ümmetim ekan deb qoldim. Manga bu Musa ve onun kavmi lekin atraf qaragan deyildi. Şu çağda bir top kişilerini gördüm. Bana yana bir qarıgan deyildi. Men yana bir top kişilerini gördüm. Bana bu senin ümmetin ve ular bilen hesapsız ve azapsız cennetke gitgan 70 bin adam billa deyildi. Andın Peygamber aleyhisselam orundan turup öyge kirip ketdi. Andın sahabeler hesap bilinmay ve azap düşer bolmay cennetke gitgan kişiler toğrusida dertlaşmıştı. Ularning ba'zilari u kişiler belkim Peygamber aleyhisselamın sahabileridir deyishdi. Ba'zilar belkim İslam'ı to'g'ilib Alloh taolaga hech narsani sherik keltirmagan kişiler bo'lishi mumkin deyishdi. Ular yana ko'p gaplarni qilishdi. Ondan Peygamber aleyhisselam chiqib ulardan "Mallazi tahuduna fi?" Nima to'g'risida da'vatlash qilyapsizlar deb so'radi. Peygamber aleyhisselamga nima to'g'risida da'vatlash qilinayotganligi aytib berildi. Peygamber aleyhisselam "Humul la yarqun va la yastarfqun va la yatatayyarun va ala robbihim yatavakkalun." Ular süf köç qilmaydigan, süf köç qildirmaydigan, fal açmaydigan, Alloh taolaga tavakkul qilgan kishilardir dedi. Ukasha ibn Muhsin o'rnidan turib, Alloh taolaning meni shularning qatoridan qilishga duo qilsang, dedi. Payg'ambar alayhisalom, "Anta minhum." Sen shularning qatorida bo'lsan, dedi. Ondan yana bir kishi o'rnidan turib, "Menim Alloh taolaning shularning qatorida qilishiga duo qilsang", dedi. Payg'ambar alayhisalom, "Sabaqaka biha Ukasha." Ukasha ibn Muhsin bu ishni sening oldinga o'tib ketdi, dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Payg'ambar alayhisalomning o'rnining yuqoriligi. Çünkü onunla ümmetler doğrulangan, ümmetlerinin Peygamber Aleyhisselam'a doğrulanışı Peygamber Aleyhisselam'ın düşüdü bolgan buluşu mümkün. Çünkü Peygamberlerinin düşüleri rast kelidu. Veya ki bu iş İsra keçisinde Peygamber Aleyhisselam'ın uyga qalıp turgan çağıda bolgan buluşu mümkün. Allah Taala'nın Peygamber Aleyhisselam'a özü xalagan narsani ata qildiganligi. İkinci, Allah Taala'nın Peygamber Aleyhisselam'ın ümmeti san jihatdan en köp qilish bilan uni boshqalardan ortiq qilganligi. Üçüncü, Faydaga erishish yoki ziyon zahmatdan saqlanishda Alloh taologa tavakkul qilishning fazilati. Alloh taoloning tavakkul qiluvchilar uchun cho'ng savob tayyorlaganligi. 4. Qur'on Karim oyatlari va Payg'ambar alayhisolamdan rivoyat qilingan duolar orqali dam silishning durustligi. Jahiliyat va gunohlikning qiliqlari bo'lgan sufkashlik, jodugarliklarning iymonning sog'lomligiga zikrilganlik, aldamchilik ekanligi. 5. Shumpal ishning haromligi. 75. hadis. İbn Abbas radıyallahu anhu rivayet kılıp munnaqaydı. Peygamber aleyhisselam daim munnaqaydı. Allahümme leke eslemtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ileyke enebtu ve bike hasemtu. Allahümme a'udhu bi izzetik. La ilahe illa ente en tudilleni ve entel hayyullezi la temut. Vel cinnu vel insu yemut. Vel cinnu vel insu yemutun. Ey Allah, sana boysundum. Sana iman ettim, sana tevekkül kıldım ve sen terekkü kayıttım. Seni hep düşmanların bilen canjalışıman. Ey Allah, senden başka hiç ilah yoktur ki, senin saltanatın bilen beni azdırıldışından panah dileymen. Sen ölmeydiğin mengi hayatsan ki, mahlukatlarını idare kılıp turgutsan, cin ve insanlar bulsa öldü. Buxoriy ve Muslim rivayet kılgan. Hadisning muhim noktaları. Bir Allah Taalaga tevekkül qilish ve onundan öz panahını saqlashni tilashning fazilati. Çünkü Allah Taala barliq kamal sifatlar bilan sifatlanmish bo'lib, faqat Allah Taalaga tayangan odamningla nijot topadiganligi. Mahlukatlarning bo'lsa, hammasi aziz bo'lib, o'lim bilan hayot oxirlashadiganligi. Ikkinchi, Peygamber Aleyhisselam'ның haqiqiy iman ve Allah Taalaga bo'lgan tayyorlanmish ishonch chaqnab turgan yuqorqi duosini mo'minlarning ulgu qilish kerakligi. 76. hadis. İbn Abbas radıyallahu anhu rivayet kıldı ki Allah Taala bizge kufaydır ve Allah Taala nemine yaxşı ami. Bunu İbrahim aleyhisselam ot taşlangan çağıp degen. Bu sözü Muhammed aleyhisselam aytkan. Bu söz Kur'an-ı Kerim'de mundaq kelgen. İnnen nase qad jama'u lekum fakhshawhum fazadahum imanan ve qalu hasbunallahu ve ni'mal vekil.
Müşrikler taraftarları bolgan adamlar ularga şek şübhəsizki kişiler yani Qurayşlar sizlerge qarşı qoşun topladı. Ulardan qorqunlar dedi. Bu söz ularning imanını küçeytdi. Ular bizge Allah Taala kifoya. Allah Taala nimaga yaxshi ami dedi. Ular Allah Taala'nın nimeti ve fazli bilan qaytib keldi. Hech qanday qiyin zahmat uçurmadi. Ular Allah Taala'nın razısını izledi. Allah Taala ulug' fazl egisidir. Qur'on Karim Sura Al-Imron 170-174 oyatlar Buxoriy rivoyat qilgan. Ibn Abbas rivoyat qilgan yana bir rivoyatda İbrahim alayhissalom o'tqa tashlangan chog'da qilgan eng oxirgi so'zi Alloh taolo menga kifoyador, u nima degan yaxshi ami deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari: kishiga balo qazo yetganda Alloh taologa yo'linishning zaruriyati va fazilati. Ikkinchi, payg'ambarlarning taqvodorlarning Alloh taologa tavakkul qilishini, Alloh taologa iltijo qilib duo qilishini o'rnak qilish kerakligi. 77 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Yadkhulul jannata aqwamun afidatuhum mislu afidatit tayr." Qalblari uçar qushlarning qalbiga o'xshaydigan, ya'ni tavakkul qiladigan, dili uzik kishilar jannatga kirdi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Müminni Allah Taalaga tavakkul qilish, rahimdil bo'lishga rag'batlantirish. Bu ikkisi bo'lsa, buni jannatga boshlaydigan sabablar ekanligi. Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulayman Maghribining Jam'ul Fawaid min Jamil Usul ve Majmu'uz Zawaid, ya'ni hadislar to'plami nomli kitobining 5-tomi. Biz qul azod qilish bo'limida ketib boramiz, davomlashtiramiz. Shirik qulni va zinodan tug'ilgan qulni azod qilish, quloq, burni yoki boshqa bir a'zosi kesilgan qul, o'lish oldida qul azod qilish va boshqa masalalar. İmam Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kimki biri bilan shirik qulining o'ziga tegishlikini azod qilaversa, shirikning aslini o'z puliga setib olib azod qilish kerak. Agar puli bo'lmasa, qulning qimmati odillik bilan baholanadi. Ondan qul azod bo'lmagan qismi uchun pul tepishga qo'yib beriladi. İmam Malikning rivoyatida Maqburi mundaq deydi: Biri Abu Hurayra radhiyallohu anhudan G'adatiga qul azod qilish tushib qolgan kishi zinodan tug'ilgan qulni azod qilsa bo'lamdi deb so'ragan edi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu bo'ladi, uni azod qilsimi G'adatidan saqit bo'ladi deb javob berdi. Abu Davudning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam zinodan tug'ilgan odam uchining, ya'ni o'zi va ota-onasining eng yomonidir degan. Men zinodan tug'ilgan bir qulni azod qilgandan ko'ra Alloh taolo yo'lida bir qamchi chog'liq narsani sarf qilishni a'lo bilaman. Malikning rivoyatida Nafi mundaq deydi: Ibn Umar radhiyallohu anhu zinodan tug'ilgan qulni va uning onasini azod qilgan. Abu Davudning rivoyatida Amr ibn Shuayb dadasidan o'zining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam: "Ey Rasululloh" deb faryod qilganicha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga yetib kelgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Holingga voy, sana nima bo'ldi?" dedi. U: "Pek yomon bo'ldi. Men xo'jayinimning bir dedigiga qarab salgan edim. Xo'jayinimning kundashlik tutib zakarimni kesib etdi" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yendikilarga: "Bu odam tepib kelinglar" dedi. Ular uni izlagan bo'lsam topolmadi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qulga: "Sen ketgan azod bo'lding" dedi. Qul: "Ey Rasululloh, men kimga yordam qilaman" deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har qanday mu'minga, yana bir rivoyatda har qanday musulmonga dedi. İmam Malikning rivoyat qilishicha, xo'jayini o't bilan urgan yoki kuydirgan bir dedek Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning qishga kelgan edi. Umar radhiyallohu anhu u dedekni azod qilib etdi. Razinning rivoyatida Samura ibn Jundub radhiyallohu anhu da rivoyat qilindiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kimki qulining quloq burnini yoki biror a'zosini kesib etsa, qul azod bo'lib ketadi. Mubada qul boshqa birining bo'lsa, uning qimmatidan tushib ketgan qismini to'laydi. Razinning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kimki qulning quloq burnini yoki biror a'zosini kesib etsa, qul azod bo'lib ketadi. Mubada qul boshqa birining bo'lsa, jinoyatiga tushliq qismini to'laydi. Agar uni azod
kishi o'ltirib qo'ysa, qimmatini xo'jayiniga to'lab beradi. Muslimning rivoyatida Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu mundaq deydi: Bir odam o'lish oldida 6 nafar qulni ozod qilib etdi. Uning bu qullardan boshqa mol-mulki yo'q edi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qullarni chaqirtib kelib, 3dan 2ga bo'lib, ondan ularning orasiga chek tashladi. Chek chiqqan 2 qulni ozod qilib o'tib, qolgan 4ning qulluqini saqlab qoldi va qullarning egasi haqida qattiq gap qilib etdi. Abu Davudning rivoyatida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Agar men uning dafn qilinishidan ilgari hozir bo'lgan bo'lsam, u musulmonning qabristoniga dafn qilinmaydi. Tirmiziyning rivoyatida Samura radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kimning qo'liga yaqin tuqqani quloli tushib qolsa, azod bo'lib ketadi. Abu Davudning rivoyatida Safina radhiyallohu anhu mundaq deydi: Men Ummu Salama radhiyallohu anhaning quli edim. U menga men seni ozod qilib o'taman, lekin hayoting bo'yicha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xizmati qilishingni shart qilaman degan edi. Menga buni shart qilmasangmi, men hayotli bo'lsam payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ayrilmayman dedim. Shunda qilib u meni osh shart bilan ozod qilib o'tdi. İmam Malikning rivoyatida Yahya ibn Said mundaq deydi: Abdurrahman ibn Abu Bakr uxlab o'tib vafot bo'lib ketgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ayoli Aisha radhiyallohu anha uning nomida bir muncha qulni ozod qilib o'tdi. Abu Davudning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kimki pul mali bor qulni ozod qilsa, bu pul mal qulga qoladi. Faqat xo'jayin uning o'ziga qilishini shart qilgan bo'lsa, xo'jayini qoladi. Malikning rivoyatida Rabi'a ibn Abu Abdurrahman mundaq deydi: Zubayr ibn Avvam radhiyallohu anhu bir qulni setib olib ozod qilib etdi. Uning er ayoldan tug'ilgan bolalari bor edi. Zubayr radhiyallohu anhu uni ozod qilganda, ularning mirosiga egarichilik qilish haqqining o'z qo'lida qolishini shart qildi. Biroq u ularning mirosi onasining egarichiligida, balki bizning egarichiligimizda bo'ladi dedi. Shuning bilan ular davolashib Osmon ibn Affon radhiyallohu anhuning qishiga borgan edi. Osmon radhiyallohu anhu ularning mirosiga egarichilik qilish haqqining Zubayr radhiyallohu anhuga bo'lganligiga hukm qildi. İmam Malikning rivoyatida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ayoli Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi: Biri Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan qandoq qulni ozod qilishning eng afzal ekanligi to'g'risida so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam puli eng qimmat, egasiga eng asl hisoblangan qul deb javob berdi. İmam Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi: Men bir qulim bilan billa islomga kirish uchun ketib o'tib, yo'lda ezib ketdik va bir-birimizni yuttirib qo'ydik. Keyin men payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'ltirsam, qulim kelgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Ey Abu Hurayra, qarag'ana, quling seni deb ketdi" dedi. Men seni guvoh qilmanki, u ozoddir dedim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'du. Assalamu alaykum ve rahmatullahi ve barakatuh. Muhterem qarindoshlar, anglayotganlar Muhammad ibn Sulaymon Mag'ribiyning Hadislar to'plami nomli kitobining 5-tomi, qul ozod qilish bo'limi. Xo'jayindan bola tuqqan dedik, xo'jayini o'lgandan keyin ozod bo'lganga vasiyat qilingan qul va xo'jayiniga pul tepib berib ozod bo'lishga tutishgan qul qatorliqlar. İmam Malikning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu mundaq degan: Qandoq bir deda xo'jayindan bola tug'sa, xo'jayini uni sotolmaydi, biriga sovg'at qilib berolmaydi va uningga miros qoldirolmaydi. U faqat uningdan jinsiy munosabatda bo'lish va xizmat esilishlar manfaatlanadi. U o'lgandan keyin dedak ozod bo'lib ketadi. İbn Majahning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aramizda hayot vaqtida biz so'rilarimizni va bizdan bola tuqqan ona dedeklarni sotatdik. Buni hech gunoh emas deb qaraydik. Muslimning rivoyatida Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi: Ansarilardan bir odam o'zi o'lgandan keyin qulining ozod bo'lganligini vasiyat qildi. Uning mushu qulidan boshqa pul meni yo'q edi. Shunga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni sotdi. Uni Ibn Naham setib oldi. U Qibti millatidan kelib chiqqan qul bo'lib, Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhuning xalifaligining dastlabki yili vafot bo'lib ketdi. İmam Muslimning rivoyatida
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o qulni 800 tenge setip, pulini onunğa berdi ve en avval özenge sadiq qılğın. Özüňni eşip qalğanny bala-çaqallaryňğa, ularny eşip qalğanny tuqqanlaryňğa, ulardan eşip qalğanny etrapyndaky muhtaçlara sadiq qılıp bergen dedi. Abu Davud'un rivayetinde Emr ibn Şuayb dadısı arkalık bu sözün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq degelikini rivayet kılgan. Xo'jayiniga ma'lum miqdorda pul tepib berib azod bo'lishga pishgan qulning ustida bir tanga chog'liq pul qolsa qulluq holatida qoladi. Tirmiziyning rivoyatida Ummu Salama radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayollariga mundaq degan: Biringlarning pul tepib berib azod bo'lish uchun pishgan quli ustida o'tashga tegishli pul qolsa-mu, u ayol o'zini u quldan ijab qolsin. Razinning rivoyatida Umar ibn Anas mundaq deydi: Sirinning hali ko'p pul meli bor edi. U Anas radhiyallohu anhudan pul tepib berib o'zini ijod qilishga tutishni talab qilgan edi. Anas radhiyallohu anhu unimidi. Shuning bilan Sirin Umar radhiyallohu anhuning qishig'i berib ahvolini aytgan edi. Umar radhiyallohu anhu Anas radhiyallohu anhuni chaqirib kelib, uning bilan to'xtam tuzgan dedi. Biroq Anas radhiyallohu anhu yana unimgan edi. Umar radhiyallohu anhu uningga darurdi va qo'llaringlardan to'xtam tuzishni tilaydiganlar, ya'ni xo'jasiga muayyan pul mol to'lash sharti bilan o'zining ozod qilinishini tilaydiganlar bilan agar ularning sadoqatini bayqasanglar to'xtam tuzinglar degan oyatni o'qib berdi. Shuning bilan Anas radhiyallohu anhu Sirin bilan to'xtam tuzdi. İbn Cerij mundaq deydi: Men atadın, agar qulimning pul meli borligini bilsam, uning bilan ozod bo'lish uchun tutishim vojibmi deb so'rasam, u men shuni qilishni faqat vojib deb qarayman dedi. Amr ibn Dinar mundaq deydi: Men atadın, sen buning vojibligini biror kishini rivoyat qilganmi deb so'rasam, u yo'q. Musa ibn Anasning menga aytib berishicha, Sirin ozod bo'lish uchun Anas radhiyallohu anhudan to'xtam tuzishni talab qilgan ekan. U pul meli hali ko'p pul edi dedi va bu rivoyatni oxirigacha bayon qildi. İmam Buxariyning rivoyatida Urva mundaq deydi: Oysha radhiyallohu anhaning menga aytib berishicha, Barira ozod bo'lish uchun xo'jayini bilan tutishgan. Biroq tutishgan puldan hech narsani o'tmagan bo'lib, Oysha radhiyallohu anhadan yordam olish maqsadida uning qishig'iga kelgan ekan. Oysha radhiyallohu anha uningga xo'jayinining qishig'iga qaytib berib, ulardan so'rab baqqan: Agar ular xolasa sen tutishgan pulni men beray, lekin sening mirosingga ig'dorchilik qilish haqqi mening bo'ladi debdi. Barira xo'jayinlarga ahvolni aytgankin, ular buni qo'nmabdi va Oysha radhiyallohu anha qolsa seni Allohdan savob umid qilib ozod qilsin. Sening mirosingga ig'dorchilik qilish huquqi bizga bo'ladi debdi. Oysha radhiyallohu anha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu ahvolni aytibdikan, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Oysha radhiyallohu anhaga uni setilib ozod qilib etgan. Ozodgardining mirosiga ig'dorchilik qilish haqqi ozod qilgan kishi uchun bo'ladi debdi. Onda jamoat chiqib ba'zi kishilarning nima qilganidan tang ular Allohning kitobida yo'q shartlarni qo'shib turib olarkan. Kimki Allohning kitobida yo'q shartni qo'shib olarkan, garchi u 100 qatim shart qilgan taqdirdami, amal qilishga eng aqliy va eng puxta shart Allohning shartidir debdi. Buxoriydagi yana bir rivoyatda Barira mundaq degan: Men xo'jayinim bilan har yili birdan 9 yilda jami 9 o'qiy kumush berib azod qilishga tushgan edim. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan hadisda Barira azod bo'lish uchun xo'jayini bilan tutishgan pulga Oysha radhiyallohu anhadan yordamlash maqsadida uning qishig'iga kirgan. Uning ustida 5 yilga bo'lib to'laydigan 5 o'qiy kumush bor edi. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Oysha radhiyallohu anhaga mundaq degan: Uni setib olib azod qilib etgan. Ozodgardining mirosiga ig'dorchilik qilish haqqi azod qilgan kishi uchun bo'ladi. Shuning bilan qul azod qilish bo'limi tugadi. Inshaalloh keyingi qatimda vasiyat bo'limini boshlaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmatullohi ve barakatuh. Muhterem qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribiyning Jam'ul Fawaid min Jamil Usul ve Majmu'uz Zawaid nomli kitobining 5-tomi, ya'ni hadislar to'plamining 5-tomini o'qiymiz. Vasiyat bo'limini o'qiymiz. Bismillahirrohmanirrohim. İmam Buxoriyning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Bir musulmonning vasiyat qoldirgudek bir narsa bo'lsa, Bismillahirrohmanirrohim. İslamda halal ve haram muqaddime. Men yuqoridagi ikki yaqindan biriga bog'lanib qolmaslikka tirishdim. Allohning Parvardigor islomni aqlin, Muhammad alayhissalomni payg'ambar deb iymon keltirgandan keyin g'arbni babit qilib cho'qinishni diniy jihatdan o'zimga ravo ko'rmadim.
To'g'ri yoki xato bo'lishidan qat'iy nazar, barliq masalalarda muayyan bir mazhabni taqlid qilishni aqlimga ravo ko'rmadim. Chunki boshqalarni qarg'alash do'raydigan taqlidchi xuddi Ibnul Jawziy aytgandek taqlid qilgan narsada ishonch qilolmaydi. Uning ustiga taqlid qilish aqlning rolini bekor qilishdir. Chunki aql fikr yurgizish va o'ylanishga yaratilgan. Yo'riqda menish uchun sham tutqizilgan odamning uni o'chirib, qorong'ulikda menishi yomon ko'rilgan ishdir. Şuna İslam dünyasında devir sürüp gelgen fıkhi mezheplerden muayyen birge özünü bağlayışını layık görmedim. Çünkü hakikat bir mezheptir emas. Taklid qilib kelinayotgan bu mezheplerning imomlarimi o'zlarining xatolikdan xoliligini da'vo qilmagan. Ular faqat haqiqatga yetish va to'g'ri hukmni tepish uchun ijtihod qilganlar bo'lib, xatolasda bir ajrga, to'g'ri topsa ikki ajrga erishadi. İmam Malik bunday degan: Payg'ambar alayhissalomdan boshqa har qanday kishining so'zlaridan qabul qilindigini va rad qilindigini bo'ladi. İmam Şafii bunday degan: Mening qarshim to'g'ri, ammo xato bo'lish ehtimoli bor. Boshqalarning qarshi xato, ammo to'g'ri bo'lish ehtimoli bor. Selishtirib biroq qarashni kuchlantirish iqtidoriga ega musulmon olimga biror mazhab yoki biror faqihning qarashlariga asir bo'lib o'tish loyiq emas. Balki uning dalil faktga ergashishi vojibdir. Shunga dalili to'g'ri va kuchli bo'lgan qarash ergashishiga eng aqliqdir. Asossiz yoki dalili ojiz qarash egasining kim bo'lishidan qat'iy nazar rad qilinishi kerak. İlgari Hazrat Ali radhiyallohu anhu mundaq degan: Haqiqatni kishilarning nomidan bilmagan, balki oldi bilan haqiqatni bilganki, keyin uning ahlini bilib olarsan. Men Azhar madaniyat boshqarmasining talabini o'rinlashga kuchimni yetishtirishib, eng yangi ilmiy fikr va fanniy bilimlardan foydalanib, ahkomlarning sababini bayon qilish va selishtirishga ko'ngil bildim. Kitob bitgandan keyin shuni aytishim kerakki, Xudoga shukr, İslam haqiqatan pok va nurli bo'lib, o'zining butun insoniyatni yetaklashga kelgan mangulik din ekanligini aniq dalil bilan isbotlab ko'rsatdi. Allohning dinida chong turinglar. Allohning dinidan yaxshi kimning dini bor? İmanning fazilati 48. Talha ibn Ubaydullah radhiyallohu anhu mundoq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga najidlik bir odam keldi. Uning sochlari chuvuq, ovozi qirqiroq edi. Bir xil go'ngilgan ovozi anglatdi. Yo'q, biroq nima deganligini tushungan bo'lmaydi. U yaqin kelganda uning islom haqida savol so'rayotganligini bildik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uningga bir kecha kunduzda 5 vaqt namoz o'qish farzdir dedi. U kishi bu 5 vaqt namozdan boshqa namoz bormi deb so'radi. Yo'q, ammo nafl namoz o'qiydisan o'qisang bo'ladi. Undan boshqa Ramazon oyida ro'za tutish farzdir. Undan boshqa ro'za bormi? Yo'q, ammo nafl ro'za tutadisan tutsang bo'ladi. Undan boshqa zakot berishmi farzdir. Bu zakotdan boshqasi bormi? Yo'q, ammo nafl sadiq qilay desang qilsang bo'ladi. Alloh bilan qasamki, men bularni kamziyor qilmasdan ijro qilaman. U kishi ketgandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu kishi rost shunday qilsa nijot topadi dedi. Buxoriy 46. 49. Bir ayol İbn Abbas radhiyallohu anhudan ko'zida eshitilgan sirk to'g'riliq so'ravdi. İbn Abbas radhiyallohu anhu u ayolga buni hadis bilan javob berdi. Abdul Qays jamoatining elchilar o'mki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelgan edi. Payg'ambar alayhi vasallam ulardan sizlar kim bo'lsizlar deb so'radi. Ular biz Rabi'a dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qarshi olamiz. İslamga qarshi urush tasva bo'lib, shaman qilishdan burun o'z ixtiyoringlari bilan musulmon bo'lib kelganlarni qizg'in qarshi olamiz dedi. Ular: "Ey Rasululloh, biz bak yiroq joydan keldik. Sizlar bilan bizning aramizda muzar kafirlar bor. Shuning uchun biz sening yaningga faqat urush harom qilgan oylarda kela olamiz. Shunga sen bizni cho'qim jannatga boshlaydigan bir amalni qilishga buyursang, biz ham o'zimiz shu amalni qilsak, ham orqamizda qolgan kishilarga yetkazsak" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularni 4 ishga buyurib, 4 kishini qilishdan to'sdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularni oldi bilan yegani Allohga iymon etishga buyurib bo'lib, yegani Allohga iymon etishning nima ekanligini bilamsizlar deb so'radi. Ular Alloh va Allohning payg'ambari bilgichidir deb javob berishdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Allohga iymon etishligimiz Allohdan boshqa hech bir iloh yo'qdir. Muhammad alayhissalom Allohning elchisidir deb guvohlik berishdir. Ondan namoz o'qish, zakot berish va Ramazon oyida ro'za tutishdir dedi. Ondan ularga urushda e'lingan o'ljining 5dan birini davlat xazinasiga topshirishinglar lozim dedi. Ondan ularni qapoq, koza va mum bilan qoplangan qochlarni ishlatishdan to'sdi. Ondan ularni esinglarda ching saqlanglar va orqanglarda qolgan kishilarga yetkazinglar dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abdul Qays jamoasiga Ashad ismli kishiga senda Alloh yoqtirgan puxtalik va tamkinlikdan iborat xislat bor ekan dedi. Bu hadisni rivoyat qiluvchi Shu'ba Ibn Abbas radhiyallohu anhu yog'ochdan o'yilgan tanglanimi ishiltishi cheklangan qochlar qatori pul qolganda qilgan edi deydi. Muslim 17. 50.
Ali radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: har qanday kishi Allohdan boshqa hech bir ilohning yo'qligi va mening haqiqatan Alloh tarafidan avatilgan payg'ambar ekanligim, o'limning haqiq ekanligi, o'lgandan keyin tirilish va taqdirdan iborat bu to'rt haqiqatga chin qalbdan ishonmaguncha mo'min bo'la olmaydi. Tirmiziy 2145-hadis. 51. Şerid radhiyallohu anhu mundoq deydi: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: ey Rasululloh, onam menga bir mo'min qul ozod qilishni vasiyat qilgan edi. Mening nubiyalik qaratillik bir dedikim bor. Shuni ozod qilsam vasiyat o'rinlamdi deb so'radim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedikimni chaqir dedi. Men dedikimni chaqirdim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undan Rabbing kim deb so'radi. U Alloh dedi. Payg'ambar alayhisalom men kim deb so'radi. U sen Allohning payg'ambari dedi. Payg'ambar alayhissalom menga bu dedikimni ozod qilsang bo'ladi, chunki u mo'min ekan dedi. Abu Davud 3282-hadis. 52. Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: egisining Alloh, dinining Islom va payg'ambarining Muhammad sallallohu alayhi vasallam bo'lganligiga chin qalbidan mamnun bo'lgan har qanday kishi iymonning ta'min etadi. Muslim 34-hadis. 53. Abdullah ibn Muaviya G'azili radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Allohdan boshqa hech bir iloh yo'qdir deb e'tiqod qilgan, ya'ni Allohga ibodat qilgan va melining zakatini har yili xushallik bilan ado qilgan kishi iymonning ta'min etadi. Bundaq kishi melining qiri, kasal va abgorlarini emas, balki o'ttiralarni tanlab beradi. Chunki Alloh sizlardan melinglarning eng isllarini zakatga hisoblab berilishinglarni talab qilmaydi. Mollaringlarning eng nashallarini berishinglarga ruxsat qilmaydi. Abu Davud 1582-hadis. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Kitabın okuat kaydımızın davamlaştırmamız, kardeşler. Bizler sizlerge nime deydi degan kısmını okup olgan. Hazır kılgan kitapninki yazgıçısı, muallif El-İmam Ebu Zekeriya Yahya ibn Şerif en-Nevevi ad-Dimashqininki bu kitap yazgan kiriş sözü, yani mukaddimesini okuyumuz. Arapçıken okumaydigan, lekin Arapça bilgan qarindoshlarni xiljiq ustozlar barliq qildi. Şuna ikki betlankan o'qishni to'g'ri ko'rdim. Fayz bular inshaalloh. Muqaddimatul Imam Nawawi. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكبر الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار الذي أيقظ من خلقه من استفاه فزهدهم في هذه الدار وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار ووفقهم للدأب في طاعته وتأهب لدار القرار والحذر مما يسخطه ويوجب دار البوار والمحافظة على ذلك مع تغاير الأحوال والأدوار أحمده أبلغ حمد وأزكاه وأشمله وأنماه وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الحادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم وصلوات الله وسلامه عليه وسائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. زاريا سورة 56. وهذا تصريح بأنهم خلقوا للعبادة، فحق عليهم الاعتناء بما خلقوا له وإعراض عن خذول الدنيا بالزهادة، فإنها دار نفاد لا محل إخلاد، ومركب أبور لا منزل هبور، ومشرع فسام لا موطن دوام. فلهذا كان الأيقاظ من أهلها هم العباد، وأعقل
وأعقل الناس فيها هم الزهاد. قال الله تعالى: إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها آتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. يونس سورة 24. والآيات في هذا المعنى كثيرة، ولقد أحسن القائل: إن لله عبادا فتنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وتنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. فإذا كان حالها ما وصفته وحالنا وما خلقنا له ما قدمته، وحق على المكلف أن يذهب بنفسه مذهب الأخيار ويسلك مسلك أولي النهى والأبصار ويتأهب لما أشرت إليه ويهتم بما نبهت عليه، وأسب طريق له في ذلك وأرشد ما يسلكه من المسالك التأدب بما صح عن نبينا سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين. وقد قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى، المائدة 60 آية. وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، وأنه قال: من دل على خير فله مثل أجر فاعله، وأنه قال: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، وأنه قال لعلي رضي الله عنه: فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمور النعم. فرأيت أن أجمع مختصرا من الأحاديث الصحيحة مشتملا على ما يكون طريقا لصاحبه إلى الآخرة ومحصلا لآدابه الباطنة والظاهرة، جامعا للترغيب والترحيب سائر أنواع آداب السالكين من أحاديث الزهد والرياضات النفوس وتحسيب الأخلاق والطهارة القلوب وعلاجها وصيانة الجوارح وإزالة وجاجها وغير ذلك من مقاصد العارفين. فألتزم فيه أن لا أذكر إلا حديثا صحيحا من الواضحات مضافا إلى الكتب الصحيحة المشهورات، وأصدر الأبواب من القرآن العزيز بآيات كريمات وأوشح ما يحتاج إلى ضبط أو شرح معنى خفي بنفائس من التنبيهات. وإذا قلت في آخر حديث متفق عليه فمعناه رواه البخاري ومسلم. فأرجو أن تم هذا الكتاب أن يكون سائقا للمعتني به إلى الخيرات حاجزا له عن أنواع القبائح والمهلكات. وأنا سائل أخا انتفع بشيء منه أن يدعو لي ولوالدي ومشايخي وسائر أحبابنا والمسلمين أجمعين، وعلى الله الكريم اعتمادي وإليه تفويضي واستنادي، وحسبي الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Müslim Uyghur tercümesi 1. kısım 379. bab. Meyitke avazlık yığlaştan qattiq söylüş doğrusunda. Ebu Malik Eş'ari radıyallahu anhu'dan
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: Ümmetim ichida jaholatning ichidan 4 ish qilib qoldi. Ular bu ishlarni tark etilmaydi. Birinchisi ota-bobo ajdodlar bilan faxrlanish. Ikkinchisi nasablarda ta'ni qilib haqoratlash, kamsitish. Uchinchisi yulduzlar bilan suv talab qilish. To'rtinchisi meyitga ovoz qilib yig'lash. Haqiqatan meyitga ovoz qilib yig'lovchi ayol o'lishidan burun tavba qilmasa, qiyomat kuni ustida qo'g'ishin tamsillardan, eritmalardan, o't yalqinlardan ishdan ko'mak barolat qo'biladi. Ahmad, Muslim, Tabarani, Hakim to'plagan sahih. İç ağrıtış, azaplanish, ko'z yoshi, amal yo'qishlar bo'lsa-mu, ovoz qilib yig'lash cheklanadi. 2115-2116 hadislar. Aisha radhiyallohu anha bundoq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Ibn Haris, Ja'far, Ibn Ravaha radhiyallohu anhumlarning shehid qilinganligi xabari kelganda, qattiq dam qilib, azoblangan holda o'tirdi. Men ishning ustidan marlab qarab o'tdim. Bir kishi kelib, Ja'farning ayollari yig'layotdi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishini ularning yig'lar qilishini so'rashga buyurdi. U kishi ketib, ikkinchi qatim kelib, ularning u kishiga itoat qilmoqligini dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sen berib ularni yig'lashdan qattiq to'sgan dedi. U kishi ketib, uchinchi qatim kelib, ey Allohning elchisi, Alloh bilan qasamki, ular ana bizdan g'olib keldi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularning oldiga to'xtashgan dedi. Men ishimda u kishiga Alloh buni qo'ysin, meni sen xor qilsin. Sen Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sen berib ularni yig'lashdan qattiq to'sgan, ularni olib to'xtashgan degan buyruqni ijro qilolmading. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jafo mushaqqatdan qiyinchilikdan qutulmading dedim. Buxoriy, Muslim birlikda kelgan. 2117-18-hadislar. Ummu Atiyya radhiyallohu anha bundoq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizni bayat qildirganda bizdan meyitga yig'ilmasligimizga ahd oldi. Bu ahdiga bizdan faqat 5 ayollar vafo qila oldi. Ular birisi men Ummu Sulaym, Ummul Ila'i, Abu Basratning qizi Muazning ayoli yoki Muazning ayoli Abu Basratning qizi radhiyallohu anhulardir. 2119-hadis. Ummu Atiyya radhiyallohu anha bundoq deydi: Ey payg'ambar, mo'min ayollar sana kelib Allohga hech narsani shirik keltirmaslikka, o'g'irlik qilmaslikka, zina qilmaslikka, bolalarni jahiliyat davriga qiz bolalarini nomusdan yoki kambag'allikdan qo'rqib o'ldirmaslikka, boshqalarning bolasini yolg'ondan Allohning bolasi bo'lmaslikdan buyurgan yaxshi ishlardan bosh tortmaslikka bayat qilsa, yuqorqi shartlar asosida ularga bayat qilgan. Ular uchun Allohdan mag'firat tilagin. Allah haqiqatan nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir degan oyat nozil bo'lganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizni bayat qildirdi. Uning jumlasidan meyitga ovoz yig'ilmaslikmi bor edi. Men ey Allohning elchisi, falonining oilasilar jaholat chog'da menga yordamlashgan edi. Men endi ularga yordamlashmasam bo'lmaydi desam, Rasululloh bo'pti bir qitim yordamlashgan dedi. Ya'ni bir qitimlar shu ayolga xos vaqt qildi. Bundan keyin o ayolga boshqa barliq ayollarga meyitga ovoz yig'lash haromdir. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazandagi zikrlarimiz. Sadece İslam bilimleri to'g'ri. Müminning qalbidagi iymon kuchaydi, ziyoda bo'ladi va zaiflashadi, kemaydi. İmanning kuchayishi ibodat bilan bo'lsa, zaiflashishi gunoh ma'siyatdan bo'ladi. İtaat amallarining ichida Allohning zikridanmi afzalroq bir amal bo'lmasi kerak. Chunki payg'ambar alayhissalom sizlarga amallaringlarning eng yaxshisini, Rabbinglarning dargohida eng qimmatli bo'lganini, darajanglarning eng ustun qildig'ini, oltin kumush sadiq qilishinglardan va dushmanlarga uchrashib bir-biringlarni o'ltirishinglardanmi yaxshiroq ishdan xabar beraymi deganda sahobalar "Bo'ladi ya Rasululloh" dedi. Payg'ambar alayhissalom "U bo'lsa-mu Allohni eslashdir" dedi. Allohni eslash iymonni yanglaydi va ziyoda qiladi. Qalblarni tozalab, dod besib ketishdan yoki gunohdan qardab ketishdan ilgirki pok holatiga qaytaradi. Alloh taolo iymon ahlini Rabbini zikr qilishga buyurmasdan, balki ko'plab zikr qilishga buyurib, bundoq degan: "Ey mo'minlar, Allohni ko'p yod qilinglar, uningga atigan oqshomda tasbih aytinglar. Chunki bu ikki vaqtda farishtalar tushib turganlikdan u vaqtlarning afzali hisoblanadi. Baxtinglarga erishish uchun Allohni ko'p yod etinglar." Alloh taolo har qanday vaqtda o'zini ko'p eslagan kishiga madhiya o'qib, bundoq deydi: Ular o'yir turgandimi, o'ltirgandimi, yotgandimi Allohni eslab turadi.
alloh taolo ularga zikr qilg'uvchilar alloh taolo ularga zikr aytquchilar gunohlarni mag'firat qilgandan keyin buyuk ajr beradiganligi bilan va'da qilib mundoq deydi. Allohning ko'p zikr qilguvchi erlar va Allohning ko'p zikr qilguvchi ayollarga Alloh mag'firat va katta savob tayyorladi. Payg'ambar alayhissalom zikrni ko'p qilguvchilarni ajrga ilgir bo'lg'uvchilar deb xabar berib mundoq degan. Al-mufarridun ilgir bo'lib ketdi. Sahobalar al-mufarridun kim? Ey Allohning rasuli deb so'raganda Payg'ambar alayhissalom ular Allohning ko'p zikr qilguvchi erlar va ko'p zikr qilguvchi ayollar deb javob berdi. Al-mufarridun mufrat so'zining ko'pligi bo'lib, insonlar bilan muomala qilayotgan taqdirdami, qalbi va tili bilan Allohni aslab, Alloh bilan xoli bo'lg'uchi degan ma'nodir. Bu sababdan zikr butun amallarning ruhidir va butun amallarning eng ulug'idir. Alloh taolo mundoq deydi: Allohni yod etish hammadan, ya'ni uningdan boshqa hamma ibodatdan ulug'dir. Alloh qilayotgan hamma ishlarni bilib turadi. İlim əhlləri bu ayətnin mənasını bayan qılıb mundoq deydi. Allah'ını zikr qilish har qanday ishdan ulug'dir. Chunki zikr ko'pincha itoat amallaridagi asosiy maqsad bo'lganligi uchun itoatning eng afzali, siri va ruhiy sanaladi. Zikr itoat amallarining eng ulug'i bilan birlashtirildi. Tavhid kalimasi bo'lgan la ilaha illalloh zikrdir. Hatto zikr qiluvchilar ishlatadigan lafzlarning ichidagi eng afzalidir. Namaz zikr bilan birlashtirildi. Meni zikr qilish uchun namoz o'qigin. Haj zikr bilan birlashtirildi. Sizlar hajga oid ibodatlarni ado qilgandan keyin Allohni bo'lsa ota-ona, ota-bobonglarni faxrlanib yod etgandek yoki uningdan ziyoda yod etinglar. Jihad zikr bilan birlashtirildi. Ey mo'minlar, mushriklardan bir jamoaga, ya'ni dushman qo'shiniga uchrashgan chog'inglarda sabatlik ko'rsatinglar. Muvaffaqiyat qozonishinglar uchun Allohni ko'p yod etinglar. Shubhasizki, Alloh taolo dinini qo'g'dug'chi olimlarning alomatini zikr qilguvchilar deb bekitdi. Balki ularni zikr ahli deb atadi. Agar buni bilmasanglar, zikr ahlidan, ahli ilmdan so'ranglar. Allohning zikridan g'aflat qilish, mahrum qilish va ziyon tortishning alomatidir. Sizlar Allohni unutgan, shuning bilan Alloh ularga o'zlarini unutildirgan kishilardek bo'lmanglar. Ana shular fosiqlardir. Biz inson tilida ham dilida Allohning zikrini doim qilmay turib, g'aflatdan, mahrum qilishdan, jahillikdan, kamtuklikdan va ziyonkorlikdan qutulolmaydi. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu aytganki, Allohning azobidan qutulishda Allohning zikridan unumliroq bir qutulish yo'li yo'qdir. Nafsimizning zikrini ko'p qilishga o'zligidan harakatga o'tish uchun tilni har zamon zikr qilishga ko'ndirish va chiniqtirish zarurdir. Shuning bilan yaxshiliklarni ko'p qilg'ili va iymonni ziyoda qilg'ili bo'ladi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, islomning hukmlari menga ko'rinib ketdi. Ching esib menishim uchun menga bir ishni tavsiya qilsizlar" dedi. Payg'ambar alayhissalom bundoq dedi: "Tiling hamisha Allohni zikr qilish bilan namlansin. Dillarning yashnishi, vaqtlarning gullanishi uchun kundalik zikrni davomlashtirishdan ko'proq tilnamdildigan boshqa bir narsa bo'lmasa kerak. Qur'on Karimdan kundalik, haftalik yoki oylik o'qishga tegishli vazifalarni davomlashtirish qalbni ilohiy vahiydan nurlantirishni orzu qilgan kishi uchun muhim bir ishdir. Kecha va kunduzlik belgilangan zikrlar mo'min uchun g'aflatning pardalarini, aldirashchilikning quluplarini ochadigan yaxshi quroldir. İnsan ko'pincha vaqtini qadrlamaganlikdan yoki planlangan ishlar sababidan kundalik zikrlarni qilmaydi yoki ba'sini unutib qoladi. İmanni yanglab turadigan yaxshilikning yo'ldan chetnab ketmasligimiz uchun bu xil omillardan saqlanishimiz kerak. Payg'ambar alayhissalomning kechilik va kunduzlik zikrlarini payg'ambarlik yuklari ummatning siyosiy ig'irchiliklari va islom da'vatini yetkazishga jabr jafo va mushaqqatlar ichidami hech uzib qo'ymasdan qanday davom qilganligini unutmasligimiz kerak. Ertagan akşamda Parvardigarının namını yad qılğın. Yani namaz o'qigan, Parvardigarınğa ko'p taat ibadat qılğın. Kechining az qismida uning sajda qil, ko'p qismida uning tasbih et. Ramazanning kunduzlari va kechalarida dunyo ishlari va boshqa xilma-xil ahvollar butun vaqtlarimizni egallab ketmaslik uchun kunlik programmamizni tartibga solishga nihoyat yaxshi fursatlar bordir. Kunlik programmamizni Ramazanning 5dan tortib tartibli elib berishimiz uchun zikrga, boshqa ishga ta'sir ko'rsatmaydigan, boshqa ishmi buning ta'sir ko'rsatmaydigan muvofiq vaqt va muvofiq o'rin hozirlay olishimiz mumkin.
Masalan, bomdoddan ilgari istighbar aytib, bomdoddan keyin tasbih aytib, kun chiqqan qadar atigalik zikrlar uchun o'tira olishingiz mumkin. Kun chiqqan vaqtda shashkah namozidan sizga qulay bo'lgan o'qiganingizdan keyin kunlik xizmatlaringizni ruhli holatda davom qilishingiz uchun ozroq uxlab olishingizga fursat bo'ladi. Kunlik xizmatlaringizdan keyin kun petishdan va iftordan ilgari oqshomlik zikrlar uchun fursat topa olishingiz mumkin. Demakki, Ramazon ro'zining, kechilik namozning, sahiylikning va xilma-xil ibodatlarning mavsumi bo'lganidek zikrning mavsumidir. Ramazonning kunduzlaridagi va kechalaridagi zikrlarning nihoyat cho'ng roli bordir. U sopliq, ig'ir besiqliq va xushudan iborat boshqa vaqtlarda topqili bo'lmaydigan ma'naviy ruhlarni qo'lga keltiradi. Agar Ramazondagi zikrlarning fazilat va ajrda boshqa vaqtdagi zikrlarga o'xshamaydiganligidan iborat bu ortiqchiligi yuqoriqilari qo'shilganda qanday bo'lib ketadi? İbrahim Naxayi mundaq deydi. Ramazondagi bir kunlik ro'za boshqa vaqtdagi 1000 kunlik ro'zadan afzaldir. Ramazondagi bir tasbih boshqa vaqtdagi 1000 tasbihdan afzaldir. Ramazondagi bir rakat namoz boshqa vaqtdagi 1000 rakat namozdan afzaldir. Allah'ni tili ve dili bilen eslaydigan kishi imanini yanılab turgandek, munofiqdan adacıda ekanligini yanılab turadi. Munofiqlar Allah'ni eng az eslaydigan kishilardir. Ular namoz uchun turganda xo'sh yoqmaslik bilan turadi. Savob umid qilmaydi. Namozni kishilar ko'rsatish uchun o'qiydi, ya'ni riyokorlik qiladi. Allohni faqat ozgina yod etadi. Mo'minlar zikr aytish va shukr qilish bilan munofiqlardan farqli bo'lish buyurilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq degan: Kimki Allohning zikrini ko'p qilsa, munofiqlikdan adajuda bo'lgan bo'ladi. Allah Taala'nın bizlarga ato qilgan rahmatlaridan biri shuki, bandalarning o'zini yod etib zikr qilish qilmaslikda arsalda bo'lmasligi va g'aflatda qolganida shayton al bo'lib ketmaslik uchun bir bilik zikrlarni farz qildi. Masalan, namoz. Shubhasizki, namoz mu'minlarga vaqt belgilangan farz qilindi. Meni zikr qilish uchun namoz o'qing. Payg'ambar alayhissalom farzdan boshqa namozlarga buyurib, ta'kidlangan sunnat qildi. Bu namozlar farz qilingan zikrlarda namozlarda yuz berib qolgan kamchilikni to'liqlaydigan naflidir. Bu nafl namozlar g'aflatning uzun surmasligi uchun farz namozlarning oldi keynida o'qiladigan qilindi. Bu namozlarni badan a'zolari qalb bilan birlikda ado qiladi. Yuqoriqilardan boshqa har qanday vaqtda, kecha bilan kunduzgi belgilangan vaqtlarda ta'kidlangan asosda farz namozdan keyingi zikrlar yo'l qo'yildi. Namazxon uchun har farz namozdan keyin 33 qatim tasbih aytish, 33 qatim hamd aytish, 33 qatim takbir aytish, ondan zikrning eng afzal bo'lgan la ilaha illalloh bilan 100 qatim zikr tasbih aytishni yo'l qo'yildi. Bomdod bilan asrdak farz namozlardan keyin nafl namoz o'qish durust bo'lmaydigan vaqtlarda zikrni tilda ko'p qilish yo'l qo'yildi. Alloh taolo ko'plagan oyatlarda bu vaqtda to'xtalgan. Uningga atigan oqshomda tasbih aytinglar. Atigan oqshomda Parvardigoringning nomini yod qilgin. Gunohingga istig'for aytqin. Oqshimi atigini Parvardigoringga hamd bilan tasbih aytqin. Kun chiqishdan ilgari, kun petishdan burun, kecha vaqtlarda va kunduzning dastlabki va oxirgi vaqtlarda Parvardigoringga tasbih aytqin, ya'ni namoz o'qigin va hamd aytqin. Shuningdek bu ikki vaqtning, ya'ni bomdod bilan asrning va u ikkisidan keyingi vaqtlarning muhimligi haqida ko'plagan oyat va hadislar keldi. Bomdod malaikalar hozir bo'lgan namozdir. Kunduzning va kechining farishtalari cho'qim bomdod namoziga hozir bo'ladi. Asr kuchli ko'z qarashda Allah tilga olgan o'ttiri namozidir. 5 namozni bo'libmi o'ttiri namozni, ya'ni namoz deganni davomlashtiringlar. Ya'ni butun shartlari bilan vaqtida to'liq ado qilinglar. Allohning huzurida, ya'ni namozda itoatlik bilan turinglar. U ikki namozga payg'ambar alayhissalom so'q namozdir deb nom bergan. Kimki ikki so'qni, ya'ni bomdod bilan asrni o'qisa, jannatga kiradi. U ikki namozlarning eng afzali va u ikkisidan keyingi vaqt Qur'on o'qish, o'rganish, o'rgatish va foydali ilm talab qilish o'xshash har qanday bir zikr uchun vaqtlarning eng afzali va eng yaxshisidir. Lekin tasbih aytish, zikr aytish, takbir aytish, Allohni ulug'lash, istig'for aytish va kecha-kunduzning zikrlari uchun bu ikki namozdan keyin, ya'ni kun chiqishdan va kun petishdan ilgari vaqt eng munosib va eng yaxshi vaqtdir. G'aflatda yetivermang ey ro'zador qarindishim va hamshiram. Ramazon oyidagi bu fazilatli vaqtlarni g'animat biling. Bu vaqtlarda uyquning lazzati yoki tamoq hazırlashga o'xshash ishlar bizni Allohning zikridan g'aflat qo'ymaslik uchun hushyor bo'lishimiz kerak.
Kecha va kunduzning zikrlari, qilish odatlangan ibodatlaringizning mukofotini Allohning dargohida topsiz. Ey qarindishim, shu zikrlarni tashlab qo'ymang, davomlashtiring. Tilingizni zikrlarga ko'ndiring va zikrlar uchun vaqt ajrating. Tilaymizki, Alloh taolo sizni va bizni Rabbini ko'p zikr qiluvchilarning qatoriga yozg'ay. İmam Amr ibn Salah qanday qilganda bir kishi ko'p zikr qiluvchilardan bo'la oladi deb so'ralganida bunday deb javob berdi. Kishi sahih hadislarda bayon qilingan atigan va oqshomning zikrlarini va kecha kunduzning amallari haqida yozilgan kitoblarda bayon qilingan xilma-xil vaqt va sharoitlarda qilish tegishli zikrlarni uzildirmay davom qilgan vaqtida ondan Alloh taoloni ko'p zikr qiluvchilardan bo'la oladi. Ey Allah, sizlarni davomli aslab zikr etib turishimizga, sizlarga ko'plab shukr etishimizga va sizlarga qiladigan ibodatlarimizni go'zal qilishimizga yordam bersizlar. Bizni g'ofillardan qilmasizlar. Amin. Manba Ramzanning ro'yi va uning ma'nosi nomli kitob. Tarjimada Muhammad Tursun Yusuf. On 9. hadis. Zerra ibn Ubaysh radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Men Safvan ibn Asal radıyallahu anhudan 2 o'tikki masih qilish to'g'risida so'rash uchun uning qishga kelgan edim. U, "Ey Zerra, nima qilg'ili kelding?" dedi. Men ilm talab qilib keldim dedim. U, "Farishtalar ilm talab qiluvchining talab qilgan narsasidan mamnun bo'lgan holda, ilm talab qiluvchilarga qanotlarini yeyib berdi" dedi. Hamdam bo'lib ishlarini osonlashtirib berdi degan ma'noda. Men onunğa haqiqatan çoğun ve kichik tarafdan keyin o'tib masih qilish to'g'riliq ko'nglimga tegish bo'lib qoldi. Sen bo'lsang payg'ambar alayhissalomning sahobalaridan biri. Shunga sendan so'rag'u keldim. Sen ashu ish to'g'risida payg'ambar alayhissalomdan bir narsa angladingmi dedim. U, "Ha, safar ustida bo'lsak yoki musofir bo'lsak, junub bo'lib qolmasaqla cho'ng kichik taraflardan va uyqudan keyin 3 kecha kunduzgacha o'tkimizni salmay masih qilsaqmi bo'ldiganligini anglagan edim" dedi. Demek, çoğun kichik tarafdan yoki uyqudan keyin tahorat olganda bo'shiqni yepib turadigan oyoqqa masih qilsa bo'ladi. Men onunğa payg'ambar alayhissalomning kishini yaxshi ko'rish to'g'risida bir narsa deganligini angladingmi dedim. U, "Ha, bir safarda biz payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. Shu chog'da bir arabiy yuqori ovoz bilan 'Ey Muhammad' deb chaqirdi. Payg'ambar alayhissalom uning o'xshash yuqori ovoz bilan "Ha, nima gap?" dedi. Men o Arabiga, "Vay sana, peygamberinin oldida ovozingni taslatgan. Sen payg'ambar alayhissalomning huzurida turibsan" dedim. U, "Alloh taolo bilan qasamki, men ovozimni taslatolmayman" dedi. Ondan bir kishi bir jamoani eng yaxshi ko'rdi. Lekin u jamoaning darsi yetilmaydi dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Al-mar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah." Kishi qiyomat kuni yaxshi ko'rgan odami bilan birga bo'ladi dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom Arabiy kelishdan burun da'vatgan so'zini davomlashtirib, kengliki g'arbdan boshlab mansa uloq bilan 40 yil yoki 70 yil mangadigan bir darvozani so'zlab berdi, deb javob berdi. Rivoyat qiluvchining biri Sufyan mundaq degan. U ishik Sham tarafda bo'lib, Alloh taolo osmon zaminlarni yaratgan kunila kishilarning tavbasini qabul qilish uchun u darvozani ochiq yaratgan. U darvoza toki kun g'arbdan chiqishda qolmaydi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. İlim talab qilishga, balog'atga yetgan kishini o'z dinining ishlarini bilib olish uchun ilm ahllaridan savol so'rashga rag'batlantirganligi. Ikkinchi, maskalash o'tikka o'xshash o'shqini yeb turadigan oyoq kiyimga masih qilish durust bo'lganligi. Cho'ng kichik tahoratdan keyin tahorat bilan masih qilib, o'tkini kiygan kishining agar safarda bo'lsa 3 kecha kunduzgacha, o'z yurtida muqim bo'lsa 1 kecha kunduzgacha o'tkin solmaslar, masih qilsa hisob bo'laverganligi. Oyoq kiyimga masih qilishda tövənlik şərtlər hazırlanğan buluş gerekliki. Yani oyoq kiyim pak buluşu, onu to'liq tahorat olgandan keyin ondan kiyish gerekliki. Shundaqla o'shiqni yetib turadigan bo'lishi, safardagi odamning hojatlar uchun mangadigan yo'li ko'p bo'lg'achqa, masih qilingan oyoq kiyimdan mang'ili bo'ladigan va o'l bo'lib ketmaydigan bo'lish gerekliki. Hadisda aytilgandek, tahorat elishda putini yuyishning o'rniga oyoq kiyimga masih qilish faqat cho'ng kichik tahorat va uyqudan keyingi tahorat sunishda durust bo'lganligi. Ammo junub, hayz, nifasdek tahoratsizlik holatlarida cho'qim oyoq kiyimini silib putini yuyish kerakligi. 3. Ulamolar, fozillar oldida adabli bo'lish, ilm so'rovlarida ovozni pasaytirish kerakligi.
4. Cahil, nadan kişilerge güzel ahlak ve kaide usullarını öğütüş lazımlığı. 5. Peygamber aleyhisselamның güzel ahlakını, mulayimliğini kişilerge hitap kılganda düşünüşke asan buluş üçün ularның ilmi ve aklıge yarışa söz kıldıqlıqını ülge kılış lazımlığı. 6. Salih bendiler bilen köprek aralışış, ularga yakınlaşışqa yetişmen buluş, yamanlar bilen aralışıştan, fasık günahkarlar bilen dost buluştan ezer eyleş gerekli. 7. Kişilerge nasihat kılganda mulayim buluş, ularga Allah Taala'nın rahmet, afu darvasının uçuq keliki bilen ümit bağışlaş gerekli. 8. Allah Taala'nın rahmetinin kängliki, bendilerge hidayetinin yollarını asıllaştırıp, tövbe darvasını içip berdiğanlığı. Hadiste aytilgan darvaza belkim kinayi üstüne aytilgan bulup, u darvazaның haqiqatının qandaqlığını bilgiçi Allah Taala'dır. Yaxşılar bağçısı 124. bet 189. hadis. Yaxşılar bağçısı 124. bet 189. hadis. Müminlerning anası Cahşinin kızı Zeynep radhiyallahu anha rivayet kılıp mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam parakende alda onun qışığı kirdi de bir Allah Taala'dan başka ilah yok. Araplarga vay. Ularga bir bala qaza yaqinlashdi. Bugun Ya'juj Ma'jujning yo'chig'idan mushunchalik eshilib ketdi, dedi de baş barmoqi bilan ko'rsatkich barmoqini chambar shaklida ko'rsatdi. Men, ey Rasululloh, aramızda yaxshi kishilar turuqliqmi biz alaq bo'lamdiq deb so'radim. Peygamber aleyhisselam shundoq, yomon ishlar ko'payib ketsa, yaxshilar uni to'smasa shundoq bo'ladi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Yaxshilar ko'p bo'lgan taqdirdami umumiylik alaq bo'lish yomon ishlarning ko'payib ketishi va yomrab ketishi bilan bo'ldiganligi. 2. Gunohlik ishlarning yomon oqibatini bayon qilish. 3. Balo qazoning yaxshi yomon demay hammaning beshiga o'rtaq keldiganligi. Lekin kishilar qiyomat kuni tirilgan chog'da ularning niyati oson qilinganligi. 4. Yomon ishlarni inkor qilish va unutishga rag'batlantirish. 190. hadis. Abu Said radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam yolda o'ltirishdan saqlaninglar dedi. Sahabeler, ey Rasululloh, biz yolda paranlash uchun o'ltirmasak bo'lmaydi deyishdi. Peygamber aleyhisselam, agar o'ltirmiz deb turib olsanglar, yo'lning haqqini ado qilinglar dedi. Sahabeler, ey Allohning payg'ambari, yo'lning haqqi nima deb so'radi. Peygamber aleyhisselam ko'zni harom ishlarni yig'ish va boshqalarga aziyat yetkazmaslik, salomni ilik elish, yaxshilikqa buyurish va yomonlikni to'sish dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. İslam dinida yo'lning haqqi to'g'risidagi boshqa hadislarda munolar tilga yaxshi so'zlarni qilish, nas kerak ko'tarishda qiynalganlarga, zulmga uchirg'uchiga, qiyinchilikda qolganlarga yordam berish, ezib qolganlarga yo'l ko'rsatib qo'yish deyilgan. Elhamdülillah deyilganda yarhamukalloh deb duo qilish. 2. Yo'l ommaviy asla bo'lib, jamiyat kitobi, shaxslarning uni egilib olishining durust emasligi. 3. Musulmonning doim yaxshi amallarni qilishi va kishilarni shunday qilishga da'vat qilishining lozimligi. 191. hadis. İbn Abbas radhiyallohu anhuda rivoyat qilindiki, Peygamber aleyhisselam bir kishining qo'liga bir dona oltin uzuk silib olganligini ko'rib, uni tortib olib tashlab etdi va sizlardan birasinglar qo'lida o'tning cho'g'ini tutib turishni xohlamdi dedi. Peygamber aleyhisselam ketgan chog'da u kishiga boshqalar uzukni olib undan foydalangan dedi. U kishi, yo'q, Allah Taala bilan qasamki, Peygamber aleyhisselam tashlab etgan narsani hargiz olmayman dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Qurbi yetgan kishining yomonlikni qo'li bilan o'zgartirish kerakligi. 2. Erlarning oltin uzuk selishi harom bo'lg'achqa, uningdan cheklanish lozimligi. 3. Erlarning oltin uzuk selishiga qattiq azob va va'd qilinganlikdan uning cho'ng gunoh sanalganligi. 4. Hadisda sahabelarning Peygamber aleyhisselamning buyrug'ini to'liq qilib, cheklagan ishlardan cheklanishda yuksak ehtiyojchanlikka ko'rsatilgan. 192. hadis. Abu Said Hasan Basri radhiyallohu anhu da rivoyat qilindiki, Aiz ibn Amir radhiyallohu anhu Ubaydullah ibn Riyadninkiga kelib, "Ey o'g'lim, men Peygamber aleyhisselamning mundoq deganligini anglagan edim. Haqiqatan hokimlarning eng eskisi fuqarolarni dafsanda qilgan hokimdir. Sen shularning jumlasidan bo'lib qolmagan" dedi. Ubaydullah Aizga, "O'ltir, o'zing bo'lsang Peygamber aleyhisselamning sahabalarining kipko'g'i" dedi. Aiz ibn Amir sahabalarning ichida kipakdak
Arzimas kishilar bo'lganmidi? Haqiqatan arzimas kepaklar sahobalardan keyin keladigan sahoba bo'lmagan kishilarning asli bo'ladi, dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Sahobalarning amr ma'ruf, nahiy munkar, kishilarni yaxshilik buyurib, yomonlikdan tutishni ching tutganligi. Ikkinchi, sahoba Aiz ibn Amirning Ubaydullohga nasab qilishga jur'ati. Uning Ubaydullohga sahobalarning hammasining nihoyat esil, fazillar ekanligi, chuparanda kepaklarning sahobalardan keyingi zamonlarda maydonga kelganligini bayon qilganligi. 193 hadis. Uzayfa radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Mening jinim ilkida bo'lgan, ya'ni Alloh taolo bilan qasamki, kishilarni yaxshi ishlarga buyurib, yomon ishlardan to'sishinglar kerak. Undaq qila olmasanglar, pat yaqinda Alloh taolo sizlarga o'z tarafidan bir balo avatadi. U vaqtda duo qilsanglar, duoyinglar ijobat bo'lmaydi." Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, amr ma'ruf, nahiy munkarni tark etganning jazosi shu kishilarning duosining ijobat bo'lmasligidan iborat bo'lganligi. Ikkinchi, yomon ishlarning shumligi yomonlarning beshiga emas, shuning bilan birga yaxshilarning beshiga kelganligi. Bu hadisning mazmuni Qur'on Karimdagi buning oyatning mazmunini ta'kidlaydi. Sizlarning oranglardagi zulm qilganlarning beshiga kelish billi cheklanib qolmaydigan balo qazodan saqlaninglar. Bilinglarki, Alloh taoloning azobi qattiqdir. Qur'on Karim Sura Anfal 25 oyat. 194 hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq dedi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Jihadning afzali zolim podshohning oldida haq gapni qilishdir." Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, kishilarni yaxshilik buyurish jihadning bir turi ekanligi. Ikkinchi, zolim podshohga zulm qilmaslik va adil bo'lish haqida nasihat qilish eng chong jihad sanalganligi. Uchinchi, jihadning bir qancha darajalarga bo'linganligi. To'rtinchi, nasihat qilishda muloyim bo'lish kerakligi. 195 hadis. Ibn Shihab Bajali Ahmad radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, bir kishi etining o'zangisini dastlab turib Rasulullohdan qaysi jihad eng afzal deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom zolim podshohning oldida haqni so'zlash deb javob berdi. Nasai rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Zolim podshohni yaxshilikka da'vat qilib, yomonlikdan to'sishning jihadning eng afzal sanalganligi. Chunki u shu kishining iymonining komilligini ko'rsatganligi. U kishining podshohning zulmidan qo'rqmay, o'z jinini alqiniga elib qo'yib, Alloh taoloning amri bo'yicha zolim podshohga nasihat qilishi urush maydonidagi xatardan so'ngroq xatar sanalganligi. 196 hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Bani Isroilga dastlabdilar diniy jihatda yetgan nuqson shu ediki, bir kishi yana bir kishiga uchrasa, "Ey odam, bu ishda Alloh taolodan qo'rq, qilayotgan ishingni tashla, u sana halol bo'lmaydi", deydi. Ondan u ertasi yiliq odamni yana shu holatda uchratsimi, yana uning bilan birga ham dasturxon bo'lish, ham suhbat bo'lishdan o'zini tortmaydi. Shuning bilan Alloh taolo ularning ba'zilarining qalbini ba'zilari orqali paydarlab qo'ydi. Ondan Bani Isroildan kuffar bo'lganlarga Davudning va Maryam o'g'li Isoning tili bilan la'nat qilindi. Bu ularning osilik qilganliklari va hadisni eshib ketganliklari uchundir. Chunki ular o'zlari qilgan yomon ishlardan bir-birini to'simaydi. Ularning qilmishlari nimaga yomon? Ularning ichida nurg'unlarning kofirlarni do'st qilganligini ko'rasan. Ularning o'zlari uchun oldin tayyorlagan amallari nimaga yomon? Bu amallar ularga Alloh taolaning g'azabini elib keldi. Ular mangulik azob qolg'ishlardir. Agar ular Alloh taologa, payg'ambarga va payg'ambarga nozil qilingan kitobga iymon etsa, kuffarlarni do'st tutmaydi. Lekin ularning to'lisi fosiqlardir. Qur'on Karim Sura Maida 78-oyatdan 81-oyatgacha degan oyatgacha o'qidi. Ondan ogoh bo'linglar, Alloh taolo bilan qasamki, sizlar yaxshilikka buyuruysizlar, yomonlikdan to'saysizlar, zolimning qilmishidan to'saysizlar, uningga haq ilishni qildirsizlar. Agar unda qilmaydi ekansizlar, Alloh taolo sizlarning ba'zilaringlarning sababi bilan qolganlaringlarning qalbini pardalab qo'ydi. Ondan Bani Isroil kishilarini o'z rahmatidan yiroq qilganga o'xshash, sizlarni o'z rahmatidan yiroq qiladi degan edi. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Tirmiziyning yana bir rivoyatida mundaq deyilgan: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Bani Isroil gunohlarga cho'mganda o'limalari ularni to'sdi. Ular yalmidi. Shundoq bo'lsa-mu, ularning o'limalari ular bilan so'rindosh va hamdastxon bo'lishatdi. Ularning osi bo'lganliklari va hadisdan oshganliklari uchun Alloh taolo ba'zilarining sababi tufayli ba'zilarining qalblarini pardalab etdi. Va Davud alayhissalom va Maryamning o'g'li Isa alayhissalomning tili orqali la'nat qildi.
Peygamber aleyhisselam bunu yönüp durup sözlegan edi. Andın o birdili rus durup, undaq bolmason, jinim ilkili bolgan zat Allah Taala bilan qasamki, sizlar zalimlarni haqqa ündep, ularni haq taraf turg'izsanglar kerak, dedi. Hadisning mühim nuqtalari. Yaman ishlarni oshkora qilish bilan uni to'smaslikdan iborat illatlarning yahudiylarda topilganligi. Ikkinchi, yomon ishlarni to'simasdan uningga sukut qilish, amaliyotda uni qo'llash bo'lganligi va texim keng tarqalishiga sababchi bo'lganligi. Uchinchi, yomon qo'li bilan to'sib o'zgarishga qodir turuqliq, faqat tili bilan o'zgartmoqchi bo'lishning kifoya qilmaydiganligi. 197 hadis. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u ey insonlar, haqiqatan sizlar Alloh taolaning ey mo'minlar, o'zinglarni gunohdan saqlanglar. Sizlar qachonki to'g'ri yo'lda bo'lsanglar, boshqalarning adashqini sizlarga ziyon yetkazolmaydi. Qur'oni Karim sura Maida 105-oyatning bir qismi. degan bu oyatni o'qiysizlar. Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini anglagan. Agar kishilar zulm qilg'uvchini ko'rib, zulmni to'smasa, pat arada Alloh taolo ularning hammasining boshiga o'rtaq kelgan azobni tushirib, ularni halok qiladi, dedi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, mo'minlarning o'zaro bir-biriga mas'ul bo'lishi, bir-biriga tavsiya qilishi, nasihat qilishi zarur bo'lib, shundoq qilganda ularga hech narsa ziyon yetkazilmaydiganligi. Ammo buninglik bilan ularning barliq odamlarni to'g'ri yo'lga da'vat qilish majburiyatining saqit bo'lmaydiganligi. Ikkinchi, Alloh taolaning zolimni zulm qilganligi uchun atrofidagi odamlarni bo'lsa zolimning zulmiga sukut qilganligi, uni to'sishga qodir turuqliq to'smaganligi uchun o'xshash jazolaydiganligi. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Yaxshilar bag'ishdagi aziz qarindoshlar, kitobimizningki 24-babiga kelgan. Davomlashtiramiz inshaalloh. Alloh taolo hammamizni o'z yaxshi ko'radigan amallarga muvaffaq qilsin. O'zining g'azabini keltiradigan gunohlarga chiqib qilishdan, shaytonga erishib qilishdan, nafsimizning keyniga kirib ketishdan saqlasin. Tutqan ro'zalarimizni o'qigan, namozlarimizni qilgan, duolarimizni qabul qilsin. Kitobimizni kelgan boshlab ketamiz. Biringlarningki qimmatli vaqtinglarni chiqarib anglab berganinglarga rahmat. Alloh rahmat qilsin. Yaxshilar bog'chisi 129-bet, 24-bob kishilarga amri ma'ruf qiladigan, amaliyotda o'z amal qilmaydigan kishilarning qattiq jazolanganligi to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: kishilarni yaxshi ishga buyurib o'zinglarni unutumsizlar, holbuki sizlar kitobni o'qib tursizlar, tushunmamsizlar. Qur'oni Karim sura Baqara 44-oyat. Alloh taolo yana mundoq deydi: ey mo'minlar, sizlar nima uchun qilmaydigan ishni qilamiz deysizlar? Sizlarning qilmaydigan ishni qilamiz deyishinglar Alloh taoloning dargohida eng o'ch ko'riladigan narsadir. Qur'oni Karim sura Saf 2-3-oyatlar. Alloh taolo yana mundoq deydi: sizlarga qilish ma'ni qilingan narsani o'zimni qilishni xohlamayman. Qur'oni Karim sura Hud 88-oyatning bir qismi. 198-hadis. Abu Zayd radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi: men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini anglagan. Qiyomat kuni bir kishi keltirilib do'zaxga tashlanadi. Uning uchaylari qo'rsqodan sangalab qolgan bo'ladi. U odam xuddi eshak tugmanni cho'rgilgandek ichi bag'rining atrofini cho'rgilab turadi. Do'zax ahllari uning atrofiga o'lishib, "Ey paloni, sana nima bo'ldi? Sen yaxshilikqa buyurib yomonlikdan to'satding-ku", deydi. U kishi: "Shundoq, men yaxshilikqa buyuraydim-yu, o'zim qilmaydim. Yomonlikdan to'saydim-yu, o'zim qilatdim", deydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, yomonlikning oqibatini bilib turib, uningni hazar aylashni bilmaydigan odamning qattiq jazolanganligi. Ikkinchi, payg'ambar alayhissalomning do'zaxning sifati va uningda azoblanuvchilarning ahvolidan xabar berishi ilmiy g'ayb jumlasidan ekanligi. Uchinchi, yaxshilik qilish, yomonlikdan tark etishning kishini do'zax azobidan saqlaydiganligi. Yaxshilar bog'chisi 130-bet, 25-bob omonatni o'z joyiga qaror topqizishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: shubhisizki Alloh taolo sizlarni omonatlarni egasiga qaytarishga buyuradi. Qur'oni Karim sura Nisa 58-oyat.
Allah Taala yana mundaq deydi. Şübhəsizki biz amanatni osmonlarga, ziminga va tog'larga tanladik. Ular uni ustiga olmadi. Uning ig'iliqidan qo'rqdi. Uni inson ustiga oldi. İnson haqiqatan o'ziga zulm qiluvchidir, haqiqatan nadondir. Qur'oni Karim Sura Ahzob 72-oyat. 199-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Munofiqning belgisi 3 turlik bo'ladi. So'zlasa yolg'on so'zlaydi, va'dasiga xiloflik qiladi, omonatga xiyonat qiladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda mundaq odam namoz o'qisimi, ro'za tutsimi, o'zini musulmon deb o'ylasimi, hamon munofiqdir deyilgan. 200-hadis. Huzayfa ibn Yaman radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom bizga 2 ish to'g'risida so'zlab bergan edi. Uning birini ko'rdim, yana birini ko'rishni kutyapman. Birinchisi, Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Amonat bo'lsa kishilarning qalb yiltiziga Alloh taolo tarafidan Qur'on tushmay turibla o'rlashtirilgan. Ondan Qur'on nozil bo'lgan bo'lib, kishilar Qur'on va sunnatdan amonatning qanday ekanligini bilib oldi, deb so'zlab berdi. Ikkinchisi, Payg'ambar alayhissalom bizga amonatning ko'tarilib ketishi to'g'risida so'zlab, kishi uxlab qolganda uning qalbidagi amonat ko'tarilib ketadi. Faqat uning sal-pal izi qoladi. Ondan u yana uxlaydi-da, uning qalbidagi amonat ko'tarilib, xuddi putining ustidagi dugilab tushgan cho'g' paydo qilgan qapartmaning iziga o'xshash izi qoladi. Alhamdulillah. Qarab baxsang, amaliyotda uning ichida hech nima yo'q bo'lib chiqadi, dedi. Ondan keyin Payg'ambar alayhissalom bir til kichik toshni elib, putining ustida do'minatib ko'rsatib qo'ydi. Amonat ko'tarilib ketgandan keyin kishilar so'z-setiq qilishsa, ularning ichidan biror ishonchli odamni topqili bo'lmaydi. Hattoki shu holatda kishilarga paloni avlodga bir ishonchli odam bor ekan deyilsa, kishilar uning qarta nima degan botir, nima degan qiziqarliq, nima degan aqlliq deb apirin o'qib ketadi. Haqiqatda ashu maqtalayotgan kishining qalbida qichchaqliq iymon yo'q. Mening beshimdan shunday kunlar o'tgan ediki, u chog'larda qaysi biringlar bilan so'z-setiq qilsam parvo qilmaydim. Men muomala qilishga kishi musulmon bo'lsa, uning diyonati menga uning xiyonat qilishdan suzatdi. Agar xristian yoki yahudi bo'lgan bo'lsa, uning boshlig'i uni menga xiyonat qilishdan suzatdi. Bugungi kuni keladigan bo'lsak, men sizlarning ichinglardagi faqat paloni va palonilar bilanla oldi berdi qila olmayman. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: amonatni o'z joyida ado qilish. O'z joyida ado qilish bo'lsa, kishining shariat takliflarini davomlashtirish, muomalada rostchil bo'lish, boshqalarning haqqini ado qilishiga turtki bo'lganligi. Amonatning kishilarning yomon amallari tufaylidan ularning orasidan barbara ko'tarilib ketib, hatto biror ishonchli odamning topqil bo'lmaydiganligi. Bu oldin ola berilgan xabar bo'lsa, Payg'ambar alayhissalomning payg'ambarlik alomatlaridan biri ekanligi. 201-hadis. Huzayfa va Abu Hurayra radhiyallohu anhumalar rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qiyomat kuni Alloh taolo kishilarni yig'ib, mahshargohga to'playdi. Musulmonlar o'rinlaridan turadi. Jannat ularga yaqin qilinadi. Ular Odam alayhissalomning qishiga kelib, "Ey otamiz, bizga jannatni ichib berishni talab qilsang" deydi. Odam alayhissalom: "Sizlar jannatdan otanglarning xatoligi tufayli chiqarib o'tilgan emasmi? Men buning ahli emasman. Sizlar mening o'g'lim, Alloh taolaning do'sti Ibrohimning qishiga beringlar" deydi. Ular Ibrohim alayhissalomning qishiga boradi. Ibrohim alayhissalom: "Men buning ahli emas. Men Alloh taolo bilan bo'lgan do'stlik jihatda yanalab parda orqasidaman. Sizlar Alloh taolo bilan bevosita so'zlashgan Musa alayhissalomning qishiga beringlar" deydi. Ular Musa alayhissalomning oldiga boradi. Musa alayhissalom: "Menmi buning ahli emasman. Sizlar Alloh taoloning kalimasi va Alloh taoloning ruhi bo'lgan Isa alayhissalomning qishiga beringlar" deydi. Ular Isa alayhissalomning oldiga borganda, Isa alayhissalom: "Menmi buning ahli emasman" deydi. Ular Muhammad alayhissalomning qishiga keladi. Muhammad alayhissalom o'rnidan turadi. Uningga ijozat berildi va omonat ham rahmat avatildi. U ikkisi Pilsirat ko'rining o'ng va so'l ikki tarafida turadi. Ondan sizlarning avvalgi jamoatlaringlar chaqmoqdek o'tib ketadi, dedi. Men ota-onam sang fido bo'lsinki, chaqmoqdek o'tish qandoq bo'ladi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom:
Sizler çakmakның көзünü yumup açıkça ötüp gitdiğini görmegenmi? Andın şamalga okşaş ötüdü. Andın uçar kuşlarga okşaş ötüdü ve küçlük adamlar yürgendek ötüdü. Ularning hammesini pilsiratdan ularning amelleri ötküzüdü. Ve sizlerning peygamberinglar pilsiratı turup, "Ey Perverdigarim, ümmetlerimni selamet kılgın" deydi. Hatta bendilerning amelleri ularni pilsiratdan ötküzüşke aciz kelidi. Ba'zi kishilar hatta minish qodir bo'lolmay o'milab turib o'zidi. Ko'rikning ikki tarafida buyurilgan kishilarni tutishga esiqliq amburlar bo'lib, yaralangan bo'lsa-mu o'tib ketkichlar nijotlikqa erishkichlardir. Ba'zilar jahannamga so'rilib, ustiga tashlanadi, dedi. Abu Hurayraning jini ilkili bo'lgan zot bilan qasamki, haqiqatan jahannamning cho'nqurligi 70 yillik musofadir, dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Peygamber aleyhisselamның başqa peygamberlerden artıqlıqı, onun Allah Taala'nın dergahidagi o'rnining yuqorligi, mahshar kunida Peygamber aleyhisselamның ümmetiga shafaat qildiganligi, Peygamber aleyhisselamның Allah Taala Qur'on Karimda "Ey Muhammed, Parvardigarыңның seni mediylendigan o'ringa, ya'ni büyük shafaat maqamiga turg'ishi muhaqqaqdir." Qur'on Karim Sura 78-oyatning bir qismi. Degindek o'rnining yuqorligi. 202 hadis. Abdullah ibn Zubayr radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Zubayr Cemal Urşi'da hazır idi. O beni çağırdı. Ben yeni durdum. Atam, "Ey oğlum, bugünkü günde zulüm kılgıcı zulüm kılınğısını öldürdü. Ben bugün özümni zulüm kılınğan aldı öldürülmen dep qarayman. Mening eng cho'ng g'imim mening ustimki qarzdir. Sizningcha bizning qarzimizni to'lashga mallarımız yetip yana bir narsa aşağıma dedi. Andın, "Ey oğlum, mallarımızı setip qarzımni ado qilgan" dedi. Melening 3dan 1 qismini balalarga vasiyat qildi. U qachonki qarzimni ado qilib, ishini olsang 3dan 1ni balalarga bergin dedi. Yana 3dan 1 qismini cho'ng o'g'li Abdullohning balalarga vasiyat qildi. Hadis rivoyat qiluvchilardan Hisham radhiyallohu anhu mundaq deydi. Abdullohning ba'zi balalari Zubayrning ba'zi balalari Hubayb va Abbadlar bilan tanış edi. O kunlarda Zubayrning 9 o'g'li, 9 qizi bor edi. Atam qarz to'g'riliq vasiyat qilib, "Ey balam, agar sen qarzni ado qilishdan ojiz kelsang, egamda yordam tilagin" dedi. Men atamning maqsadini tushunolmay, "Ata, egam kim?" dedim. Atam "Alloh Taolo" dedi. Alloh Taolo bilan qasamki, men uning qarzini ado qilishda qandoqla bir qiyinchilik duch kelsam, "Ey Zubayrning egasi bo'lgan Alloh, Zubayrning qarzini ado qilishga yordam bergin" deydim. Alloh Taolo qarzini ado qilishga yordam berdi. Degandek atam öldürüldü. Atam altın kumush qoldirmay bir necha yerda zimin qoldirgan edi. Uning ichida G'oba deb atalgan Madina atrofidagi bir mashhur zimin bor edi. Madinada 11 o'yla, Basrada 2 o'yla, Kufada 1 o'yla, Misrda 1 o'yla bor edi. Atam vasiyat qilgan qarzlarning kelib chiqish sababi mundaq edi. Kishilar mollarini atamning qishiga omonat qo'yishga ilib kelsa, atam, "Yo'q, men omonatning zoyi bo'lib ketishdan qo'rqaman, lekin bu menga qarz hisob bo'lsin" deydi. Şunun bilan qarzdorlar ko'payib ketgan edi. Atam mergizini silaq, xirajat va boshqa narsalarni yig'ishga qo'ygan emas va amaldarimi bo'lmagan. Faqat Payg'ambar alayhisalom, Abu Bakr, Osman radhiyallohu anhumlar bilan g'azotda bo'lgan. Ular bilan namsuhmat bo'lib o'tgan kishi edi. Men atamning gardindagi qarzni hisoblab baqsam, 2 million 200 ming chiqdi. Hakim ibn Hizam menga uchrashib, "Ey qarindishimning o'g'li, qarindishimning qancha qarzi bor ekan" dedi. Men yoshirib 100 ming deb qo'ydim. Hakim, "Meningcha sizlarning mollaringlar buningga yetmasmikin" dedi. Men, "Agar 2 million 200 ming bo'lsa qanday qaraysan" desam, u "Buningga bardashlik berolmaysizlar. Agar qarz qaytarishga ojiz kelsanglar, menda yordam tilanglar" dedi. Atam G'oba degan joyni 170 mingga sotib olgan ekan. Men uni 1 million 600 mingga sotdim. Ondan men kimning atamda elishi bo'lsa, bizning G'oba degan zaminimizga chiqib ulug'son deb e'lon qildim. Abdullah ibn Ja'far keldi. Uning Zubayrda 400 ming elishi bor ekan. Ja'far menga, "Agar xohlasanglar mening elimni sizlardan olmaydi" dedi. Men "Yo'q" deb o'ylamasam, Ja'far, "Agar xohlasanglar mening elishimni eng keyini beringlar" dedi. Men "Yo'q" dedim. Ja'far, "Undaqda menga zamindan bir parcha bo'lib beringlar" dedi. Men "Bu yerdan bu yergacha sening haqqing hisob bo'lsin" deb bo'lib berdim. Men o zaminni setib atamning qarzini to'liq ado qildim. O zamindan yana 4 yerim esi qoldi. Men Muaviyaning qishiga kelsam, uning bilan Amr ibn Osman, Munzir ibn Zubayr va ibn Zam'alar bor ekan. Muaviya G'oba qandoq bor qo'yildi dedi. Men har birisiga 100 ming dedim. U uningdan qanchalik qoldi dedi. Men 4 yerim esi dedim. Munzir ibn Zubayr bir rasini 100 mingga men olay dedi. Amr ibn Osman bir rasini 100 ming men olay dedi.
Emir Zem'e bir resmi 100 ming men alay dedi. Muaviye emde qanchalik qoldi dedi. Men yerim etse dedim. U uni 150 mingga men alay dedi. Keyin Abdullah ibn Ja'far öz nesibesini Muaviye'ga 600 mingga setib etdi. Shundoq qilib Abdullah atasining qarzini tugitib bo'lganda Zubayrning boshqa bolalari unga mirosimizni taqsim qilib bergan deyishdi. Abdullah Alloh taolo bilan qasamki, har yili haj mavsumida Zubayrda qarzi borlar kelsin, biz qarzni qaytaramiz deb ular 4 yil jakarlayman. Shuning uchun mirosni taqsim qilmayman dedi. Har yili haj mavsumida shundoq zakarlab 4 yil o'tgandan keyin qarindoshlarga molning 3dan 1ni berdi. Zubayrning 4 ayoli bo'lib, mirosi har bir ayolga 1 million 200 mingdan tegdi. Zubayrning umumiy mali 50 million 200 ming edi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Urushda o'lish ehtimoli bo'lg'achqa, urushga mangan kishining vasiyat qilishi shariatga uyg'un ish ekanligi, kishining hamma xil ahvolda Alloh taologa ishonish, Alloh taolodan yordam tilashi lozimligi, Alloh taoloning eng yaxshi yordam berguchi ekanligi. Ikkinchi, qarz so'rashning durust ekanligi, vasiyatni ishga oshirish va meyit qoldirgan mol-mulkni taqsim qilishdan ilgari meyitning varislarining qarzini qaytarishi zarur ekanligi. Uchinchi, shariatga uyg'un bo'lsa, har qancha ko'p o'yla aram zaminni shaxsiy mulk hisobida egallashning durust ekanligi. To'rtinchi, omonatni ado qilish lozimligi. Sahobalarning ishlari to'g'riliq sukut qilish, ularning hammasi o'z ilmi bo'yicha ijtihod qiluvchilar bo'lib, zulm qiluvchilardan emasligi. Yaxshilar bog'chisi 135-bet, 26-bob zulmning haromligi va moddiy, ma'naviy haqlarni o'z egalariga qaytarishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Zolimlarga yaqin do'st va shafaat qabul qilingan shafaatchi bo'lmaydi. Qur'oni Karim sura G'ofir 18-oyatning bir qismi. Alloh taolo mundaq deydi: Zolimlarga hech qanday madadkor bo'lmaydi. Qur'oni Karim sura Haj 71-oyatning bir qismi. Hadislarga keladigan bo'lsak, Abu Zar radhiyallohu anhu rivoyat qilingan hadis, ya'ni 111-hadis yuqorida o'tdi. 203 hadis. Jabir radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhisalom mundaq degan: Zulm qilishdan saqlaninglar. Haqiqatan zulm qiyomat kuni qorong'u zulmatga aylandi. Bexillik qilishdan saqlaninglar. Haqiqatan bexillik sizlardan ilgirkilarning o'zaro bir-birining qonlarini to'kishga, harom narsalarni halol sanashga ilib berib halok qilgan. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: zulm qilishdan, bexillik qilishdan saqlanib, adil, sehiy bo'lishga rag'batlantirish. Ikkinchi, zulmning cho'ng gunohlardan jumlasidan bo'lib, zulm qiluvchi qiyomat kunida qattiq azobga duchor qilinganligi. Uchinchi, dunyoga o'zini urish, yerismanlik, pul molga bexillik qilish bo'lsa, insonni osiylikqa so'rab, gunoh patqiga patirdiganligi. 204-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qiyomat kuni haqlar o'z egalariga qaytariladi. Hattoki munguzsiz qo'yg'imi munguzli qo'ydan qisos elib beriladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Alloh taoloning odilligi, qiyomat kunida bandalarning qisosini elib berdiganligi, buning zulm qiluvchining yaxshiliklarining savobini zulmga uchrag'uchining elib berish va zulmga uchrag'uchining gunohlarini zulm qiluvchiga yuklash bilan bo'ldiganligi. Ikkinchi, Alloh taoloning odilligi mutlaq bo'lib, hatto hayvonlarning buning sirtida qolmaydiganligi. Uchinchi, haqni o'ziga qaytarishga aldirash lozimligi. 205-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, biz Hajjatul Vidoning nimaligini bilmaydik. Payg'ambar alayhisalom hamdu sana aytdi. Ondan Dajjalni tilga olib, uning to'g'risida to'xtalib, Dajjaldan o'z ummatini ogohlantirmagan payg'ambar yo'qdir. Nuh alayhisalomdan keyingi payg'ambarlarmi uningdan ogohlantirgan. Agar u sizlarning ichinglardan chiqsa, uning ahvoli sizlarga maxfiy bo'lmaydi. Haqiqatan sizlarning parvardigoringlar alg'ay emas. Dajjalning 10 ko'zi alg'aydir. Uning ko'zi xuddi poltiyib chiqib qolgan uzumga o'xshaydi. Ogoh bo'linglar, bir-biringlarning joniga, meliga chiqilib qo'yishinglar, xuddi mushu shaharda, mushu oy, mushu kunning hurmatini saqlamaslik harom qilingan o'xshash haromdir. Ogoh bo'linglarki, yetkizdimmi? dedi. Sahobalar shundoq deydi. Payg'ambar alayhisalom: "Ey Alloh guvoh bo'lgin" deb ishqitim takrorladi. Ondan sizlarga voy, diqqat qilinglar, mendan keyin ba'zilaringlarni qiradigan kufrlardan bo'lib qolmanglar dedi. Buxoriy rivoyat qilgan.
Hadisning muhim nuqtalari. Birinci, yüz berdigan fitne fasatdan kishilarni ogohlantirish, fitne tarqatuvchilarning sifatlarini bilib olish bilan ulardan hazar aylash kerakligi. Ikkinchi, Dajjalning maydonga kelishi qiyomatning alomatlaridan biri ekanligi, uning cho'qim mushu ummatning ishidan chiqadiganligi, Alloh taolaning mo'minlarga Dajjalning sifatlarini bayon qilib, ularga bildirish bilan uning fitnasidan mo'minlarni saqlaydiganligi. Üçüncü, musulmonlarning bir-birining joniga, meliga chiqarishi harom ekanligi, uni qo'g'dash lozimligi. Dördüncü, Peygamber aleyhisselamның öz ümmetiga nahayet rahimdil ekanligi, ümmetini kufurlikqa ilib bardigan fitne fasad ve zulümning xatiridan ogohlantirganligi. 206. hadis. Aisha radhiyallohu anha rivoyat qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Kimki kishining bir g'ariz ziminni tortib olsa, u bir g'ariz zimin 7 qat ziminning qa'rigicha yetkazilib, u odamning bo'yniga esib qo'yiladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: kishilarga zulm qilishning qattiq azob va'da qilingan ish ekanligi, shunga oz bo'lgan taqdirdami kishining haqqini o'ziga qaytarish kerakligi. 207. hadis. Abu Musa radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhisalom mundaq degan: Alloh taolo shubhisizki zulm qilg'uchiga bir chaqqacha muhlat berdi. Vaqti kelganda bir tutida u hargiz qochib qutulmaydi. Ondan Payg'ambar alayhisalom: Parvardigoring zalim yurtlar aholisini halok qilsa, ana shunda halok qiladi. Alloh taoloning azobi haqiqatan to'liq qattiqdir. Qur'on Karim sura 102-oyat degan oyatni o'qidi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Alloh taoloning zulm qilg'uchini hargiz bo'sh qo'yib o'tmaydiganligi, lekin Alloh taoloning jazolashga qoldirib ketmaydiganligi, muhlati toshqanda Mühleti toşqanda zalimni qattiq jazolaydiganligi. Ikkinchi, aql o'sha joyida odamning kishilarga qilgan zulmi uchun Alloh taoloning cho'qim hisob oldiganligi, hargiz qochib qutulolmaydiganligini bilib, tavba qilib kishining haqqini o'ziga qaytarishga oldirishi lozimligi. 208. hadis. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhisalom meni Yamanga avatish vaqtida mundaq degan: Sen ahli kitob, Yahudilar, Hristiyanlarning yoniga ketyapsan. Bargandan keyin ularni bir Allohdan boshqa ma'bud yo'q, Muhammad Alloh taolaning elchisi deb kalim shahodat aytishga da'vat qilgan. Buni qabul qilsa, Alloh taolaning ularga bir kechganida 5 vaqt namoz farz qilganligini aytgan. Buni qabul qilsa, boylarning mollaridan zakot elinib, kambag'allarga berilganligini aytgan. Buni qabul qilsa, zakotni ularning yaxshi mollaridan olmagan. Zulmga uchrag'uvchilarning badduosidan saqlanganki, bundaq duo bilan Alloh taolaning orasida perde ijab yo'q. Bundaq duo chapsan qabul bo'ladi degan ma'noda. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, kuffarlar bilan urush qilishdan ilgari ularni islom diniga da'vat qilish kerakligi. Ikkinchi, zakotning bir yurtdagi boylardan elib shu yerdagi kambag'allarga berilganligi, hargiz bu yurtdan elinib yana bir yerga taqtilmaydiganligi, faqat shu yurtda zakotga muhtoj kambag'allar bo'lmagan ahvolda boshqa yerga berilsa bo'lganligi. Uchinchi, zakot yiqishining zakot uchun boylarning eng asl melini elib olish durust emasligi. Agar shunday qilsa, buning zulm hisoblanganligi. To'rtinchi, kishilarning zulm qilishdan azar aylash kerakligi. Zulmga uchrag'uvchining duosining cho'qim ijobat qilinganligi. 209. hadis. Abdurrahman ibn Sa'd Sa'idi radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi. Payg'ambar alayhisalom Azdi qabilasidan Ibn Lutbiya ismli bir kishini zakat yig'ishga qo'ydi. U kishi zakat yig'ishdan qaytib kelib, "Mana mavi yig'ilgan zakat bo'lsa sizlarningdir, bu bo'lsa menga hadiya qilinganidir" dedi. Payg'ambar alayhisalom munbarga chiqib, Alloh taologa hamd sano'y aytgandan keyin demoqchimanki, men Alloh taolo meni ega qilgan ishlardan biror ishqa sizlardan biroringlarni boshqarg'ich qilib qo'ysam, u kelib mavi sizlarningdir, bu bo'lsa men qilgan hadiyadir deydi. Agar uningga hadiya qilingan rost bo'lgan bo'lsa, qani u otasining yoki onasining uyida o'ltirib boqsinki, uning hadiya kelamdi. Alloh taolo bilan qasamki, sizlardan biringlar haqsiz ravishda boshqalardan biror narsa olmasin. Agar oldigan bo'lsa, qiyomatda u narsalarni ko'targan holda Alloh taolaning dargohida hozir bo'ladi. Men sizlardan birorsinglarning bu qurab turgan
tüge yoki mo'rayotgan kala va yoki ma'rayotgan qo'yni ko'tarib turgan holda Alloh taologa muloqot bo'lsanglarni ko'rmagayman dedi. Ondan ikki qo'lini ko'tarib turib uch qitim ey Alloh yetkizdimmi dedi. Rasululloh qo'lini ko'targanda ikki qo'ltiqining oqligi ko'rinib turadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, zakat yiqqisining yig'ilgan zakatni odillik bilan zakat ilishga tegishli kishilarga tarqitishi majburiyat ekanligi. Ikkinchi, zakat yiqqisilarning o'rni va mansibiga qarab berilgan sovg'ining para bo'lib harom ekanligi. Uni qabul qilishning jamoatning mulkini naq yavish bo'lganligi, uni o'zlariga sovg'at talab qilishi bo'lsa zulm hisoblanganligi. Uchinchi, zakat yiqqisilarning odatda sovg'a berishadigan yaqinlari yoki do'stlarining qilgan sovg'asini elish durust ekanligi. Ammo buning uchun sovg'a bergichning sovg'a olg'usining so'rab berishini o'tingan da'vo dasturi hojati bo'lmasligi shart ekanligi. To'rtinchi, vazifa mansabdan o'zining shaxsiy manfaat uchun foydalanishning durust emasligi. Beshinchi, kishilarning melini naq elib olgan odamning qilmishini bu dunyoda hech kim bilmasimi, qiyomat kunida Alloh taolo uni xaloyiq oldida rasvo qilib jazolaydiganligi. 210-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundoq deydi. Payg'ambar alayhisalom bundoq degan: Kimki o'zida birovning ma'naviy yoki moddiy haqqi qolgan bo'lsa, uni dinarim bo'lmaydigan, dirhamim bo'lmaydigan qiyomat kuniga qoldirmay, haq egisini mush dunyoda rozi qilib etsin. Agar oxiratga qoldirsa, zulm qilishning yaxshi amalidan haq egisining qanchalik haqqi bo'lsa, shunchalik elib beriladi. Zulm qilishning yaxshi amallari bo'lmasa, haq egisining gunohlaridan elib zulm qilishga yuklanadi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Kishiga zulm qilishdan saqlanish kerakligi. Ikkinchi, kishilarga zulm qilgan odamning ularning haqqini qaytarilishga oldirish kerakligi. Uchinchi, kishilarga zulm qilishning bandaning yaxshi amallarini yo'q qilib, ajrini bekor qo'yadiganligi. 211-hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhisalom mundoq degan: So'zi va harakati orqali musulmonlarga ziyon zahmat yetkazmagan odam haqiqiy musulmon hisoblanadi. Alloh taolo ma'ni qilgan narsalarni tark etgan odam muhojirlar Muhammad alayhisalom Makkadan Madinaga ko'chishning oldi keyinda Makkadan Madinaga ko'chib borgan musulmonlar qatorida sanaladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, kishilarga mayli moddiy yoki ma'naviy jihatdan bo'lsin, ziyon yetkazmaslik kamoliy iymon va islomning jumlasidan ekanligi. Ikkinchi, gunohlarni tark etib, Alloh taolo buyurgan amallarni qilish zarurligi. Uchinchi, Makka fath qilinishdan ilgari musulmonlarni bir yerga to'plash va ularni kuchaytirish yuzasidan Madinaga hijrat qilish zarur edi. Islom dini ustunlik ega bo'lib, Makka fath qilingandan keyin bu amaldan qoldirilgan. Yaxshilar bog'chisi 140-bet 212-hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhisalomning ig'ir yuklarini ko'taradigan kir-kira deydigan bir kishi bor edi. U o'lganda payg'ambar alayhisalom uni do'zaxi dedi. Sahobalar uning sababini bilish uchun uyga borganda, ular uning uyidan xiyonat qilgan bir kiyimni topdi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Umumning mol-mulkiga xiyonat qilish do'zaxga tashlanish bilan jazolanadigan qilmish ekanligi. 213-hadis. Abu Bakrata Fay ibn Aris radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo osmon zaminni yaratgan vaqtdan tortib, zamon o'z bitishicha davr qilib keldi. 1 yil 12 oydir. Ularning ichida 4 oyning hurmatini saqlamaslik harom qilingan. Bu oylarning 3-i Zulqa'da, Zulhijja, Muharram bir-biriga ulanib ketadi. Jamadiyal bilan Sha'ban oyining o'rtasida kelgan Muzar qabilasining Rajab oyidir, dedi. Ondan payg'ambar alayhisalom bu qaysi oydir dedi. Biz Alloh taolo va Alloh taolaning rasuli obdan bilgichidir dedik. Payg'ambar alayhisalom jim turdi. Biz payg'ambar alayhisalom bu oyni boshqa bir ism bilan ataydigan bo'ldi deb o'yladik. Payg'ambar alayhisalom Zulhijja oyi emasmi dedi. Biz shundoq dedik. Payg'ambar alayhissalom bu qaysi shahar dedi. Biz Alloh taolo va Alloh taolaning rasuli obdan bilgichidir dedik. Payg'ambar alayhissalom jim turdi. Biz payg'ambar alayhissalom bu shaharni boshqa bir ism bilan ataydigan bo'ldi deb o'yladik. Payg'ambar alayhissalom bu Makka shahri emasmi dedi. Biz ha dedik. Payg'ambar alayhissalom bu qaysi kun dedi. Biz Alloh taolo va Alloh taolaning rasuli obdan bilgichidir dedik.
Peygamber aleyhisselam jim turdi. Biz Peygamber aleyhisselam bu günnümü başka bir isim bilen ataydigan boldy dep oyladık. Peygamber aleyhisselam bu qurbanlık kıldıgan gün emesmi dedi. Biz ha dedik. Peygamber aleyhisselam sizlerning bir-biringlarning meliga, jiniga, numus abroyuga chiqilishinglar xuddi mushu kunning, mushu shaharning va mushu oyning hurmatini saqlamaslik harom qilinganga o'xshashla harom qilingan. Sizlar pat arada Rabbinglarga muloqot bo'lib, amallaringlar ustida so'rilasizlar. Agah bo'linglarki, mendan keyin kuffarlarga o'xshash bir-biringlarni qiradigan bo'lmanglar. Agah bo'linglarki, bu yerda hozir bo'lganlar hozir bo'lmaganlarga yetkizsin. Bu sözümni keyin yetkizilgan kishilarning ba'zisi hozir anglag'uchilarning ba'zisidan bekrak tushunishi mumkin. Agah bo'linglarki, Alloh taolaning hukmini yetkizdim-mi? dedi. Biz ha yetkizding dedik. Ondan Peygamber aleyhisselam, "Ey Allah, guvoh bo'lgin" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinci, İslam dininin kişilerin cahiliyet devletki kılmışlarını bekar kılıp, uruş kılış haram kılınan muayyen aylan bekitkenliki. İkinci, Müslümanların canları, malları ve nam-abroyunun dahsızlıkını ta'kidlab, bularını qoğdaşqa davet kılınan ve bulara çakasının haram ikenliki bayan kılınan. Üçüncü, bendinin kıyamet günüde Allah Taala'nın dergahida barlıq çoğun kiçik emellerden hesap berdiganlığı. Dördüncü, rastçılık ve sadıqlıqdan ilmin etkiziş ve tarix çıkarıbatlandırılganligi. Beşinci, Peygamber aleyhisselamның kişilerge təlim berişdiki güzel uslubu, anlıqçılarga çoğunqur təsir qilishi ve iniq tushunish uchun sözde amaliy misollarni keltirdiganligi bayon qilingan. Bismillah, velhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Yaxşılar bağçısı, hadis-i şerif, şerhi ve tercümesini anlatkan aziz kardeşlerimiz, biz kitabımızı okup 214. hadis kelgan, 26. bab 214. hadis kelgan, yerimizni davomlashtiramiz. Allah bizga payliq etim ato qilsin va shu o'rganganlarimizga amal qilishni nasib qilsin. Bir-birimizga haqni, sabrni tavsiya qilishga nasib qilsin, o'zi yaxshi ko'rgan amalga muvaffaq qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshilar bog'chisi 141-bet 214-hadis. Abu Umama Iyas ibn Sa'laba Haris radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam kimki bir musulmon kishining haqqini qasam qilib turib nohaq ilib olsa, Allah Taala onunğa dozoqni tegishli qiladi va jannatni harom qiladi dedi. Bir kishi, "Ey Rasululloh, ozg'in narsa bo'lsa" dedi. Peygamber aleyhisselam, "Misvak yaxshichaqliq narsa bo'lsa-mi, ham shundoq bo'ladi" dedi. Müslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinci, başqalarının haqqını yeyilishdan nazar eyleş. Eğer o az bo'lgan taqdirdimi kishining haqqini haq egasiga qaytarishga aldirash kerakligi. İkinci, hadisdan ma'lumki, kishining haqqiga qara sanagan va buni halol bilgan, qilmishiga tavba qilmay o'lgan odamning mangu do'zaxda qoldiganligi. 215. hadis. Adi ibn Amr radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Men Peygamber aleyhisselamning mundaq deganligini anglagan. Biz sizlerden birer kişini emelge koysak, bizden yanına çağlık, hatta onundan küçük nersini yoşursa, o hıyanet kılgan hesaplanıp, kıyamet günü hıyanet kılgan nersisi bilen billahi hazır buludu dedi. Andın ensarilerden bulgan bir karamutluk sahabe onundan turup, men onu goya ağzı görüp durgandaki, "Ey Resulullah, men sen bergen emelden istifa berey, kabul kılgan" dedi. Peygamber aleyhisselam, "Sana ne oldu?" dedi. O sahabe, "Senin mundak degeldiğini anlattırıvassam" dedi. Peygamber aleyhisselam, "Yine deymen ki biz kimni birer emelge koysak, andın o az bolsun, köp bolsun toplağının hemmisini elip gelsin. Bu nerslerden birilgenini alsın, birilmegenini almasın" dedi. Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları. Birinci, amel vazifasidan foydalanib, meyli az yoki köp bolsun birer narsaga xiyonat qilgan odamning qattiq jazolanganligidan ogohlantirish. Ikkinchi, jamoat ishinib umumiy mol mulklarni omonat qo'ygan kishining uni obdan saqlashi.
tegishli kishilarga tarqatib berishi, uningdan biror narsani o'zining qilib olmasligi, agar xiyonat qilgan bo'lsa, uni darhol joyiga qaytarish kerakligi, undaq qilmaydigan qiyomat kunida guvohchilar oldida rasvo bo'lganligi. 3. O'zining ixlos va sodiqlik bilan amalining muddatidan chiqishiga ko'z yetmagan odamning amal mansab tutishdan yiroq bo'lishining o'zi uchun yaxshi ekanligi. 216 hadis. Ömer ibn Hattab radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Xaybar kuni bo'lgan chog'da bir turkum sahobalar payg'ambar alayhissalomning qiziq keldi. Ondan paloni shahid bo'ldi, pokoni shahid bo'ldi deyishdi. Hatto bir kishini tilga olib, paloni shahid bo'ldi deyishdi. Payg'ambar alayhissalom undaq emas, men uni bir to'n yoki bir kiyimga xiyonat qilganlik uchun do'zaxda ko'rdim dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: umumning mulkiga xiyonat qilishning cho'ng gunoh bo'lib, ig'ir jazolanganligi. 2. Allah Taala yo'lida shahid bo'lishmi kishining haqqini yeyishdek gunohni yuyib o'tolmaydiganligi. 217 hadis. Abu Qatada ibn Rabi Aris radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom ularning orasida turib, Allah Taala yo'lida jihad va Allah Taala iman etish bo'lsa, amallarning eng afzalidir dedi. Bir kishi o'rnidan turib, "Ey Rasululloh, men Allah yo'lida o'ldirilsam, mening xatoliklarim yuvilib ketamdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ha, agar Allah Taala yo'lida sen chidamli bo'lgan, Allah Taoladan savob umid qilgan, jangga yuzlangan, jangdan qochmagan holatda o'ldirilsang, shunday bo'ladi" dedi. U kishi: "Agar Allah Taala yo'lida o'ldirilsam, xatoliklarim o'chirib ketamdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga: "Ha, agar Allah Taala yo'lida sen chidamli bo'lgan, Allah Taoladan savob umid kutgan, jangga yuzlangan, jangdan qochmagan holatda o'ldirilsang, gardiningdagi qarzdan boshqa xatoliklaring o'chiriladi. Shubhisizki, menga Jibril shunday degan" dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Allah Taala yo'lida shahid bo'lish hadisda olingan shartlar bilan u kishining gardinidagi qarzga o'xshash bandaning haqqiga munosabatli gunohdan boshqa gunohlarni yuvadiganligi. U kishi shu qarzni ado qilishga qodir turib, ado qilmagan bo'lsa, uning gunohi yuyilmaydiganligi. Ammo qarzni qaytarishga qurbi yetmagan va pushaymon bilan tavba qilgan kishi bo'lsa, Allah Taala uningdan rozi bo'ladiganligi. 218 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom: "Sizlar kimning yalangtosh ekanligini bilamsizlar?" deb so'raganda, sahobalar: "Yalangtosh degan bizning ichimizdagi puli yo'q, mili yo'q odam" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Haqiqatan yalangtosh degan mening ummatimdan qiyomat kuni namoz va ro'za, zakot qatorliq amallar bilan hozir bo'lgan. Lekin birini tillagan, biriga bo'hton chaplagan, birining milini yavagan, birining naqini to'kkan, birini urgan bo'lib, qisosiy yoki to'lam uchun yaxshiliklardan uningga berib, buningga berib, yaxshiliklar tugab ketganda boshqalarning gunohlarini o'ziga yuklab olgan, shuning bilan do'zaxga tashlangan kishidir" dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Cheklangan ishlarni qilishdan nazar aylash kerakligi. Bo'libmi kishining moddiy va ma'naviy haqlariga munosabatli ishlarda zulm qilishdan saqlanish lozimligi. 2. Harom ishlardan yiroq bo'lish, bo'libmi kishilarga zulm qilish va cheqilish shu bandaning yaxshi amallarini yo'qqa chiqarib, ajrini bekor qiladiganligi. 3. Vaz tabligh va nasihat qilganda kishining diqqatini qo'zg'aydigan, bakrak esida qoladigan ta'sirli so'z, go'zal uslubni qo'llanish lozimligi. 219 hadis. Ummu Salama radhiyallohu anha rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Haqiqatan men bir inson, sizlar jidallashib qolib, mening oldimga kelasizlar. Sizlarning ba'zilaringlar pakt qo'yishda, ba'zilardan ustunroq bo'lishinglar mumkin. Men bo'lsam, anglanganim bo'yicha hukm chiqaraman. Agar men birarsiga uning qarinishining haqqini hukm qilib bergan bo'lsam, uningga haqiqatan o'tdan bir parchani uzib bergan bo'laman." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Payg'ambar alayhissalomning inson ekanligi, shunga odamlar uchirgan turli ishlarga uchraydiganligi, faqatla Alloh taolo bayon qilgandek islom da'vatini yetkazish, xatolikdan pok, harom ishlarni qilishdan pok ekanligi bayon qilingan. 2. Qozi sudchi oldiga kelgan da'vogar va javobgarga o'zi bildigan guvohchi qasamdek pok sifatlarga asosan hukm chiqarilganligi, hargizmi qiyos faraz bilan hukm chiqilmaydiganligi. 3. Qozining sudchining hukmi oshkora faktlarga asosan chiqarilgan bo'lsa-mu, u haromni halol, halolni harom qila olmaydi. Agar qozi bir odamning foydasiga hukm chiqargan bo'lsa, u odam buning nohaq ekanligini bilsa, uning shu haqni elishi durust bo'lmaydi. Agar shunday qilsa, qiyomat kuni qilmish uchun jazolanadi. 220 hadis.
İbn Ömer radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Men Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini anglagan. Mümin adam naq qan tökmüsüla hemişe öz dininde kengchilik asas yaşaydı. Hadisning mühim nuqtasi naq qan töküşning cho'ng gunoh bo'lib, kishini Alloh taolaning rahmatidan yiroq qildiganligi. 221 hadis. Hamzining ayoli Amirning qizi Xavla Ansaridan rivoyat qilindiki, men Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini anglagan edim. Hakikaten Müslümanların mallarını natoğru tasarruf kıldıgan adamlarını Allah Teala kıyamet günü dozakka taşlaydı. Bukhari rivayet kılgan. Hadisning mühim nuqtasi Müslümanların mal mülkini naq qalda özünün şəxsi mənfəət üçün işletishni nazar eyleş kerekligi. Bunun çoğ günah bulup, şundaq qılğıçının kıyamet günü dozakka kirdiganligi. Yaxşılar bağçısı 145-ci bab 27-ci bab. Müslümanlarga çıkılmaslık, ularga mehri şefkat qilish, köyünüş ve ularning aqliga rioya qilish to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi. Kimiki Allah Taala'nın dininin ahkamlarini ulug'lasa, ya'ni haj jarayonida Allah Taala'nın buyruqlarini bajo keltirib, ma'ni qilgan ishlardan cheklansa, bu Parvardigorining dargohida uning dunyo va oxirat uchun yaxshidir. Qur'on Karim sura Haj 30-oyat. Allah Taala yana mundaq deydi. Kimki dini işlerini ulug'laydigan, cümleden hajning amellerini, qurbanlıqlarını bu dillarning taqvalıqındır. Qur'on Karim sura Haj 32-oyatning bir qismi. Allah Taala mundaq deydi. Müminlerge kemtar bo'lg'in. Qur'on Karim sura Hijr 88-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi. Kimki nahaq adam o'ltirmagan, yer yuzida bozg'unchilik qilmagan bir odamni o'ltirsa, u bütün insonlarni o'ltirgandek bo'ladi. Kimki bir adamni tirildirsa, ya'ni qutqizsa yoki hayot qilishga sabab bo'lsa, u bütün insonlarni tirildirgandek bo'ladi. Qur'on Karim sura Maida 32-oyatning bir qismi. 222 hadis. Abu Musa radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mümin için bölekleri birbirini çantıp turgan bina o'xshaydi deb parmoqlarini bir-biriga kirishtirib ko'rsatdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, hadisda xuddi binoning bo'lakleri bir-birini changitib turmasa, o'rilib tushgandek, mümin bilan müminning barliq ishlarda o'zaro hamkorlashishi, ittifoqlashishi kerakligi bayon qilingan. Ikkinchi, mümin odam jamoatdan ayrilgan holda diniy va dunyoviy ishlarda muvaffaqiyat qozonolmaydiganligi. U cho'qim o'zining mümin birodari bilan hamkorlashishi, ittifoqlashishi zarur ekanligi. Undaq qilmaydigan, u o'z mas'uliyatini ado qilishga ojizlik qilganligi, dunyo va oxiratning ishlari qoyim qolishib ketganligi, oxirida halok bo'lg'ishlardan bo'lib qolganligi bayon qilingan. 223 hadis. Abu Musa radıyallahu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Kimki bizning masjidlarimizdan yoki bozorlarimizdan o'tsa, uning yanında o'q bo'lsa, uni ehtiyot bilan tutsin yoki o'q uchidagi tumirni siqimdib olsin, hattoki birarsiga ziyon yetkazib qo'ymag'ay. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Peygamber aleyhisselamning o'z ummatiga nihoyat rahimli ekanligi, ularning salomat bo'lishiga eris ekanligi. Ikkinchi, islom dinida qurol ko'tarishdagi rioya qilish tegishli adab qoidaning qanday bo'lganligi. Uchinchi, boshqalarga hujum qilish, tahdid selib qo'rqitish va yoki hech qanday maqsadsiz holda qurol ko'tarib yurishning durust emasligi. 224 hadis. Nu'man ibn Bashir radıyallahu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Müminning misali o'zaro do'stlashish, kuyinish va yariylik bo'lishda bir butun bedanga o'xshaydi. Bedendan birer a'zo og'risa, butun bedandan uyqu qochib va qizib aromsizlanadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Jamiyatda mehr-muhabbat, kuyinish va hamkorlik ustunlikni egillaydi ekan, bundaq jamiyatda kishilarning xushalliqi va qayg'u asarati o'rtaq bo'ladi. Sahih Muslimda Nu'man rivoyat qildiki, Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Müminler go'yo bir odamga o'xshaydi. Agar uning bir ko'zi og'risa, ularning hammasi buningdan bearam bo'ladi. Agar uning beshi og'risa, ular hammasi buningdan aromsizlanadi. 225 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivoyat qilinadiki, Peygamber aleyhisselam Ali radıyallahu anhu'ning o'g'li Hasan radıyallahu anhu'ni suyib qo'ydi.
Ularning qo'shida Aqrab ibn Haris bor edi. U haqiqatan mening 10 o'g'lim bor. Men ularning birasini suyib qo'yganim yo'q dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga qarab qo'yib, rahim qilmagan kishiga Alloh taolo rahim qilmaydi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: boshqalarga rahim qilmagan, yaxshilik qilmagan odamning savob ajriga erisholmaydiganligi. Ikkinchi, dadining bolalarini erkiltib, mehr bilan söyishi yaxshi ekanligi. 226 hadis. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet kılınıdır ki, Arabiylardan bir top adam Peygamber aleyhisselamның qışqa keldi. Ular, sizler ballarınlarını söylemsizler dedi. Peygamber aleyhisselam, ha dedi. Ular Allah Taala'nın namıyla qasam ki, biz ularını söymeyimiz dedi. Peygamber aleyhisselam, Allah Taala sizlerning dilinglardan rahimdilikni ko'tarib etsa, men uni sizlerning dilinglarga salalamtim dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 227 hadis. Jarir ibn Abdullah radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan: kishilarga rahim qilmaydigan odamga Alloh taolo rahim qilmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Alloh taoloning jami maxluqotlariga, hatto hayvonotlarga rahimdil bo'lish musulmonda bo'lishga tegishli xislat ekanligi. İnsonga bo'lgan rahimdillikni ta'kidlash yuzasidan hadisda inson tili ilinganligi. Ikkinchi, maxluqotlar tarafidan bo'lgan rahimdillik mehr shafqat ma'nosida bo'ladi. Alloh taolo tarafidan bo'ladigan rahimdillik Alloh taoloning roziligi va Alloh taoloning maxluqotlariga ne'mat ato qilish ma'nosida bo'lganligi. 228 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhisalom mundaq degan: sizlardan biror kishilarga imom bo'lganda namozning yengil o'qisin. Chunki jamoat ichida ojiz, kasal, yashangan va ish kuchi bor odamlar bo'ladi. O'zinglar namozni yolg'iz o'qiganda xohlaganinglarcha uzun o'qisanglar bo'laveradi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, imom jamoatga imomatchilik qilganda qisqa surlarni o'qishi, ruku va sajdalarda tasbihni 3 qitim o'qishi bilan namozni yengil o'qishi. Ammo muayyan odamga imomatchilik qilganda bu kishilar namozni uzunroq o'qishga rozi bo'lgan ahvolda namozni uzunroq oldirmay o'qishning yaxshi ekanligi. Ammo hadisda aytilgandek namoz o'quvchilar ichida o'zilik odamlar bo'lganda namozni uzun o'qishning makruh ekanligi. Ikkinchi, islom dinining kishilarga osonlikni ko'zda tutadigan din ekanligi. Namoz o'quvchilarga qiyinchilik bo'lib qolmaslik uchun ularning ig'irchilikni ko'tarib turganligi. 229 hadis. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet kılınır ki, hakikaten Peygamber aleyhisselam özü yaxşı gördüğün amellerini mi kişiler onu kılıverip perez kılınıp kılıştığını ensirep kılmaydı. Buxoriy ve Muslim rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtasi: Peygamber aleyhisselamның dini ishlarda öz ümmetiga ig'ir kelib qolmaslığı, o'rindashga ojizlik qilib qilishdan ensirep ularga aslashtirish, yengillashtirishga erishman ekanligi. 230 hadis. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet kılınır ki, Peygamber aleyhisselam kişilerge köyünüş yüzüden ularını roz tutqanda uzun müddet ağız açmasdan ikinci günü ular roz tutuştan çekilgende sahabeler sen uğlap roz tutsan go deyişti. Peygamber aleyhisselam men sizlerge okşamayman. Men yemesemmu, içmesemmu, bana Allah Taala yegenning içkenning küçükotini berip durdu dedi. Buxoriy ve Muslim rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtasi: hadisdagi cheklashning ma'nosi uzun vaqt arqa-marqa uğlab ro'zishning harom ekanligini, buningdagi hikmat bandaning ojizlashib ketishi, zerikib qolishi va boshqa ibodatlarni ado qilishiga qurbiyatmay qilishining oldini olish uchun ekanligi. Halbuki uda uğlab ro'za tutish Peygamber aleyhisselamning xos aloyiliklaridan biri ekanligi. 231 hadis. Haris ibn Rabi radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan: men namozni uzun o'qimoqchi bo'laman. Namozda turib bolaning yolg'onligini anglasam, anasini bearam qilib qo'ymay deb namozni qisqaroq o'qiyman. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Peygamber aleyhisselamning sahabelerge nihoyat rahimli ekanligi, her daim cho'ng kichik samimilarning ahvoli
amaliy ahvolini nazarga olganligi. 232 hadis. Jundub ibn Abdullah radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhisalom mundoq degan: kimki bomdodni o'qisa, u Alloh taoloning kepilligida bo'lgan bo'ladi. Alloh taolo sizlardan o'z kepilligidagi kishi to'g'riliq hisob ilib qolmasin. Alloh taolo o'z kepilligidagi kishi to'g'riliq hisob ilib qolsa, uning tutib yuzi bilan do'zaxga tashlaydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhimliklari. Hadisdagi afzallik bomdod namoziga xos qilingan, chunki bu bir kunning boshlanishi, kishilarning o'z ojitlari uchun zamonga tirilgan vaqti ekanligi. Ikkinchi, namoz bomdodni tark etish Alloh taolo bilan mo'min o'rtasidagi ahdiga xilof ekanligi. 223 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhisalom mundoq degan: Musulmonlar o'zaro qarindosh, uni ziyon zahmat uchrashdan qo'g'daydi yoki uning boshiga bir musibat kelsa, tasalli beradi va yordamchi bo'ladi degan ma'noda. Bir-biriga zulm qilmaydi va bir-birini tashlab etmaydi. Kimki musulmon qarindoshning oyishidan chiqsa, Alloh taolo uning oyishidan chiqadi. Kimki musulmon qarindoshning oyishiga kelgan ig'irchilikni ko'tarib etsa, Alloh taolo uning boshiga kelgan qiyomat kunining ig'irchiliklarini ko'tarib o'tadi. Kimki bir musulmonning aybini yopsa, qiyomat kuni Alloh taolo uning aybini yopadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 234 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhisalom mundoq degan: Musulmon musulmonning qarindoshidir. U qarindoshiga xiyonat qilmaydi, yolg'onchilik qilmaydi, uni yordamsiz qoldirmaydi. Har qanday bir musulmonning yana bir musulmonning obro'yiga, meliga chiqarishi, qini to'kishi ma'ni qilingan. Taqvolik mana bu yerda, ya'ni dilda o'zining musulmon qarindoshining haqoratligiga, kishining yomon ekanligiga yetirlikdir. Tirmiziy rivoyat qilgan. 235 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom: hasad qilishmanglar va bahoni yuqori qo'yib, xaridorni oldimanglar. Ya'ni yolg'ondan bir odamni xaridor qilib ko'rsatib, mol bahosini o'stirmoqchi bo'lganligini ko'rsatdi. Düşmanlashmanglar, o'zaro rozilashmanglar, bir-biringlarning so'zini buzmanglar. Ey Allohning bandalari, o'zaro qarindosh bo'lib yashanglar. Musulmonning kun tushgan qarinishidir. Musulmon qarinishiga zulm qilmaydi, uni kamsitmaydi, beshiga kun tushganda yordamsiz qoldirmaydi. Taqvolik mana bu yerda, deb ko'kirkiga 3 qatim ishorat qildi. Ondan musulmonning qarinishini haqoratlaganligi shu kishining yomon ekanligi yetarlikdir. Musulmonning qini va mili va obro'yiga chiqilishi haromdir dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhimliklari. Hasadxo'rlikning Alloh taologa bo'yintovlik qilish, qarshilik qilish bo'lib harom ekanligi. Ikkinchi, yolg'ondan bir odamni xaridor qilib ko'rsatib, molni yuqori bahoda sotmoqchi bo'lish aldamchilik bo'lib harom ekanligi. Uchinchi, shariatga uyg'un o'zirsi bo'lgan boshqa xil ahvolda musulmon qarinishiga 3 kundan ortiq gap qilmaslikning harom ekanligi. To'rtinchi, xaridorga o'xshash molni uningdan azam berdiganligi bilan bir odamning savdo-so'miyasini cheklash, chunki bunday qilish kishilar orasida uchilat urug'larini chachadiganligi. 236 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhisalom mundoq degan: sizlardan har qanday bir kishi o'zi yaxshi ko'rgan narsani qarinishig'imi yaxshi ko'rgandila, ondan musulmoni kamil hisoblanadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 237 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhisalom zulm qilg'uchi bo'lsin yoki zulmga uchirg'uchi bo'lsin, qarinishingga yordam qilgan deganda, bir kishi: "Ey Rasululloh, qarinishim zulmga uchirgan bo'lsa, yordam qilarman. Aytib boqqina, zulm qilg'uchiga qanday yordam qilaman?" dedi. Rasululloh: "Uni zulm qilishdan to'sqin. Haqiqatan u uning yordam hisoblanadi" dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Payg'ambar alayhisalomning dastlabki so'zi arablarning jahiliyat davridagi kuchli qabilavozlik, ya'ni qandoqli bo'lsin o'z qabilasinikini to'g'ri deb qaraydigan xohishini bayon qilib, islom dinining bu xil noto'g'ri xohishini inkor qilib, haqqoniyat taraf turishga da'vat qilganligini sharhlab bergan. 238 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhisalom mundoq degan: musulmonning musulmonda 5 turli haqqi bo'ladi. Salomni ilik elish, kasalni yo'qlash, jinozaning orqasidan minish, chaqirgan yerga berish,
ve tüşkürgen kişi elhamdülillah yani cimi hamdu sana Allah Teala hastır dese yerhamukallah yani Allah Teala sana rahmet kılsın deyiş. Buxari ve Müslim rivayet kılgan. Müslim'nin yeni bir rivayetinde Peygamber aleyhisselam Musulmanның musulmanda 6 türlük hakkı buludu. Uçurassan salam bergin, çakırga yerge bargın. Eğer senden nasihat talep kılsan nasihat kılıp koygun. Şükürüp elhamdülillah yani cimi hamdu sana Allah Teala hastır dese yerhamukallah yani Allah Teala sana rahmet kılsın dep cevap kaytırgın. Kesel bolup kalsı yoklığın, ölüp kesse cinası ergeçkin degen deyilgen. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, agar salom qilinuvchi bir odam bo'lsa, uningga salom qaytarish farz ayn hisoblanadi. Navoda salom qilinuvchi jamoat bo'lsa, salom qaytarish farz kifoya hisoblanadi. Ikkinchi, kasalni yo'qlash sunnatdir. Ammo og'rib qolg'uchi, o'riq tuqqan, qulum qo'shna va yer yo'lakka muhtoj kishilar bo'lganda kasal yo'qlash vojib bo'ladi. Uchinchi, jinoza namozi o'qilgan joydan dafn qilingan joyga borguncha jinozaning keyindan akshish farz kifoya hisoblanadi. To'rtinchi, shariatda belgilangan shartlarga uyg'un to'y marosimi chaqirilsa, berish vojib hisoblanadi. Ammo boshqa munosabat bilan chaqirilgan yerlarga berish sunnati muakkada hisoblanadi. Beshinchi, tushkirgan odam alhamdulillah desa, yanadagi odamning buning javoban yerhamukallah deyishini ba'zi ulamolar agar tushkirgichning yanında bir odam bo'lsa, bu farz ayn. Agar jamoat bor yerda bo'lsa, farz kifoya bo'ladi deydi. Ba'zilar bo'lsa mustahab deb qaraydi. 6. Kishi talab qilganda uningga nasihat qilib qo'yishning dinning jumlasidan ekanligi. 239 hadis. Bara ibn Azib radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam bizni mundaq buyurib, 7 ishdan to'sdi. Bizni kasallarni yo'qlashga, jinozaga ergishishga, tushkirib hamda aytquchiga javob qaytarishga, qasam qilg'uchining qasamini o'rlashiga yordam berishga, yaxshi ish qilishga qasam ichishgan bo'lsa shart. Zulmga uchirg'uchiga yordam berishga, chaqirgan yerga berishga, salomni umumlashtirishga buyurdi. Ve bizni altın özük taqashdan, kumush qochlarni yeyishdan va ichishdan, tugillarning egillariga paxta bilan pardozlangan qizil ipaklarni ishlatishdan, sig'ir ipi bilan aralashtirib to'qilgan ipak kiyimlarni kiyishdan, tom va inchika tiloliq ipak kiraxtlarda kiyim kiyishdan chekladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda buyurilgan 7 ishning qatorida yetib ketgan narsani e'lon qilishga buyurdi deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, zulmga uchirg'uchi mayli musulmon va yoki musulmonlar bilan tinch birga yashashga kelishgan kishilar bo'lsin, yordam berishga qodir odamning uningga yordam qilishi lozimligi. Ikkinchi, zulmga uchirg'uchiga yordam qilish, zolimdan uning haqqini ilib o'ziga qaytarib berish bilan bo'lganligi. Uchinchi, mubah va yaxshi ishlar uchun qasam qilgan kishining qasamini o'rnashiga yordam qilish kerakligi. To'rtinchi, hadisni ma'lum bo'ldiki, kumush va oltin qochlarni ishlatishdan hadisdan ma'lum bo'ldiki, kumush va oltin qochlarni ishlatish haromdir. 5. Oltin o'zik taqash, ipak kiyimlarni kiyishning erlarga harom ekanligi. Yaxshilar bog'chisi 152-bab, 28-bab musulmonlarning aybini yepish va zo'ri topilganda ularning ayblarini oshkorlamaslik to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi. Müminler üstüde yaman sözlerinin tarılışını yaktırdıgan adamlar şüphesizki dünya ve ahirette qattiq azapqa qalıdı. Kur'an-ı Kerim Sure Nur 19. ayetinin bir kısmı. 240. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degen. Dünyada bendenin ayıbını yapsa, kıyamet günü Allah Taala onun ayıbını yapıdı. Müslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Bu dünyada bendening aybini yapgan kişinin amaliga yarasha ajrga erishib, Allah Taalaning qiyomat kunida uning aybini yapadiganligi. Bu bo'lsa, Allah Taalaning shu kishini so'roq qilmay turib, gunohini yechirganligi yoki gunohini hech kimga oshkorlamay, so'roq qilib afu qiladiganligi bilan bo'lganligi. 241 hadis. Abu Hureyre radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Men Peygamber aleyhisselamning mundaq deganligini anglagan edim. Ümmetimning her birinin günahı keçirildi. Günahni oshkora qiluvchilarningki bo'lsa kechirilmaydi.
Aşkarlaş degan bir odam kechasi biror gunoh ishni qilgan va Alloh taolo uni yashirgan bo'lsa, u odamning attigini turib, "Voy paloni, oqshom mundaq ishlarni qildim" deb Alloh yashirgan bu ishni oshkorlashidir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, gunohni oshkorlashni maqsad qilib, oshkorlovchilarning gunohining og'irligi. Ikkinchi, Alloh taolo yapqanni oshkorlash Alloh taoloning g'azabini qo'zg'aydiganligi. Gunohiga tavba qilib yapgan kishining gunohini Allohning yopadiganligi. Uchinchi, gunohni oshkorlash alqonni Alloh taoloning payg'ambarini va taqvodor musulmonlarni ko'zga ilmaganlik bo'lganligi. Gunohni oshkorlash Allohni va Alloh taoloning payg'ambarini va taqvodor musulmonlarni ko'zga ilmaganlik bo'lganligi. To'rtinchi, gunohni oshkorlash haromning fasilini buzish va dinni mansitmaslik bo'lganligi. 242 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Agar cho'ra zina qilsa, uning zina qilganligi aniq oshkorlansa, uni shariat bo'yicha jazolasin, uni kamsitmasin. Ondan ikkinchi qatim yana zina qilsa, uni yana jazolasin va haqorat qilmasin. Ondan keyin yana uchinchi qatim zina qilsa, uni qildan eshilgan arg'amchiga bo'lsa-mu setiversin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, hadisda aytilgan cho'rni setitishda cho'qim cho'rning egisi xaridorga cho'rning aybini aytishi buning zo'r ekanligi. Ikkinchi, gunoh o'tkazgan kishini chiroyli va nasab bilan to'g'ri yo'lga qaytarish uchun uningga rahimli bo'lish kerakligi. 243 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalomning oldiga aroq ichgan bir odam keltirildi. Payg'ambar alayhissalom uni uringlar dedi. Abu Hurayra mundaq deydi: Uni ba'zimiz qo'limiz bilan, ba'zimiz oyoqlarimiz bilan va ba'zilarimiz kiyimimiz bilan urdik. U odam ketgan chog'da ba'zi kishilar Alloh taolo seni raso qilayotgay deydi. Payg'ambar alayhissalom undaq demanglar, uningga qarshi shaytonga yordam bermanglar dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Aroq ichishni jazolashda qamcha yoki qo'l yoki kiyim yoki oyoq bilan ursa bo'lganligi. Ikkinchi, gunohkor shariatda belgilangan jazo bilan jazolangandan keyin to'g'ri yo'lda menishiga, xo'rliqdan qutulishiga duo qilishning yaxshi ekanligi, uningga yomonlik tilab duo qilishning shaytonga yordam berganlik bo'lganligi. Uchinchi, Payg'ambar alayhissalomning gunoh qilgan kishini tillamasdan, qarg'amasdan to'g'ri muomala qilganligi. Buning u kishining bundan keyin gunohni tark etishiga turtki bo'lganligi. Yaxshilar bog'chisi 154-bet, 29-bob musulmonlarning g'ashidan chiqish to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Baxtga erishish uchun yaxshi ishlarni qilinglar. Qur'on Karim sura 77-oyatning bir qismi. 244-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Musulmonlar o'zaro qarindosh, bir-biriga zulm qilmaydi va bir-birini tashlab o'tmaydi. Kimki musulmon qarindoshning g'ashidan chiqsa, Alloh taolo uning g'ashidan chiqadi. Kimki musulmon qarindoshning beshiga kelgan ig'irchiliklarni ko'tarib o'tsa, Alloh taolo uning beshiga kelgan qiyomat kunining ig'irchiliklarini ko'tarib o'tadi. Kimki bir musulmonning aybini yapsa, qiyomat kuni Alloh taolo uning aybini yapadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 245-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki dunyo ig'irchiliklaridan bir ig'irchilikni mo'mindan ko'tarib o'tsa, Alloh taolo uningdan qiyomat kunining ig'irchiliklaridan bir ig'irchilikni ko'tarib o'tadi. Kimki qiyinchilik uchirg'uchining qiyinchiligini osonlashtirib bersa, Alloh taolo uningga dunyo va oxiratda osonlik beradi. Kimki bir musulmonning aybini yapsa, Alloh taolo uning dunyo va oxiratda aybini yapadi. Kimki o'z qarinishiga yariylik bo'ladi ekan, Alloh taolo uningga yariylik bo'ladi. Kimki ilm setish uchun yo'l olsa, Alloh taolo uningga jannatning Kimki ilm elish uchun yo'l olsa, Alloh taolo uningga jannatning yo'lini osonlashtirib beradi. Qachonki bir jamoa Alloh taoloning uylaridan bir uyga yig'ilib, Qur'on Karimni o'qisa va o'rgatsa, ularga tinchlik va xotirjamlik yuzlanadi va ularni Alloh taoloning rahmat farishtalari o'rib oladi.
Allah Taala özünün huzuridagilarga uni tilga ilib o'tidi. Amaliy orqada qoldirgan odamni nasibi oldiga chiqara olmaydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, qiyinchilikda qolgan kishiga yordam berib, mushkulni oson qilishning savobi. Ikkinchi, ilm talab qilish uchun tirishning cho'ng savob beriladigan ish ekanligi. Uchinchi, Qur'on Karimni o'rganish va tilovat qilish uchun yig'ilishga rag'batlantirilganligi. To'rtinchi, bandaning haqiqiy baxt saodatga nasabi bilan emas, balki yaxshi amallari bilan erishadiganligi. Beshinchi, musulmonlarning yaxshi ishlar ustida o'zaro hamkorlashishi, yer yo'lakda bo'lishning zarurligi. 30 bab shafaat qilish to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi. Kimki kishilar orasida yaxshi ish uchun shafaat qilsa, uning yaxshi ishdan nasibasi bo'ladi. Qur'on Karim sura Nisa 85-oyatning bir qismi. 246-hadis. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu da rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhisolamning huzuriga biror hojatman kelsa, u billa o'ltirgan kishilarga qarab, shafaat qilinglar, savob topsizlar. Alloh taolo o'z bandalarining tili bilan o'zi yoqtirganini hukm qildirdi, deydi. Muslim va Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi, hojatmanning hojatidan chiqolmaslikdan qat'iy nazar, ajrga erishish uchun shafaat qilishga rag'batlantirilgan. 247-hadis. Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Barira va uning yo'ldoshining vaqasida Barira Hazrat Oysha radhiyallohu anhaning cho'risi bo'lib, Oysha uni ozod qilib etgan. Shuning bilan uning qul eri Mug'isning nikohida davomli turishtirmasligi Bariraning ixtiyorida bo'lgan. Chunki cho'ra bir qulning nikohida turuqliq ozod qilinsa, uning nikohini bekor qilmasligi cho'rning ixtiyorida bo'ladi. Payg'ambar alayhisalom Bariraga "Uning bilan yarashib olsang bo'lmamdi?" dedi. Barira: "Ey Rasululloh, bu buyruqmi?" dedi. Rasululloh: "Yarashtirib qo'y da'vatiman" dedi. Barira: "Mening uningga hojitim yo'q" dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz qarindoshlar, yaxshilar bog'chisi hadis sharif sharhining tarjimasini o'qiyotimiz. 34-bobga kelgan edik. Davomlashtiramiz. Alloh yaxshilik vasila qilsin inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshilar bog'chisi 169-bob, 34-bob ayollarga yaxshi muomalada bo'lish to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: "Ular bilan chiroyli tirikchilik qilinglar." Qur'on Karim sura Nisa 19-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundoq deydi: "Qancha tirishsanglarmi, ayollaringlarga muhabbat va dilning moyilligida barobar muomalada bo'lishga hargiz qodir bo'la olmaysizlar. Shuning uchun birisiga butunlay moyil bo'lib, ikkinchisini eri bordakmi emas, yo'qdakmi emas esib qo'yilgan ayoldek tashlab qo'ymanglar. Agar bu jihatda qusuringlarni tuzasanglar, ya'ni ularga zulm qilishdan saqlansanglar va taqvodor bo'lsanglar, Alloh taolo albatta sizlarga mag'firat qiladi, rahim qiladi." Qur'on Karim sura Nisa 129-oyat. 273-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Ayollarga yaxshi muomalada bo'lishinglarni tavsiya qilaman. Qovurg'ining eng yuqori qismi eng agri keladi. Chunki ayollar agri qovurg'ida yaratilgan. Uni ruslayman desang, sundirib qo'yasan, qo'yib qo'ysang o'z bitib turaveradi." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda ayol kishi qovurg'iga o'xshaydi. Uni tuzlayman desang, sundirib olasan, uningdan foydalanaman desang, agri bitib foydalanaversan deyilgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Muslimning yana bir rivoyatida ayol kishi qovurg'ida yaratilgan, sana hargizmi hamish tuz bo'lib beravermaydi. Foydalanaman desang, agri bitib foydalanaverasan, tuzayman desang, uni sundirib olasan. U qovurg'ining sunishi degan ayolning qo'yib berilishidir deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, takrar holda ayollarga yaxshi muomalada bo'lishga tavsiya qilish zarurligini ko'rsatdi. Chunki ayollar ojiz bo'lib, o'zlariga homiy bo'lgan kishiga muhtoj bo'lganligi. Ikkinchi, ayollarga keng qo'rsoq, apuchan va sevillik bo'lish kerakligi. Uchinchi, islom dinining ayollarga ko'ngil bo'lishi va g'amxo'rlik qilishi jamiyatning sog'lomligi, normalligini saqlash uchun ekanligi. To'rtinchi, erlar ayollarga qaraganda sabrlik, ko'tarilishlik bo'lg'achqa, ularni ayollarning ba'zi bir kamchilik ayblarini ko'tarish va kechirib o'tish kerakligi.
274 hadis. Abdullah ibn Zam'ata radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u payg'ambar alayhissalomning xutbasini angladi. Payg'ambar alayhissalom Salih alayhissalomning tugisini va uni o'ldirgan kishini tilga olib, ayni vaqtda Samudning eng badbaxt odami tugini o'ldirishga oldirdi. Qur'on Karim Sura Shams 12-oyat. degan oyatni o'qib, uningga oldirgan kishi nupuzli odam bo'lib, u kishilar orasidagi ham kuchlik, ham eski odam edi, deb sharhladi. Ondan Rasululloh ayollarni tilga olib, ular to'g'risida nasihat qildi va sizlarning ichinglardagi biringlar o'zining ayolini, qullarini qamchilaganda qamchilamoqchi bo'ldi. Kech kirganda u ayoli bilan bir to'shakda birga bo'lib qolishi mumkin, dedi. Ondan yel qo'yib bergan kishini zongli qilib, ko'yish to'g'risida nasihat qilib, sizlarning biringlar nima uchun o'zimi sodir qilib qo'yadigan ish to'g'risida zongli qilib kuladi, dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: ayol haddidan eshib eri bo'yintovlik qilsa, eri uningga chiroyliqcha va nasihat qilishi. Agar bu kar qilinsa, ondan yengil urib qo'yishning durust ekanligi. Ammo ayolining so'nkini sindirib o'tadigan, uni jarohatlantiradigan darajada urmasligi. Shundaqla ayolining yuzi va beshi urishdan saqlanish kerakligi. 275 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: bir mümin adam yana bir mümin ayolni yomon ko'rmasin. Uningda u kishi yoqtirmaydigan axloqdan birisi tepilsa, yoqtiradigan axloqdanmi birisi tepiladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, erning o'z ayolini yomon ko'rishidan cheklagan. Chunki u ayolining biror xulqini yoqtirmagan bo'lsa, u ayolda yaxshi ko'radigan boshqa xulqmi tepilib qoladi. İkinci, müminning ayoli bilan biror ish ustida talashib qolganda, aldiraqsonlik bilan vaqtlik hissiyotga emas, aqlga tayinib hukm chiqarish lozimligi. 276 hadis. Amr ibn Ahvas Jushami radhiyallohu anhu rivoyat qilib, mundaq deydi: "Men payg'ambar alayhissalomning hajjatul vidoda mundaq deganligini angladim. Agah bo'linglar, ayollarga yaxshi muomala qilinglar. Haqiqatan ular sizlarning oldinglarda qo'linglarga tushgan asirga o'xshaydi. Sizlar ulardan ashuningdan boshqa narsalarga ega bo'la olmaysizlar. Agar ular ochiq-oshkor biror yomon ish sodir qilsa, ular bilan bir to'shakda yotmanglar. Ularni qattiq urmanglar. Agarda sizlarga itoat qilsa, ularni bo'zaq qilmanglar. Agah bo'linglarki, sizlarning ayollaringlarning ustida haqqinglar bor. Ayollaringlarningmi sizlarning ustinglarda haqlari bor. Sizlarning ularning ustidagi haqqinglar yot kishilarni to'shaklaringlarga yo'latmaslik va yot kishilarni uyga kirishga ruxsat qilmaslik. Agah bo'linglar, ularning sizlarning ustinglarga haqqi, ularning kiyim-kechak va yemak-ichmakda yaxshi ta'minlashdir. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: ayolining erining ruxsatisiz yot kishilarni uyga kirgizishining durust emasligi. Ikkinchi, ayoli eriga bo'yintovlik qilmagan ahvolda erning o'z iqtisodiy ahvoliga yarasha ayolini yemak-ichmak, kiyim-kechak bilan ta'minlashning vojib ekanligi. 277 hadis. Muaviya ibn Aydata radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, "Men, ey Allohning rasuli, ayollarimizning bizning ustimizga haqqi nima?" deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom: "Tamoq yegan chog'ingda tamoq bilan ta'minlagan, kiyim kiygan chog'ingda kiyim bilan ta'minlagan va uning yuziga urmagan, uni satlamagin, normal muomalada bo'lgan, so'ri tepilganda bir to'shakda bo'lmasdan uydan boshqa yerga tashlab ketmagan", dedi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: yüzning hurmati bo'lg'achqa yuzga urishdan saqlanish lozimligi. Ikkinchi, ayolni sat gaplar bilan haqoratlamaslik kerakligi. Uchinchi, ayoli haddidan eshib, eriga bo'yintovlik qilsa, uning bilan bir to'shakda yotmaslik ayolini adablashga bir vosita ekanligi. 278 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib, mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Mu'minlar ichidagi eng axloqliklari iymoni eng kamil kishilardir. Sizlarning ichinglardagi ayollaringlarga yaxshi muomala qilganlaringlar eng yaxshi kishilardir." Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: erlarning ayollariga muomala qilishda ochiq chiroy bo'lishi, savrchanlik bilan ish tutishi, azor bermasligi va yaxshilik qilish kerakligi. Ikkinchi, payg'ambar alayhissalomning uydagilarga eng yaxshi muomala qilganligi va ularga eng savrchanlik bilan ish ko'rganligi. 279 hadis. Abdullah ibn Abu Zubab radhiyallohu anhu rivoyat qilib, mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Alloh taolaning ayol bandilarini urmanglar.
Ondan Ömer radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, ayollar erlarga yo'g'onlik qildigan bo'lib ketdi, dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom ularni urushga ruxsat qildi. Ondan keyin nurg'un ayollar erlar ustidan shikoyat qilib, payg'ambar alayhissalomning uyiga kelishga boshladi. Payg'ambar alayhissalom nurg'un ayollar erlarini shikoyat qilib, Muhammadning uyining atrofini aylanib yurdi. O'sha ayollarni ranjitganlar yaxshi kishilar hisoblanmaydi, dedi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, urush vositasi qo'llanish, kang qursoq bo'lish, apuchan bo'lishdek go'zal xulqning aksicha qorni ko'ksining torligini ko'rsatadi. Aisha radhiyallohu anha mundaq degan: Payg'ambar alayhissalom hargizmi ayolini va xizmatchisini urgan emas. Ikkinchi, urushning ayol orasidagi munosabatga ta'sir yetkazadiganligi, yaxshi so'z va nasihat, bir to'shakda yotmaslik qatorliq vositalar kor qilmaganda qo'llanilgan eng oxirgi vosita ekanligi. 280-hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Dunyo degan vaqtliq foydalanadigan narsadir. Dunyodagi foydalanadigan narsalarning eng yaxshisi yaxshi ayoldir. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: erning yaxshi yo'lliq ayolni xotinlikqa tanlashi, uning bu dunyoda baxtli bo'lishiga va Alloh taologa itoat qilishiga yordam berguchi sabab bo'ladiganligi. Bismillah velhamdülillah vessalatu vesselamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Yaxshilar barchasi hadis sharif sharhi va tarjimasini anglab berayotgan qarindoshlar. Biz 31-vaqt kelib to'xtab qolgan 3 kun ibrat yuzasidan o'qimagan bo'ldik kitobni. Her birinlarınki anlık Müslüman kardeşlerden işçiliklerle işinime topqa xitama yollaydigan narsalar yo'q. Hech qaysinglar yomon niyat yo'llamaysizlar. Ama her bir topninki, her bir grupning usulchilik qoidasi bo'ldi. Şununla ra'y qilmasak, texim çoğun işlarga ra'y qilolmaymiz. Kichikkina ishlarga ra'y qilmasak, çoğun ishlarga ra'y qilib bo'lmaydi. Shunlashqa azroq ibrat bo'la degan niyatda 3 kun ders yo'llamadik. Ulug' Ramazon oyida ketib beribdimiz. Alloh taolo ro'zalarimizni qabul qilsin. Mush o'qiyotgan kitobimizdan her bir anlıqçı, okuğucu ve başkalarımızın yetkizgiçi, yolluqçılarga Allah rahmet kılsın ve şu anlığına emel kıldıgan semi'na ve ata'na anıldık ve itaat kıldık degan itaatçan takva mümin Müslümanlardan buluş nasip kılsın. Gepni özüge kelsek, hazır 31. bab kişilerini epleştiriş doğrusida degan babdan başlap ketimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Yaxshilar bag'isi 31. bab kişilerini epleştiriş doğrusida 156. bet. Allah Taala mundaq deydi: Ularning yoshurun söhbetining to'lisida xayriyat yo'qdir. Faqat sadiqaga yoki yaxshilikqa yoki kishilarni epleştirishga amr qilgan kishilarning yoshurun söhbeti buningdan mustasno. Qur'on Karim Sura Nisa 114-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi: Kilishish üzülüp ketishdan yaxshidir. Qur'on Karim Sura Nisa 128-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi: Allah Taaladan qo'rqinglar, ixtilof qilishmay ittifoq bo'lib aranglarni tuzinglar. Qur'on Karim Sura Anfal 1-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi: Müminler hakikaten dinde qarindoshlardir. Urushib qolsa qarindishinglarning orasini tuzinglar. Qur'on Karim Sura Hujurat 10-oyatning bir qismi. 248-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Quyosh chiqib turadigan har kuni odamning har bir o'g'illariga sadaqa berish lozim. Ikki odamning o'rtasida lillah gap qilishmi sadaqadir. Bir kishining ulug'iga minib olishiga yordam berish yoki uning yuk taqinlarini yetkazib berishmi sadaqadir. Yaxshi so'zmi bir sadaqadir. Namoz o'qigan har bir qadammi bir sadaqadir.
va yo'ldan aziyat yetkazadigan biror narsani elib o'tishmi bir sadiqadir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bandaning Alloh taologa shukr qilish yuzasidan har kuni sadiq qilish lozim ekanligi. Sahihul Buxoriy va Sahihul Muslimdagi yana bir hadisda agar kishi ularni qila olmasa, yomonlikdan o'zini tortishimi sadiq hisoblanadi deyilgan. Shukr qilish ikki turlik bo'ladi. Biri shukr vojib, bu farzlarni ado qilish, haromni tark etish bilan bo'ladi. İkincisi şükür mustahab bo'lib, bu zikr tasbihga o'xshash nafli ibodatlar, boshqalarga yordam berish, haqni so'zlash bilan bo'ladi. Hadisda ikkinchi turdagi shukr mustahab ko'z tutilgan. 249-hadis. Ummu Kulsum binti Uqba radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, men Rasulullohning bunday deganligini anglagan edim. Kishilarni adlashtirish uchun yolg'onni qilgan va yoki yolg'on gap yetkazgan odam yolg'onchi hisoblanmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Muslimning yana bir rivoyatida Ummu Kulsum men Rasulullohning bunday deganligini anglagan edim deydi. Urushda kishilarni adlashtirishda va arani tuzash uchun er kishining ayoliga, ayol kishining eriga yolg'on so'zlashiga ruxsat qilingandan boshqa kishilarning yolg'on so'zlashiga ruxsat qilinmagan deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari: aslidan elib aytganda yolg'onchilik harom. Faqat hadisda aytilgan 3 xil ahvolda yolg'on aytishga ruxsat qilingan. Gohida odamning hayotini qutqarishga munosabatli chog'larda yolg'on aytish vojibmi bo'lib qoladi. 250-hadis. Ayşe radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom eshik oldida ikki kishining urushayotganligini angladi. U ikkisining biri yana biridan o'ziga ich og'ritib, gardindagi qarzlarning ba'sini ko'tarishni o'tinatdi. Yana biri bo'lsa, Alloh taolo bilan qasamki, unda qilmayman deydi. Ularning yoniga Rasululloh chiqib, yaxshilik qilmayman deb Alloh taolo bilan qasam qilgan kishi qani dedi. U kishi men bo'laman, ey Rasululloh, u kishi uchun qanday qilish yaxshi bo'lsa shunday qilay dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: hadisda ig'ir kunga qolgan qarzlarga yaxshi muomala qilish va gardindagi qarzni ko'tarishga rag'batlantirilgan. Ikkinchi, yaxshi amallarni qilmaslikka qasam ichishdan cheklagan va a'zolashib qilgan ikki kishining orasini tuzab qo'yishga rag'batlantirilgan. 251-hadis. Abu Abbas Sahli ibn Sa'id Sa'idi radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom Amr ibn Avfning jamoati orasida janjal chiqqanligi xabari yetdi. Rasululloh sahobalarning hamrohligida arasini tuzash uchun chiqdi. Rasululloh u yerda ayol bo'lib qolib, namoz vaqti bo'lib qoldi. Bilal Abu Bakr radhiyallohu anhuning qishiga kelib, "Ey Abu Bakr, Rasululloh ayol bo'lib qoldi. Namozning vaqti bo'ldi. Sen kishilarga imom bo'lib berarsanmi?" dedi. Abu Bakr "Bo'ladi, agar xohlasang" dedi. Bilal namozga takbir aytdi. Abu Bakr oldiga o'tib namozga quloq qoqdi. Kishilarmi quloq qoqdi. Rasululloh kelib saflarning ichidan mengib o'tib, oldingi safga berib turdi. Shuning bilan kishilar chavoq chelishga boshladi. Abu Bakr namozda atrofiga qaramadi. Kishilar chavoq chelavergandan keyin Abu Bakr keynab qaradi. Rasululloh uningga namozini o'qiyvergan deb ishorat qildi. Abu Bakr radhiyallohu anhu qo'lini ko'tarib Alloh taologa hamd aytib, orqacha keyinib birinchi safda turdi. Rasululloh oldiga o'tib kishilarga namozni o'qib berdi. Rasululloh namozdan farog' bo'lgandan keyin kishilarga qarab, "Ey xaloyiq, sizlarga namozda biror ish bo'lsa, chavoq chalinglar nimasi? Chavoq faqat ayollarga xosdir. Bir kishiga namozda biror ish bo'lsa, subhanalloh, ya'ni Alloh taolo pokdir desin. Qanday bir odam subhanallohni anglasa qaraydi. Abu Bakr, men sana ishorat qilgan chog'da kishilarga namoz o'qib berishdan sana nima to'sqinlik qildi?" dedi. Abu Bakr radhiyallohu anhu Abu Quhafaning o'g'li Rasulullohning oldida kishilarga namoz o'qib berishga loyiq emasdir dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, kishilar orasini tuzab qo'yishga oldirashning yaxshi ekanligi, imomning ularga bosh bo'lib shunday qilish kerakligi. Ikkinchi, bir namozga ikki imomning ilgari bo'lib imomlik qilishning durust ekanligi. Uchinchi, Abu Bakr radhiyallohu anhuning fazilati. To'rtinchi, namoz o'qishning o'zirlik ahvolda ba'zi bir ushaq harakatlarni qilishning durustligi, ammo uning ko'p bo'lib ketmasligi, namoz o'qishning maqsadini ifodalash uchun ishorat qilishga bo'ldiganligi.
Yaxşılar bağçısı 158. bet 32. bab. Aciz, namrat ve namsız Müslümanların fazileti doğrusunda. Allah Teala mundaq deydi. Sen Perverdigarının razılığını tilep, ettigen akşamda onun ibadet kıldıqanlar, yani aciz, kembegal Müslümanlar bilen sevirçan bulgan aldı billi bulgan. Hayatı dünyanın zibu zinnetini, yani müşriklerinin çoğunlarının söhbetini dep, ularını közge olmaya kalmagın. Kur'an-ı Kerim Sure Kehf 28. ayetinin bir kısmı. 252. hadis. Haris İbni Vehbe radıyallahu anhudur rivayet kılınudu ki, men Resulullah'ın mundaq degenligini anlagan. Men sizlerge ehli cennetini dep bereymi? Ular aciz, bozak kişilerdir. Eğer ular Allah Taala'nın merhametini ümit kılıp qasam kılsa, Allah Taala ularning degenini berdi. Men sizlerge dozaq ehlini dep bereymi? Ular qopal, körenglep maňadygan akavur kişilerdir. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktalary: 1. Qopallık ve akavurlukdan çekleş. 2. Müslümanlarning kemter kichik beyil boluş lazımlığı. 253. hadis. Ebu Abbas Sahl ibn Sa'id Sa'idi radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselamның aldıdan bir kişi ötdi. Peygamber aleyhisselam yeni turgan adamdan, "Ma bu ötüp ketayotgan adamga qanday qaraysan?" deb so'radi. Bu bir islizad adam. Allah Taala qasam qilamanki, agar u o'ylanmoqchi bo'lsa, albatta xotin ola oladi. Agar shafaat qilsa, albatta shafaat qabul qilinadi dedi. Sahl mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam yuqorqi gapni anglab sukut qildi. Uningcha uning oldidan yana bir odam o'tdi. Peygamber aleyhisselam el qiyinda o'tirgan odamdan, "Bu odamga qanday qaraysan?" deb so'radi. U, "Ey Rasulullah, bu musulmonlardan bir paqir odam. Agar u o'ylanmoqchi bo'lsa, albatta xotin ola olmaydi. Agar shafaat qilsa, albatta shafaat qabul qilinmaydi. Agar so'zlasa, albatta boshqalar uning gapiga quloq solmaydi" dedi. Peygamber aleyhisselam, "Bu paqir odam hali qadak sansanoqsiz islizada odamni yaxshi" dedi. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktalary: 1. Kembegal, namsiz kişilerini kemsitmeslik gerekligi. Ularning boy ve şan şöhretli kişilerden afzal bo'lishi mumkinligi. 2. İnsanның qadri qimmati Kur'an-ı Kerim'de Allah Taala'nın haqiqatan eng taqvodor bo'lganlaringlar Allohning dargohida eng hurmatli hisoblanasizlar deganidek, uning nasabi yoki xalq orasida obro' inoati bilan emas, balki taqvodorligi bilan o'lsindiganligi. 3. Gerçi namrat bo'lsa-mu, taqvodor, solih kishilarga nikohlanishga rag'batlantirilganligi. 4. Faqat bu dunyoda xo'ja bo'lib, ustun bo'lishning musulmonlar jamoasiga hech qanday foydasi yo'qligi. Aksicha dunyolikdan nisibdor bo'lolmagan odam yaxshi amallar va taqvolik bilan o'rnini to'ldira oladiganligi. 254. hadis. Abu Said Hudri radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Mende cennet bilen dozaq munozalashib qoldi. Dozaq mende zo'miganlar ve mutakabbirlar var" dedi. Cennet mende kişilerinin acizleri ve miskinleri var dedi. Allah Taala ularning orasida hukm qilib, "Cennet, sen mening rahmetim. Men sen arqali xoligan kishilarga rahim qilaman. Dozaq, sen bo'lsang mening azobim. Sen arqali xoligan kishilarni azoblayman ve ikkinlarni to'shqizish mening qilishga tegishli ishim" degan. Müslim rivayet qilgan. Hadisning mühim noktalary: 1. Allah Taala'nın kişilerge haq bilen gumrohlik yo'lini aniq bayon qilib ko'rsatgandan keyin qaysi yo'lda mengishni ularning ixtiyoriga qo'yganligi. Kishilarning bir turkumining o'z ixtiyori bilan yomonlik yo'lini tanlab, oqibatda do'zaxga loyiq bo'lganligi. Yana bir turkumning o'z ixtiyori bilan yaxshilik yo'lini tanlab, jannatga loyiq bo'lganligi. Allah Taala'nın shular bilan jannat va do'zaxni to'ldirganligi. 2. Namrat, aciz müminlerge cennet bilen xushxabar berilganligi. Akavur zalimlarga do'zaxga kirish bilan azob va'da qilinganligi. 255. hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Qiyomat kuni yo'g'on semiz bir odam keltiriladi. Allah Taala'nın nazarida uning qoshining qanchalikmi e'tibori bo'lmaydi." Bukhari ve Müslim rivayet qilgan. Hadisning mühim noktası: Kıyamet günüde insanın qadr qimmati tashqi shakli, ko'rinishi bilan, amallari bilan bo'ldiganligi.
256 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, masjidni supuradigan bir qora tanlik ayol bor edi yoki bir yosh bola bor edi. Qaysi ekanligi rivoyat qiluvchining esida yo'q. U yo'qolib ketib edi. Rasululloh u ayolni yoki yosh bolani so'radi. Kishilar u o'lib ketdi dedi. Rasululloh sizlar nimishqa meni xabardor qilib qo'ymadinglar dedi. Kishilar uni kichik ish sanagandek qilatdi. Rasululloh meni uning tuproqqa boshlab beringlar dedi. Kishilar Rasulullohni boshlab apardi. Rasululloh uning uchun namoz o'qidi. Ondan keyin haqiqatan bu qabrlar yotqinlar uchun qorong'ulik bilan to'shib ketgandir. Shubhasizki, Alloh taolo mening ularga o'qigan namozimning barakati bilan ularning qabrlarini nurlantirdi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Masjidlarni tozalashning fazli savobi. 2. Payg'ambar alayhissalomning kamtarligi, do'stlari va xizmatchilarining ahvolini so'rab turganligi. 3. Yaxshi kishilarning janoza namoziga hozir bo'lishga rag'batlantirish, janoza namoziga hozir bo'la olmagan odamning mayit dafn qilinib bo'lgandan keyin bo'lsa-mu, janoza namozi o'qishga bo'lganligi. 257 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib, mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Ishik oldida tentirab yurgan, sochlari paqpaygan, bosh ko'zini to'p besib ketgan nurg'un kishilar borki, ular Alloh taolo bilan qasam qilsa, Alloh taolo ularning qasamini ishga oshirib beradi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Alloh taoloning bandalarining tashqi ko'rinishiga emas, qalbi va amallarga qaraydiganligi. 2. İnsanның niyetini durust qilishi va amallarini tuzashga tashqi ko'rinishiga va kiyinishlarga ahamiyat bergandan bekrek ahamiyat berish lozimligi. 3. İnsanның qadri qimmati tashqi ko'rinishi, nasab yoki mol dunyosi bilan emas, amallari bilan o'lchanadiganligi. 258 hadis. Osama radhiyallohu anhu rivoyat qilib, mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Men jannatning ishkida turdim. Cennetga kirganlarning to'lisi miskillar ekan. Davlatmanlar miskillardan keyin kirishni to'xtatilib qo'yilibdi. Do'zaxiylar bo'lsa do'zaxga kirishga hukm qilinibdi. Men do'zax ishkida turdim. Uningga kirganlarning ko'pinchisi ayollar ekan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Payg'ambar alayhissalomning do'zax va jannat ahlining ahvolida g'ayb ilmdan xabar berganligi. 2. Miskinlar va yaxshi amallarni qilgan kishilarning jannat ahli ekanligi. 3. Qiyomat kunida insonga yaxshi amallardan boshqa mol dunyo va farzandlarning asqatmaydiganligi. 4. Hadisda aytilgan ayollar bo'lsa, Alloh taoloning amriga osiylik qilganlar, Alloh taoloning haqqini ado qilmaganlar, yaxshilik va xayr ishlarni inkor qilgan ayollardir. 259 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib, mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Büşükdiki çığda faqat 3 buvaq so'zlagan. Ularning biri Maryam o'g'li Isa alayhissalomdir. Ikkinchisi Jurayjning vaqaligi buvaqdir. Jurayj bo'lsa bir abid kishi edi. U maxsus ibodatxonadan birini silib shu yerda turardi. Bir kuni apasi u namoz o'qiyotgan vaqtda kelib Jurayj deb chaqirdi. Jurayj ichida: "Ey Rabbim, anamga javob qaytaramu, namozimni davomlashtirayveraymi?" deb oxir namozini davomlashtirayverdi. Anasi ketib qoldi. Jurayj ertasiga namoz o'qiyotganda anasi kelib Jurayj deb chaqirdi. Jurayj: "Ey Rabbim, anamga javob qaytaraymi yoki namozimni o'qiyveraymi?" deb oxir namozini davomlashtirayverdi. Ertasi bu ahvol takrorlandi. Shuning bilan anasi: "Ey Alloh, Jurayj buzuq xotinlarning yuziga qaramaguncha uning jinini olma, ya'ni bir tuhmat giriftar bo'lsin" deb beddua qildi. Bani Isroil qavmi orasida Jurayjning qilgan ibodatlar to'g'risida gap so'zlar bo'lib turardi. Shoyliqligi bilan tanglik bir buzuq xotin bo'lib, u agar xohlasanglar men yo'ldan chiqaray deb Jurayjni har xil usullar bilan o'ziga qaratmoqchi bo'ldi. Jurayj uning damiga tushmadi. Bu xotin Jurayjning ibodatxonasida turgan bir padishning yoniga kelib, uni o'ziga qaratib oldi. Padichi uningga chiqilib qo'ydi. Shuning bilan u amillar bo'lib qoldi. Bola tug'ilganda u xotin bolani Jurayjdan bo'lgan deb turib oldi. Kishilar Jurayjning ibodatxonasini tortib chiqarib, ibodatxonasini chiqib, uni dumbaliga o'tirdi. Jurayj: "Bu nima qilganinglar?" dedi. Kishilar: "Sen bu xotin bilan zina qilib ekansan. Sendan u bolani tug'ibdi" dedi. Jurayj: "Qani u bola" dedi. Bolani akilishdi. Jurayj: "Meni qo'yib beringlar, namoz o'qilay" deb namoz o'qidi. Namozni o'qib bo'lib, bolaning yoniga kelib, bolaning qo'rsiqiga qo'lini sanjib turib: "Ey bolam,
Ey bala, atan kim? Devidi bala palağını padıçı dep cevap verdi. Kişiler Cüreyj'nin etrafı oluşup, Cüreyj'nin söygülü, onun kollarını berden sürkep, tevarak oturdu. Ular, sana altından bir ibadetxana selip bireyli, devidi Cüreyj. Yak, menin ibadetxanamni laydın qayta burun qilak selip biringlar, dedi. Kişiler şundak kıldı. Üçüncüsü, anasını imam atkan küçük bala var idi. Onun anası isil, çıraylık atqa menip ötüp ketiyatkan kelişken bir kişini görüp, ey Allah, balamni muş kişide kılgın dedi. Bala emiştin toktap, elik kişi qarap yakıp, ey Allah, meni bu kişide kılmıgın da koyup anasını emi verdi. Ebu Hüreyre, Peygamber Aleyhisselam'ın o balının emişini söyletlep, körsetkiş barmıqını ağzılık selip, şorap körsetkeldi ki, hazırqadak göz onunda turuptu, dedi. Peygamber Aleyhisselam mundaq dedi. Ana balı ikisi kişiler zina kıldın, oğulluk kıldın dep urvatkan bir kızın elinden öttü. O kız bolsa Allah Taala maň kifayedir, Allah Taala nemge yaxşı vekil deydi. Bunu görgen ana, ey Allah, balamni bu kızda kılıp koymagan dedi. Bala emişini toxtup o kız qarap, ey Allah, meni muş kızda kılıp koygan dedi. Ana balı ikkeylem bolatkan işler üstüde gep dolaşıp kaldı. Anisi, kilişken bir adam ötüydü. Balamni muş kişide kılsan dep dua kılsam, ey Allah, meni o kişide kılmagan, kılıp koymagan deysen. Kişiler bir dedekni zina kıldın, oğulluk kıldın dep urup dumbalı ödü. Ey Allah, balamni bu kızda kılıp koymagan desem, ey Allah, meni şu kızda kılıp koygan deysen go degende bala. Sen degen elik adam bolsa zomiger kişiydi. Şuna, ey Allah, meni muş kişide kılıp koymagan dedim. Kişiler zina kıldın, oğulluk kıldın dep eyiplegenlik kız bolsa zina kılmagan, oğulluk kılmagan pak kız idi. Şuna men ey Allah, meni aşu kızda kılıp koygan dedim, dedi. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları. Birinci, nafil namaz okuvatqanda anası çağırsa derhal cevap qaytırış lazımlıqı. Çünkü nafil ibadet bolsa sünnet, anaq cevap qaytırış bolsa vacip ekanligi. İkinci, hadiste erlerden, ayollardan bolsun salih takva bendelerinin kuluğa Allah Taala bəzi karametlerini xas kıldıqanlıqı ve peygamberlerden möcüzələrinin meydana keldiqanlıqı. Üçüncü, ata-anaga yaxşılık qilishning fazli savabı. Yaxşılar bağçısı 164. bet 33. bab yetim oğul ve yetim kızlarının 5. sıylaş, miskin, dili sonuq kişilerge yaxşılık qilish, şefkat qilish, ular bilen kemtar muamele bolup, ularni qanat astığı elish to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi. Müminlerge kemtar bolgun. Kur'an-ı Kerim Sure Hicr 88. ayetinin bir kısmı. Allah Taala yana mundaq deydi. Sen Perverdigarыңның razıqын tilep, Etigen akşamda onunla ibadet kıldıqanlar, yani aciz, kembag'al musulmonlar bilen savirchan bolgan alda billi bolgan. Hayati dünyanın zıbı-zinetlerini, yani müşriklarning çoğlarının söhbetini dep, ularni közge ilmay kalmagın. Kur'an-ı Kerim Sure Kehf 28. ayet. Allah Taala yana mundaq deydi. Yetimni harlama, sailga qo'pollik qilma. Kur'an-ı Kerim Sure Zuha 9. 10. ayet. Allah Taala yana mundaq deydi. Dinni inkar qilgan adamni ko'rdingmi? U yetimni dushkanlaydigan, miskinga tamoq berishni targ'ib qilmaydigan adamdir. Kur'an-ı Kerim Sure Maun 1. 2. 3. ayetler. 260. hadis. Said ibn Abu Waqqas radhiyallahu anhudan rivayet qilinadi ki, biz 6 kişi Peygamber aleyhisselam bilen birga edik. Müşrikler Peygamber aleyhisselamga ularni qo'g'lab etkin, ular bizler bilen birga o'ltirishga jur'at qilolmasin dedi. Bu 6 kişi men, İbn Mas'ud, Huzayl qabilasidan bir kişi, Bilal ve yana men ismini atamaydigan 2 kişiden ibaret idi. Ondan Peygamber aleyhisselamның ko'nglidan Allah Taala xohlagan narsalar keçti. Diliga ketganni o'z-o'ziga deb ko'rdi. Shu chaqda Allah Taala bu oyatni nozil qildi. Allah Taala'nın razıqını tilep, ettigen akşamda Perverdigarınga ibadet qildiganlarni yanından qo'llab etmegen. Kur'an-ı Kerim Sure En'am 52. ayetinin bir kısmı. Müslim rivayet qilgan. Hadisning mühim noktaları. Birinci, kambag'al miskinlarning eng dastlab Peygamber aleyhisselamның davetini qabul qilib, İslam diniga kirgan kishilar ekanligi. İkinci, salih, taqvodor kishilarni hurmatlash, ularga azar berdigan, aziyat yetkazadigan ishlardan saqlanish lozimligi. Chunki ularga azar berish Allah Taolaning g'azabini keltiradiganligi. Üçüncü, kishilarni mol mulki va obro'y inoatiga emas,
dini ve imana qarab hürmetleş, qadirleş gerekligi. 4. İslam davetinin dastlabki mezgillerinden başlapla İslam dininde kişilerinin insani kıymette beraber ekanligi amaliyotga tatbiqlanganligi. 5. İslam dini Allah Taala'nın cemi insanlarga tushirgan dini bulup, bir adamning yana bir adamdan mal dünya ve şan şöhret bilen emas, taqvodorlik ve yaxshi amallar bilan ortiq bo'lganligi. 261 hadis. Abu Hurayra Aiz ibn Amr Muzanni radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Abu Hurayra bolsa Rizvan beyti qatnaşqanlardan idi. Salman, Suayb ve Bilal qatarlıq bir qancha kişinin qışığa Abu Sufyan keldi. Ondan ular Allah Taala'nın qilishleri Allah Taala'nın düşmanını tegishli ravishda chapalmadi deyishdi. Abu Bakr radıyallahu anhu, sizlar bu so'zni Qurayshning sardori va katta o'shig'damsizlar dedi. Ondan Abu Bakr radıyallahu anhu Peygamber aleyhisselamның qışığa kelib, uni bu gapdan xabarlandirdi. Peygamber aleyhisselam, ey Abu Bakr, sen ularning açıqını keltirib qo'ygan bo'lishing mumkin. Ularni g'azablantirib qo'ysang, Allah Taala'ni g'azablantirib qo'ygan bo'lasan, dedi. Abu Bakr ularning qışığı berib, ey qarindoshlar, sizlar xafa bo'ldinglarmi? dedi. Ular, yo'q ey qarindoshim, Allah Taala seni mag'firat qilsin, dedi. Müslim rivayet qilgan. Hadisning mühim noktaları, müminlerge mehriban, mulayim bo'lish lozimligi. 2. Hadisda tilga ilingan Salman Farisi, Suhayb ve Bilal'ning fazli ve o'rnining yuqorligi. 3. Allah Taala yo'lidagi qarindoshlarning o'zaro ba'zilarining so'zlarini yaxshi tarafga burab tushunganligi. 262 hadis. Sa'd ibn Sa'd Sa'idi radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam, men yetimni boqquchi odam bilan jannatda mushundaq yaqin turaman deb ko'rsatkich barmoqi bilan o'ttira barmoqining orasini echib ko'rsatgan. Buxoriy rivoyat qilgan. 263 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Mayli to'qqining yoki yot bo'lsin, yetimlarni boqquchi bilan men jannatda mushundaq yaqin turaman degan. Hadis rivayet qiluvchi Malik ibn Anas ko'rsatkich barmoqi bilan o'ttir barmoqining orasini echib ko'rsatgan. Muslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Yetimning mol-mulkini qo'g'dash va uningga ami bo'lishga rag'batlantirgan. 2. Ibn Battal mundaq deydi. Bu hadisni anglagan har qanday bir odam shunday qilishga qiziqadi. Chunki oxiratda Peygamber aleyhisselamning hamrohi bo'lishdan afzalroq o'rin yo'q. 264 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Başqalarının oldidan 1-2 tal xurma ve 1-2 lokma taam bilan qaytgan odam miskin emas, haqiqiy miskin degan tilamchilikdan o'zini tortgan odamdir. Yana bir rivayette kişilerini aylanib yurib 1-2 lokma ve 1-2 tal xurma bersa qaytib ketgan odam miskin emas. Miskin degan o'zini behojat qiluvdak boylikqa ega emas, lekin uning miskinligini boshqalar sezmaydigan, boshqalar sadiqin bermaydigan, tilamchilikmi qilmaydigan kishilardir deyilgan. Buxoriy ve Muslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Xattabi ve boshqalar mundaq deydi. Hadisda aytilgan kishilardan tilaydigan tilamchiga zakat bo'ladi. Shuning bilan behojat bo'lib, miskin deb atalmaydi. Balki kishilardan hayo qilib tilamaydigan kishi kambag'al petib turaverdi. Ana shu kishi miskin deb atalishga loyiqdir. 2. Kishilardan tilashning yaxshi ish emasligi. 3. Hadisda kishi ayoli bo'lishga rag'batlantirilgan. 265 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam tul xotullarga ve miskinlerge hayri işten kılgıçıga Allah Taala'nın yolunda cihat kılgıçının yaki keçisi ibadet kılıp gündüz roz tutuşunun savabı buludu deyilgen. Buxoriy ve Muslim rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtalari. Tul xotun ve miskinlerinin ağaldın haber eliş, sevr qilish, nefsi ve şeytan bilan kurash qilish talab qilingan ish bo'lg'achqa, tul xotun ve miskinlerinin ağaldın haber algıçılar Allah Taala yolunda cihat qilguvchi mujohidga o'xshatilgan. 2. Acizlarning ig'irchiliklarni ko'tarib o'tish, hojatlarini o'rinlab berishga rag'batlantirilgan. 3. Ibodatning barliq yaxshi amallarini o'z ichiga olganligi. 266 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Taamning yamini to'yning taamidir. Uningga kelishni xohlaydigan kishilar, ya'ni miskinlar chaqirilmay, kelishni xohlamaydigan kishilar, ya'ni boylar chaqiriladi.
Kimki chaqirgan yerga bormasa, Alloh taolo va Alloh taoloning rasuliga asi bo'lgan bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda uningga boylar chaqirilib, kambag'allar chaqirilmagan to'yning taomi eng yomon taomdir deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari. To'yga chaqirilsa berish vojib, ammo boshqa munosabat bilan chaqirilgan yerlarga berish mandubdir. Biroq shu shart bilan ekanki, to'yda shariatda cheklangan aroq-sharob, o'yin tomoshalar bo'lmasligi kerak. Ikkinchi, Payg'ambar alayhisolamning o'zidan keyingi davrlarda faqat boylar to'yga chaqirilgan bo'lganlikdan oldin ola xabar berganligi. Uchinchi, kambag'allarning holiga yetish, ularga muloyim bo'lish kerakligi. To'rtinchi, boylarni boy bo'lgani uchunla ulug'lashning to'g'ri emasligi. 267 hadis Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki ikki qizni balog'atga yetkichilik bekitib cho'ng qilsa, qiyomat kuni u men bilan mushundoq keladi, deb o'zining barmoqlarini juplab ko'rsatdi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, qizlarni beqib, ularga yaxshilik qilishning fazli savobi. Ikkinchi, qizlarini obdan tarbiyalab, qatorga qo'shishning ota-onasining jannatga kirish va oxiratlik martabasining yuqori bo'lishiga sabab bo'lgan ish ekanligi. 268 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, mening qishimga bir ayol ikki qizi bilan kirib bir narsa so'radi. Men bir xurmadan boshqa hech narsa topolmadim. Uni ayolga berdim. U ayol uni o'ttirisini ikki qilib, ikki qiziga berdi. U ayol uningni yemedi. Ondan o'rnidan turib chiqib ketdi. Payg'ambar alayhisalom kirganda uningga bu ishni deb berdim. Payg'ambar alayhisalom kimki mushunda qizlar bilan sinilib, u kishi ularga yaxshilik qilgan bo'lsa, u qizlar u kishi uchun do'zaxdan parda bo'ladi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Qizlarni beqib obdan tarbiyalashning shu kishini do'zaxdan saqlaydigan, xatoliklarni o'chiradigan savobli ish ekanligi. 269 hadis. Aisha radhiyallohu anha sin rivoyat qilinadiki, mening qishimga ikki qizini ko'tarib olgan bir miskin ayol kirdi. Men uningga 3 tal xurma berdim. U ayol ikki qiziga birdan xurmani berdi. Birini o'zi yeyish uchun og'ziga opirdi, ikki qiz unimi yegizib qo'yishni talab qildi. U ayol unimi o ikkisiga yegizib qo'ydi. Men uning ishidan ajablanib bu ishni Payg'ambar alayhisalomga so'zlab berdim. Payg'ambar alayhisalom haqiqatan shu ishning sababi bilan Alloh taolo u ayolga jannatni tegishli qildi yoki uni do'zaxdan xalos qildi dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Mo'min odamning Parvardigoriga bo'lgan iymonining va Alloh taoloning va'dasiga va savobiga bo'lgan ishonchning rostligini ko'rsatib beradigan sadiqaning fazilati. Ikkinchi, ayolining erining umumiy va ayrim ruxsati bo'yicha erining mol-mulkidan sadiqa qilishning durust ekanligi. Buning uchun ayol va uning erining o'xshash ajr savobga ega bo'lganligi. Uchinchi, onaning bolalariga bo'lgan cho'nqur mehr va kuyimchanligi. To'rtinchi, jahiliyat davrida arablar qiz to'qishni yomon ko'rardi. Qiz boqlarni ko'mitadigan qabih odat bor edi. Islom dini bu xil qabih qilmishga radiya berib, qizlarni yaxshi tarbiyalash shu kishining jannatga kirishiga sabab bo'lganligini bayon qildi. 270 hadis. Xuvaylid ibn Amr Xozai radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhisalom mundaq degan: "Ey Alloh, men yetim va tul ayoldan." 270 hadis. Xuvaylid ibn Amr Xozai radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhisalom mundaq degan: "Ey Alloh, men yetim va tul ayoldan iborat ikki ojizning haqqiga chaqilishdan qattiq ogohlantirman." Nasai rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, yetimga va tul ayolga har qanday ravishda o'g'il qo'yishdan ogohlantirgan. Ikkinchi, yetim va tul ayol ojizlar bo'lib, hamma ishlarida Alloh taologa yuzlanib, Alloh taolodan yordam tilaydiganlik uchun ularga zulm qilguvchining Alloh taoloning amriga qarshi chiqqanligi bo'lib, Alloh taoloning azobiga duchor bo'lganligi. 271 hadis. Mus'ab ibn Sa'id ibn Waqqas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Sa'id o'zining to'yan kishilardan o'zini ustun chalganda Payg'ambar alayhisalom sizlarning oranglardagi ojiz kishilarning barakatidan Alloh sizlarga madad qilib turadi va rizqinglarni berib turadi dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. 272 hadis. Abu Darda Uvaymir radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: "Men Payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini anglagan edim. Meni ojiz kishilarning ishidan tepinglar. Haqiqatan sizlarning ichinglardagi ojiz kishilarning barakatidan rizq beriladi va madad beriladi." Abu Davud rivoyat qilgan.
Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, ojizlar dunyo maishatlaridan yiroq, qalbi dunyoning rohat barogatlaridan xoli bo'lg'achqa, ibodatda texim ixlosman ekanligi, hamma ishlarda bir Alloh taolodan yordam tilaydiganligi. Ikkinchi, kamtar bo'lish, o'zini boshqalardan ustun chog'lamaslik lozimligi. Uchinchi, kuchliklar o'zining kuchi bilan, ojizlar ixlosi va Alloh taologa yo'linishi bilan ustun bo'ladiganligi. Yaxshilar bog'chisi 173 bet 35 bob erning ayolining ustidagi haqqi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Erlar ayollarning amillaridir. Bu Alloh taoloning ularning ba'sini ba'sidan, ya'ni erlarning kuch-quvvat, g'azotga chiqish qatorliq jihatlarda ayollardan ortiq qilganligidandir va erlarning o'z pul-mollarini sarf qilganligidandir. Ya'ni ayollarning nafaqasi erlarning zimmasiga yuklanganligidir. Yaxshi ayollar itoat qiluvchilardir. Erlari yanada bo'lmagan chog'larda Alloh taoloning panohida erlarining haqlarini saqlovchilardir. Qur'on Karim Sura Nisa 34-oyatning bir qismi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Har kishi o'zining ayolini billa bo'lishga to'shakka chaqirsa, ayol unumay xafa bo'lib yetib qolsa, farishtalar u ayolga tong otqicha la'nat o'qiydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda agar bir ayol o'zining eri bilan billa bo'lishdan bosh tortib yetib qolsa, farishtalar u ayolga tong otqicha la'nat o'qiydi deyilgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda jinim ilkir bo'lgan zot bilan qasamki, agar bir ayolini to'shakka chaqirsa, ayol unumasa, osmondagi hammani yaratquchi zot u ayolga g'azab qiladi, toki u ayoldan rozi bo'lmoqchilik deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, ayolning o'zillik bo'lmagan ahvolda eriga itoat qilish lozimligi, o'zirsiz holda erini rad qilish Alloh taoloning rahmatidan yiroq qilib qo'yadigan gunoh ekanligi. Ikkinchi, ayolining erining talabini rad qilishi erning bir gunoh o'tkazib qo'yishiga sabab bo'lib qolganligi. 282 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Eri yanada bor holatda uning ruxsatini olmay turib, nafl ro'za tutish ayol kishiga durust bo'lmaydi. Va bir kishini erining ruxsatsiz uyga kirishga ruxsat qilishi durust bo'lmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, ayolning erining roziligini olmay turib, nafl ro'za tutishi haram ekanligi. Chunki buningda erning ayoli ustidagi haqqi zoyi bo'lib ketadiganligi. Ikkinchi, ayolning erining ruxsatsiz yot odamni uyga kirgizishning to'g'ri emasligi. 283 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: Sizlarning ammanglar podachi, sizlarning ammanglar podanglar to'g'riliq so'roq qilinasizlar. Xalifami podachi, har bir odammi o'z ahliga podachidir va ayol kishimi erining uyiga va uning bolalariga podachi. Sizlarning ammanglar podachi, sizlarning ammanglar o'z podalaringlardan so'roq qilinasizlar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Jamiyatning har bir a'zosining ado qilishga tegishli mas'uliyati borligi. Ikkinchi, ayolning iffetli bo'lishi, erining mol-mulkini obdan saqlash kerakligi. Uchinchi, ayol ikkisi hayotdagi hamrohlar bo'lib, her ikkisining o'z ustidagi mas'uliyatini va bir-birining haqqini ado qilish lozimligi. 284 hadis. Talqa ibn Ali radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Agar bir o'zining ayolini hojat uchun chaqirsa, u ayol tunur beshida bo'lsin kelsin. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Erning ayoli ustidagi haqqining cho'ngligi. Ikkinchi, ayolning o'z imkoniyati doirasida Alloh taolo vojib qilgan ishlarda eriga itoat qilishi va rozi qilish lozimligi. 285 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: Agar men bir kishini yana bir kishiga hurmat qilish yuzasidan sajda qilish buyurgan bo'lsam, shaksiz ayol kishini eriga sajda qilishga buyurdim. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, ayolning erining haqqini ado qilishi va eriga itoat qilishning zarurligi. Ikkinchi, faqat Allohla banda sajda qilishga loyiq zot ekanligi. 286 hadis. Ummu Salama radhiyallohu anha rivoyat qilib bundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: Qandoq bir ayol eri uningdan rozi bo'lgan holat o'lib ketsa, jannatga kirdi. Tirmiziy rivoyat qilgan.
Hadisning muhim nuqtasi: ayol mümin alda vafot bo'lsa, erining haqqini ado qilgan, uni rozi qilgan bo'lsa, jannatga kirdiganligi. Bu Alloh taoloning shu ayolning gunohlarini mag'firat qilganligi yoki uningdan rozi bo'lganligidan bo'lgan bo'lishi mumkinligi. 287-hadis. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: agar bir ayol bu dunyoda eriga aziyat yetkazsa, u erning u dunyodagi o'rpadlardan bo'lgan ayoli u eriga aziyat yetkazsa, ayoli u ayolga: o'lgur, uningga aziyat yetkazma, u sening qishingda bir mehmondir, u seningdan ayrilib bizlarning qishimizga keladigan ozliq vaqt qoldi deydi. Termiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: ayol kishining naqd holda eriga azor berishdan ogohlantirilgan. 288-hadis. Osama bin Zayd radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: men erlarga ayollardan qattiqroq bir sinoqni qo'yib ketmadim. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: erlar ayollarga moyil bo'lganligi va shu sababli ba'zi gunohlarni o'tkazib qo'yganligi uchun erlarni ayollar bilan sinash ularga nisbatan og'ir sinoq hisoblanganligi. Yaxshilar bog'chisi 176-bab, 36-bab. Xotin bola chaqalarga xarajat berish to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: ota-onalar qoida bo'yicha yemak-ichmak va kiyim-kechak bilan ta'minlab turishi kerak. Qur'on Karim Sura Baqara 233-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: boy odam ayolini va bolasini o'zining boyligiga yarasha ta'minlasin. Rizqi tarqalingan odam Alloh taolo uningga berganiga yarasha ta'minlasin. Ya'ni her odam o'zining iqtisodiy ahvoliga yarasha xarajat qilsin. Alloh taolo insonni faqat taqati yetadigan ish qila taklif qiladi. Ya'ni faqir odamni boyni taklif qilgan ishga taklif qilmaydi. Qur'on Karim Sura Taloq 7-oyat. Alloh taolo yana mundaq deydi: Alloh taoloning yo'lida bergan narsalarning o'rnini Alloh taolo to'ldirib beradi. Qur'on Karim Sura Saba 39-oyatning bir qismi. 289-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Alloh taolo yo'lida 1 dinarni sarf qilsang, qul ozod qilishda 1 dinar sarf qilsang, miskinga 1 dinar sarf qilsang, oilangga 1 dinar sarf qilsang, mushlarning ichidan oilangga sarf qilgan dinaringning savobi eng katta bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: o'z oilasiga xarajat qilishning eng yaxshi va joyida xarajat qilish ekanligi. Chunki bu vojib bo'lib, boshqa yerlarga pul sarf qilish mandub hisoblanadi. Ammo farz zakat buning sirtida. Rasulullohning xizmatchisi Abu Abdurrahman Savban ibn Bujdud radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: bir kishining sarf qilgan dinarlari ichida ajri eng katta bo'ldig'ini oilasiga sarf qilgan dinardir. Alloh taolo yo'lida ishlatish uchun atab qo'ygan uloqqa qo'yilgan dinardir va Alloh taolo yo'lida birodarlarga sarf qilgan dinardir. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: turli yo'llarga sarf qilingan pul molning savobining tartibi. Bularning ichida o'z oilasiga qilgan xarajatning savobining eng cho'ng ekanligi. 291-hadis. Ummu Salama radhiyallohu anha rivoyat qilindiki, men ey Rasululloh, Abu Salamaning bolalarini boqqanligimga sabab bo'lamdi. Men ularni jon beqish ko'yda taraf cheshib ketgan holatda tashlab qo'ymadim. Ular mening bolalarimdir dedi. Rasululloh shundaq, ular uchun tartgan chiqimlaringga sabab bo'ladi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: gerçi ana bolalariga bo'lgan mehr-muhabbati tufaylidan ularga chiqim qilib baqsimi, mushuning uchunmi ana sabab bo'lganligi. 292-hadis. Sa'd ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: shubhisizki Alloh taoloning roziligini tilab biror nafiqa bersang, uning savobini topsan. Hattoki ayolingning og'ziga solgan biror luqmasimi savob topsan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: erning ayoli qilgan nafiqasi uchunmi u kishiga savob berilganligi. Hech qanday savobmi yoki gunohim bo'lmaydigan mubah ishlar yaxshi niyat bilan elib berilsa, taat ibodat darsi ko'tarilganligi. 293-hadis. Abu Mas'ud Badri radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan:
Musulmon odam Alloh taoloni ko'zda tutgan holda oilasiga xarajat qilsa, uningga sadaqa berganning savobi bo'ladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 294 hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: bir kishining o'ziga qarashli bo'lgan kishilarning xarajatini bermasligi yetarli gunohdir. Abu Davud rivoyat qilgan. Muslimning yana bir rivoyatida Payg'ambar alayhissalom kafa bil birovning o'ziga tava kishilarning xarajatini uzib qo'yishi yetarli gunohdir degan deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari: o'ziga qarashli kishilarga nafiq berishda bexillik qilishdan ogohlantirgan. Erning ayoli bola chaqalari shuningdek xizmatchiga o'xshash kishilarga mas'ul bo'lish kerakligi. 295 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom bundaq degan: kishilarga har kuni osmondan ikki farishta tushib, ularning biri: "Ey Alloh, sehi odamga uning xayri ihson qilib berganining o'rnini to'ldirib bergin" deydi. Yana biri: "Ey Alloh, bexilning malini terib ihson qilib etgin" deydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: sehi odamga xayri ihson qilgan, meli uchun tehim ziyoda ato qilishga duo qilishning durust ekanligi. Shundaqla nafiqa bilishga tegishli kishilarga bexillik qilgan odamning mol mulkini terib ihson qilishga duo qilishning durust ekanligi. 296 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: ustunki qo'l bergan qo'l ostingi qo'ldan, ya'ni olgan qo'ldan yaxshidir. Berishda o'zingga yaqin kishilardan boshla. O'zining oshdan oshqanini berish eng yaxshi sadiqadir. Kimki iffetli bo'lishni talab qilsa, Alloh taolo uni iffetli qiladi. Kimki behojatlikni talab qilsa, Alloh taolo uni behojat qiladi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, kishilar 4 darajaga bo'linadi. Eng afzali boshqalarga xayr ihson qilib, pul mol berguchi odam. Uningdan qolsa boshqalardan biror narsa elishdan o'zini tortgan odam. Uningdan qolsa kishilardan tilamagan, berganni olgan odam. Uningdan qolsa so'rab olg'uchi tilamchidir. Biror narsaga erishish uchun Alloh taolodan so'ragan kishiga Alloh taoloning berdiganligi, iffat hayo va qanoat solih mo'minning sifati ekanligi. Uchinchi, kishining o'zi va oilasidagilarga xarajat qilib, yashagandan keyin qilgan sadiqasining eng yaxshi sadiqa ekanligi. Yaxshilar bog'chisi 178-bab, 37-bab. Yaxshi ko'rgan narsalarni sarf qilish va yaxshilarni berish to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadiq qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar. Qur'oni Karim sura Al-Imron 92-oyatning bir qismi. Alloh taolo mundaq deydi: ey mo'minlar, sizlar erishgan narsanglarning va biz sizlarga zamindan chiqarib bergan narsalar, ya'ni ochliqlar, mevalarning yaxshisini sadiq qilinglar. O'zinglarmi faqat ko'zinglarni yumib turib oldigan narsalarni ulg'ab sadiq qilmanglar. Qur'oni Karim sura Baqara 267-oyatning bir qismi. 297 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Abu Talha radhiyallohu anhu Madinadagi ansariylarning ichida xurmliq beg'i eng ko'p kishi edi va mollarining ichidagi Abu Talha eng yaxshi ko'rdigani Payg'ambar alayhissalomning masjidga qarab turadigan Bayruha degan beg'i edi. Rasululloh u boqqa kelib, bog'ning shirin suyini ichatdi. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: yaxshi ko'rgan narsanglarni sarf qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar. Qur'oni Karim sura Al-Imron 92-oyatning bir qismi. degan oyat nozil bo'lgan chog'da Abu Talha o'rnidan turib: ey Rasululloh, Alloh taolo sana bu oyat nozil qildi. Bayruha mening mulkim orasiki eng suyumlik va qimmatlidir. Alloh taoloning dargohida asqatdan quramsaq mal bo'lib qolsin deb uni sadiq qilaman. Ey Rasululloh, uni Alloh taolo sana ko'rsatgan yerga ishlatgan dedi. Rasululloh alayhissalom: pah, nima degan foydali mal bu? Nima degan foydali mal bu? Men sening degan so'zingni angladim. Men uni o'z yaqinlarimga berishni munosib ko'raman dedi. Abu Talha shuna qilay deb uni xish aqbalariga va tog'asining bolalariga taqsim qilib berdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi,
Eng yaxshi shundaqla o'zi yaxshi ko'radigan moldan sarf qilishning fazli savobi. Ikkinchi, sahobalarning fazli, ularning Alloh taoloning amrini darhol o'rinlashga oldiradigan taqvoligi, oxiratda ustun o'ringa erishishga bo'lgan erishmanligi. Uchinchi, fazilat egalariga mirosni taqsim qilish, yaxshilik yo'llariga sadiq qilish vazifasini havola qilishning durust ekanligi. To'rtinchi, xishaqqa va urug' tuqqanlardan muhtoj kishilar bo'lsa, ana shular xayri ihson qilishga eng loyiq kishilar ekanligi, ulardan qolsa boshqalar ekanligi. Yaxshilar bog'chisi 180 bet, 38 bob, o'zining ahli avlodlarini, oq qorani farq etgan bolalarini va boshqa qo'l ostidagilarini Alloh taologa itoat qilishga buyurish, cheklangan ishlarni qilishdan to'sish va ularga adab axloq o'rgatish to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad, oilandagilarni va ummatingni namozga buyurgin, o'zingmi uni ado qilishga chidamli bo'lgin." Qur'on Karim Sura Taha 132 oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: "Ey mu'minlar, o'zinglarni va bola chaqanglarni do'zaxdan saqlanglar." Qur'on Karim Sura Tahrim 6 oyatning bir qismi. 298 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Alining o'g'li Hasan radhiyallohu anhu sadiq qilingan bir xurmani oziq silib edi. Rasululloh: "Ay, xurmani chiqarib tashlab, sen bizning sadiq yemaydiganligimizni bilmamsan?" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, kishining o'z oilasidagi va o'ziga qarashli odamlarni haromdan cheklash, uning sababini tushuntirish kerakligi. Ikkinchi, payg'ambar alayhissalomning oilasi va o'riq avlodiga sadiqa va zakat elish harom qilinganligi, ularga urush g'animatlarining 5dan 1ni halol elish halol qilinganligi. Uchinchi, ish ustidagilarning zakatni yig'ishi hamda uni elishga eng haqli kishilarga tarqatib berishi. Bularni astoydillik va ishonchli ravishda ado qilish kerakligi. 299 hadis. Rasulullohning tarbiyasida bo'lgan Abu Afsi Umar ibn Abu Salama Abdullah ibn Abdul Asad radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: "Men payg'ambar alayhissalomning tarbiyasida turayotgan bola edim. Tomoq yeyotgan chog'da qo'lim deganda chip yuradi. Payg'ambar alayhissalom: 'Ey bola, Alloh taoloning ismi bilan boshlayman' deb o'ng qo'ling bilan o'zingning oldida yegin" degan. Shundan buyon tomoq yeyish usulim hamon Rasululloh degandek bo'lib keldi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: farzandlarni islom adab axloqi bilan tarbiyalash, ularning xatolik sabablarini vaqtida ko'rsatishga yetaklash lozimligi. Ikkinchi, tomoq yeyishda rioya qiladigan adab shuki, bismillah deb boshlash, o'ng qo'l bilan yeyish, boshqalarning oldidan emas, o'zining oldidan yeyish. Ulamolar meva-cheva yegan yoki tomoqda birga bo'lgan kishi uning oldidan yeyishga rozi bo'lgandan boshqa chog'da yuqorqi adablarga rioya qilish kerak deb birlikka kelgan. Uchinchi, sahobalarning birdek payg'ambar alayhissalomning amriga itoat qilib, sunnatiga ergashadiganligi, hatto kichiklarning buning sirtida emasligi. 300-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi: "Men payg'ambar alayhissalomning bunday deganligini anglagan. Sizlarning ammanglar padachi va sizlarning ammanglar o'z padalaringlar to'g'riliq so'roq qilinasizlar. Xalifami padachi, ular o'z fuqarolari to'g'riliq so'raladi va er kishimi padachi, u bola chaqalari to'g'riliq so'raladi va ayol kishimi padachi, u erining uy voqisi, bola chaqasi to'g'riliq so'raladi va xizmatchimi padachi, u xo'jayinning mollari to'g'riliq so'raladi. Demak, sizlarning ammanglar padachi bo'lib, o'z padalaringlar to'g'riliq so'ralasizlar." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, islom dinida har bir odamning mas'uliyati diniy burch ekanligi. Kimki mas'uliyatini to'liq ado qilmaydigan, bu dunyoda qonun oldida javobgarlik surishtiriladiganligi, qiyomat kunida Alloh taolo oldida buning uchun hisob beriladiganligi. Islomda mayli cho'ng bo'lsin yoki kichik bo'lsin, hamma jamiyat a'zolarining o'ziga loyiq mas'uliyati bo'ladiganligi. Ikkinchi, dada bo'lg'uchining bolalarini obdan tarbiyalab, to'g'ri yo'lga boshlashi bosh tortib bo'lmas mas'uliyat ekanligi. 301-hadis. Amr ibn Shuayb radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: "Bolalaringlar 7 yoshga kirganda ularni namoz o'qishga buyuringlar. Ular 10 yoshga kirganda namoz o'qimasa, ularni uringlar va ularni yetib qo'pishda o'zaro ayirib turinglar." Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, ota-ona bo'lg'uchining bolalarga kichikdan boshlab namozning ahkamlarini, ahamiyatini o'rgatishi, ularni namoz o'qishga odatlantirish kerak.
İkinci, ata-onaning bolalarga ko'ngil bo'lib, ularning dillarida vasvasa, fitna fasod qo'zg'aydigan narsalarni yiroq qilishi, bo'libmi balog'atga yetish mezgilida turayotgan farzandlariga avratni aytishning haromligini tushundirib, ular bilan ayrim yetish, agar imkoniyati bo'lsa, har bir bolaga birdan ayrim hujra qilib berishning yaxshi ekanligi. Üçüncü, Peygamber aleyhisselam balanın ak-qarını farq etiş ve ögüniş vaxtının 7 yaş bolduğanlığı, balağat yaşının 10 yaşından başlanğanlığı, balağat yaşının alaylıkları bayan kılınğan. 302. hadis. Abu Surayya Sabre ibn Ma'bad Juhanni radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam mundaq degen: "Balalarınlar 7 yaş kirgende ularga namaz okushni ögütüңlar. Ular 10 yaş kirgende okumasa urunlar." Abu Davud ve Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası. Ata-onalarning farzandlarini to'g'ri yo'lga boshlashda oldi bilan o'zlari amaliyotida ko'rsatib ulgu bo'lish kerakligi. Ata-ona bo'lg'uchi o'zi namoz o'qimay turib, bolalardan namoz o'qishni talab qo'yishning hech qanday foydasi bo'lmaydiganligi. Shundaqla ustoz tarbiyachilarning oldi bilan o'zi go'zal axloqliq, ahkamlarni to'liq berildigan va ado qiladigan bo'lgandila, ondan o'quvchilarni tarbiyalagili bo'ldiganligi. Yaxshilar bağışçı 182. bet 39. bab qo'shnilarning haqqi va qo'shnilarga yaxshilik qilish to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Alloh taologa ibodat qilinglar, uningga hech narsani sherik keltirmanglar. Ota-onanglarga, xish-iqbollaringlarga, yetimlarga, miskinlarga, yaqin-yiroq qo'shnilarga, yondagi hamrohga, safardashga, savoqdashga, musofirga, qo'l ostinglardagi qul so'rilarga yaxshilik qilinglar. Kur'an-ı Kerim Sure Nisa 36. ayetinin bir kısmı. 303. hadis. Ayşe radıyallahu anha rivayet kılıp mundaq deydi: Peygamber aleyhisselam mundaq degen: Cibril bana qo'shniga yaxshilik qilishni tavsiya qilavergachga, qo'shnilarni bir-biriga mirosxo'r qilindiganda deb o'ylab qoldim. Buxoriy, Muslim rivayet qilgan. Hadisning mühim noktaları. Qulum qo'shnilarning haqqining cho'ngligi, buni ado qilish kerakligi. İkinci, hadisda qo'shnining haqqini vasiyat orqali ta'kidlash, qo'shnilarni hurmatlash, ular bilan inoq do'stona o'tish, ularga ziyon yetib qolishdan saqlanish, og'rib qolganni yo'qlash, xushalliqda tabriklash, musibatida ta'ziya bildirish kerakligini ko'rsatdi. 304. hadis. Abu Zar radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi: Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Ey Abu Zar, agar sen sho'rp qilsang, uning suyini ko'proq qil va qo'shnilaringga sungan." Yana bir rivoyatda mening do'stim Muhammad alayhissalom menga tavsiya qilib, agar sho'rp qilsang, suyini ko'proq qil, qo'shnilaringning o'ziga qarab qilib, uyiga qarab biqib, ularga sho'rpini sungan degan deyilgan. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: qo'shnilarga tomoq sunishning yaxshi fazilat ekanligi. 305. hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi: Peygamber aleyhisselam Allah Taala bilan qasamki, kamil mümin bo'lgan bo'lmaydi. Allah Taala bilan qasamki, kamil mümin bo'lgan bo'lmaydi. Allah Taala bilan qasamki, kamil mümin bo'lgan bo'lmaydi degan. Ey Rasululloh, kim kamil mümin bo'lmaydi deb so'ralganda, u qo'shnilarga ziyon zahmat yetkazish uchun o'zini saqlamagan odam degan. Buxoriy va Muslim rivayet qilgan. Muslimning yana bir rivoyatida Qulum qo'shnilarga ziyon zahmat yetkazish uchun o'zini saqlamagan odam jannatga kirolmaydi degan deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Hadisda qo'shnilarga ziyon zahmat yetkazishdan qattiq ogohlantirgan, ularni biror yomonlikdan qo'llash imonning komilligi va go'zal axloq hisoblanganligini ko'rsatgan. Ikkinchi, qo'shnilarga ziyon zahmat yetkazishning kishining kufrlikqa do'zaxga ilib boradigan xatirini bayon qilgan. 306. hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi: Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Ey musulmon ayollar, aqam saylanlarga qo'yning tuğuqchaqliq narsa bo'lsa-mu, az ko'rmay suninglar. Buxoriy va Muslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: qo'shnilar ara az bo'lsa-mu, o'zaro sovg'a berishning yaxshi ish ekanligi. 307. hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi: Peygamber aleyhisselam mundaq degan: kishi o'zining temiga qo'shnisining yog'och qo'yilishini to'smasin. Ondan Abu Hurayra mundaq deydi: sizlarga nima bo'ldi? Men sizlarni bu sunnatni yuz o'rgan oldi ko'ryapman-ku. Alloh taolo bilan qasamki, men u sunnatni sizlarning zimmanglarga yuklayman.
Yani bu amanet ilmini sizlerge yetkizip, özümni mesuliyetten qutquzuman. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, qo'shnilarning o'zaro hamkorlashishi, keng qo'rsoq bo'lib, o'zaro afu qilish lozimligi. Bir-biriga ziyon yetkazmagan holda, zo'ri bo'lganda, ba'zi huquqdan voz kechsa ishdan bo'lmaydiganligi. Ikkinchi, kishining qo'shnisiga foydali bo'lgan, shundaqla o'ziga ziyon yetkazmaydigan ishlardan qo'shnisini to'smasligi lozimligi. Uchinchi, qo'shnilarning hamkorlashib, inoq o'tishi o'zaro qarindoshlik va jamiyat hamkorligining alomatlaridan ekanligi. 308 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonadigan, qulim qo'shnisiga aziyat yetkazmasin. Kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonadigan, mehminni hurmatlasin. Kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonadigan, yaxshi so'z qilsin va yoki sukut qilib tursin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, qo'shnilarga aziyat yetkazish harom bo'lib, imonning komilligiga ta'sir yetkazadiganligi. Ikkinchi, mehmonlarni izzatlash lozimligi. Uchinchi, g'ayvat, suxanchilikka o'xshash gap so'zga haromdan saqlanish lozimligi. To'rtinchi, so'z qo'yish foydasiz bo'lgan ahvolda sukut qilish lozimligi. Beshinchi, imonning qo'shnilarga yaxshilik qilish, mehmonni hurmatlash, chiroyli gap qilish, so'z qilish foydasiz chog'da sukut qilishga o'xshash alomatlari va natijalari bo'lganligi. 309 hadis. Abu Shurayhi Xuzai radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonsa, qo'shnisiga yaxshilik qilsin. Kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonsa, mehminni hurmatlasin. Kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonsa, yaxshi so'z qilsin yoki sukut qilsin. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: qo'shnisining haqqiga rioya qilish, mehmonni hurmatlash, yaxshi so'z qilish yoki sukut qilish to'g'risi. Sukut qilish bo'lsa, oxirat kuniga iymon etishning va o'z mas'uliyatini to'liq his qilishning haqiqiy ekanligi. 310 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, men payg'ambar alayhissalomga: "Ey Rasululloh, haqiqatan mening ikki qamsoyam bor. Oldi bilan u ikkisidan qaysini so'g'ib bersam bo'lar" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Ularning qaysinin ishki sana yaqinroq bo'lsa, shuni bergin" dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: agar qo'shnilarning hammasiga yaxshilik qilishga, sovg'a berishga qodir bo'lmasa, yaqinroq qo'shnilarga qilish kerakligi. 311 hadis. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Alloh taolaning nazarida hamrohiga yaxshi bo'lgan kishi eng yaxshi hamroh hisoblanadi. Alloh taolaning nazarida qo'shnisiga yaxshi bo'lgan kishi eng yaxshi qo'shni hisoblanadi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: do'stlar va qo'shnilarga foyda yetkazish, ularni ziyon zahmatdan qo'g'dashda yesman bo'lish kerakligi. Yaxshilar bog'chisi 185-bet, 40-bob ota-onaga yaxshilik qilish va sil-rahim qilish to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Bir-biringlardan narsa so'raganda nom bilan so'raydigan Alloh taolodan qo'rqinglar. Sil-rahimni uzib qo'yishdan saqlaninglar. Qur'on Karim Sura Nisa 1-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: Ular Alloh taoloning xish-aqrabolariga sil-rahim qilishdan iborat amrini bajo keltirdi. Qur'on Karim Sura 21-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. Qur'on Karim Sura Ankabut 8-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: Parvardigoring faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onalarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Ularning birisi ya ikkilisi sening qo'l ostingda bo'lib, yashinib qolsa, ularga ho'y demagin. Ya'ni malollikni bildirgan shunchalik so'zni qilmagan. Ularni dushkanlamagin, ularga hurmat bilan yumshoq so'z qilgan, ularga kamoliy mehribonlikdan nihoyat kamtar muomalada bo'lgan va ey Parvardigorim, ular mening kichikligimni tarbiyalagandek ularga marhamat qilgan degan. Qur'on Karim Sura 23-24-oyatlar. Alloh taolo yana mundaq deydi: insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. Anasi uni qo'risqida ustiga ojizlik bilan ko'tardi. 2 yilda uni emchakdan ayirdi. Ey inson, menga va ota-onangga shukr qilgan. Qur'on Karim Sura Luqman 14-oyatning bir qismi. Abdullah 312 hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men payg'ambar alayhissalomdan Alloh taolo uchun qaysi amal eng sevimli hisoblanadi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom vaqtida o'qilgan namoz dedi. Men ondan qolishchi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom ota-onaga yaxshilik qilish dedi.
Men ondan qolsichu deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo yo'lida jihad qilish dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Alloh taoloning xolis haqlaridan eng azali kalima shahodatdan qolsa namoz, kishilarning haqqining eng azali ota-onasining haqqi, qurbon berishning eng azali jihad ekanligi. 313-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Bala ataning yaxshiligini qaytara olmaydi. Faqat balaning otasi qul bo'lib, bala uni setib olib ozod qilsa, ondan otasining yaxshiligini qaytargan bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: ota-onaning baladagi haqqi ajrning intayin cho'nligi. Ikkinchi, agar ota qul olsa bo'lsa, balaning uni setib olishining o'zila qulluqdan ozod qilganga barobar bo'lganligi. 314-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonsa, mehminini hurmat qilsin. Kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonsa, sil-rahim qilsin. Kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonsa, yaxshi so'z qilsin va sukut qilsin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: mehmonni hurmatlash, sil-rahim davomlashtirish, muloyim, yumshoq so'zlash, sert gaplarni qilmasliklarning Alloh taologa va oxirat kuniga iymon etishning alomatlaridan hisoblanganligi. 315-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Haqiqatan Alloh taolo barliq mahluqotlarni yaratib tamomlagandan keyin sizlar rahim o'rnidan turib, "Ey Alloh, bu o'rin sizlar rahimni uzib qo'yishdan panoh tilab sana sığınışning o'rnimi?" dedi. Alloh taolo shundaq: "Sizlar rahim qilgan kishiga rahim qilsam, sizlar rahim qilmagan kishiga rahim qilmasam rozi bo'lamsan?" dedi. U "Ha, rozi bo'laman" dedi. Alloh taolo bu marhamat sana xosdir dedi. Ondan Rasululloh: "Agar xohlasanglar buni o'qinglar" dedi. Sizlar islom dinidan yuz o'girsanglar, zaminda buzg'unchilik qilarsizlarmi? Va sizlar sizlar rahimni uzib qo'yasizlarmi? Ana shunday kishilarni Alloh taolo o'z rahmidan yiroq qildi. Ularni haqni anglashdan g'as qildi, hidoyatni ko'rishdan ko'r qildi. Qur'on Karim Sura Muhammad 22-23-oyatlar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Buxoriyning yana bir rivoyatida Alloh taolo kimki sizlar rahim qilsa, uningga rahim qilaman. Kimki sizlar rahimni uzib qo'ysa, uningga sizlar rahim qilmayman degan deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari: sizlar rahimni uzib qo'yishning, o'rib tuqqanlarni yo'qlash, yordam berish, ular bilan berishishni ta'rik etishning harom ekanligi to'g'ri ekanligi. Ikkinchi, sizlar rahim qilishga tegishli kishilar dada va ona tarafdan bo'lgan barliq o'rib tuqqan yaqinlarni o'z ichiga olganligi. 316-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Bir kishi payg'ambar alayhissalomning qashiga kelib, "Ey Rasululloh, mening yaxshilik qilishimga eng asliq odamim kim?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom "Anang" deb javob berdi. U odam "Ondan qolsichu" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom "Anang" deb javob berdi. U odam "Ondan qolsichu" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom "Anang" deb javob berdi. U odam "Ondan qolsichu" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom "Undan qolsa dadang" deb javob berdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda: "Ey Rasululloh, mening yaxshilik qilishga eng asliq odamim kim?" deb so'radi. Rasululloh "Anang, ondan anang, ondan anang, ondan atang, ondan qolsa yaqin tuqqanlaring" dedi deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, o'rib tuqqanlarga yaxshilik qilish, hurmatlash darajalar bo'lingan bo'lib, onaning ojizligi va muhtojligi sababli uning yaxshilik qilish ta'kidlangan. Ikkinchi, fiqhshunoslar bu hadisga asosan, agar bir odamga dadasi va onasiga nafiq berib beqish vojib bo'lganda, agar har ikkilisiga nafiq berishga qodir bo'la olmasa, faqat biriga nafiq berishga qodir bo'la olgan bo'lsa, aniq berish kerak deb qarashadi. 317-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhisalom mundaq degan: "Xaru zar bo'lsin, xaru zar bo'lsin, xaru zar bo'lsin. Otasi bilan onasi ya ularning biri qirg'icha yashab, ularning roziqini ilib jannatga kirilgan kishi." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, ota-ona mayli yosh yoki qirg'anda bo'lsin, ularga yaxshilik qilish balaga tegishli ekanligi. Halbuki ular qirg'anda yaxshilik qilishga texnik muhtoj bo'lganligi, ularga qirg'anda yaxshi qarash kerakligi. Ikkinchi, ota-onaga vafosizlik qilish, ularni xatlash Alloh taoloning rahmatidan mahrum qiladigan, do'zax azobiga duchor qiladigan cho'ng gunoh hisoblanganligi. 318-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi:
Peygamber aleyhisselam'a bir kişi, "Ey Resulullah, men oruq tuqqanlarıma sizlar rahim qilsam, ular menden sizlar rahimni üzüp qo'ydi va ularga yaxshilik qilsam, ular menga yomonlik qildi va ularga muloyim bo'lsam, ular menga qo'pollik qiladi" dedi. Peygamber aleyhisselam, "Agar sen deganingdek qilgan bo'lsang, go'yo ularga qo'qasni yegizgandek bo'libsan. Qo'qasni yegishning og'riqqa duchor bo'lgandek, ularning gunohga duchor bo'lganini tamsil. Sen davomli mushunday qilgan bo'lsang, Alloh taolo tarafidan sana bir yo'lanchiq bo'ladi" dedi. Müslim rivoyat qilgan. Dərsinin mühim nöqtəsi. Yamanlıq qılğıçığa yaxşılıq qilish, bəlkə o kişini yamanlıqdan qaytarışı mümkünlüyü. Əgər yamanlıqları qılıversə, onun Allah Taala'nın rəhməti yirak qılınğanlığı. 319-cu hədis. Ənes radiyallahu anhu rivayet qılıb bundaq deydi. Peyğəmbər əleyhissalam bundaq degan: "Kimki rızqının kən buluşunu, ömrünün uzun buluşunu yaxtırsa, sizlər rəhim qılsın." Buxari və Müslim rivayet qılğan. Hədisinin mühim nöqtəsi. Sizlar rahim qilishning fazli savobi uning kishining umri rizqiga barakat bo'lganligi. Sizlar rahim qilishning shu kishining sog'lomligiga ko'plik qilganligi. O'lgandan keyin kishilar orasida yaxshi nom qoldiradigan, Alloh taologa itoat qildiradigan, vaqtni behud isrof qilmaydigan, ruhiy jihatda xotirjamlik, xushallik his qildiradigan savobi ko'p amal ekanligi. 320-ci hədis. Ənes radiyallahu anhu'dan rivayet qılındı Ebu Talha radiyallahu anhu Medine'deki ensarilerinin içinde xorumluq bir en köp kişi idi. Ve mallarının içindeki Ebu Talha en yaxşı gördüğünü Peygamber aleyhisselamның mescidine qarab turduğan Beyruha diyen bir idi. Resulullah o vaxt girip bağının şiirin suyunu içetti. Enes radiyallahu anhu rivayet qılıp mundaq deydi. Yaxşı görgen narsalarını sərif qılmaqça hergiz yaxşılıqqa, yani cennetke erişelmeysizler. Kur'an-ı Kerim Sure Al-İmran 92. ayetinin bir kısmı. Degan ayet nazil bo'lgan chaqda Abu Talha o'rnidan turib, "Ey Rasulullah, Alloh taolo sana bu ayet nazil qildi. Beyruha mollarim ichidagi men eng yaxshi ko'radigan va qimmati yuqori edi. Alloh taoloning dargohida asqatadan quramsaq mal bo'lib qolsin deb uni sadiq qilaman. Ey Rasulullah, uni Alloh taolo sana ko'rsatgan yerga ishlatgan" dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Pah, nima degan foydali mal bu? Nima degan foydali mal bu? Men sening so'zlaringni angladim. Men uni o'z yaqinlaringga berishing munosib ko'raman" dedi. Abu Talha shunda qilay deb uni qishi aqrbolariga va tog'asining bolalariga taqsim qilib berdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 321-ci hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu rivoyat qilindi bir kishi Peygamber aleyhisselamның qışığı kelib, "Men Alloh taoladan savob talab qilish yuzasidan hijrat qilishga va jihad qilishga sana bayat qilaman" dedi. Peygamber aleyhisselam, "Sening ota-onangdan biri sayatmi?" dedi. O kishi, "Ha, ularning har ikkisi sayat" dedi. Peygamber aleyhisselam, "Sen Alloh taoladan savob talab qilamsan" dedi. O kishi, "Ha" dedi. Peygamber aleyhisselam, "Sen ota-onangning yana qaytqin, ularga yaxshilik qilgin" dedi. Yana bir rivoyatda bundaq deyilgan: Bir kişi cihatga chiqishga izin so'rab keldi. Peygamber aleyhisselam, "Sening ota-onang hayotmi?" dedi. O kishi, "Ha" dedi. Peygamber aleyhisselam, "O ikkisining xizmatini qilib, jihatning savobini olgin" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 322-ci hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Tuqqanlardan ko'rgan yaxshilikqa javoban yaxshilik qilgan odam sizlar rahim qilgan bo'lmaydi. Sizlar rahimni üzüp qo'yg'uchiga yaxshilik qilgan kishi haqiqiy sizlar rahim qilgan bo'ladi." Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Sizlar rahim qilishning savobli ish ekanligi. Boshqalar üzüp qo'ygan taqdirdami, sizlar rahimni davomli ziyorat qilishning fazli savobi. 323-ci hadis. Aisha radhiyallohu anha rivoyat qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Sizlar rahim erishga esiq bo'lib, u meni kim ulasa, Alloh taolo uningga meni ulaydi. Meni kim üzüp qo'ysa, Alloh taolo meni uningga üzüp qo'ydi" deydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Sizlar rahim qilishga rag'batlantirib, uni üzüp qo'yishdan ogohlantirgan. 324-ci hadis. Müminlerning anasi Maymuna bint Haris radhiyallohu anhadan rivoyat qilindi Maymuna Rasulullahdan so'ramasdan didikini azod qilib etdi. Rasulullahның ayollarga taqsim qilgan kunlaridan Maymunaning navbati kelgan chaqda, "Ey Rasulullah, mening didikimni azod qilib etganimni uqmadingmi?" dedi. Payg'ambar alayhisalom, "Shunda qildingmi?" dedi. Maymuna, "Ha" dedi. Rasulullah, "Agar uni tog'alaringga berib etgan bo'lsang, sana texim katta savob bo'ladi" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, ayolining o'z shaxsiy mol-mulkini eridan so'ramay turib bir taraf qo'yishning durust ekanligi. Ikkinchi,
Qulini muhtoj, kambag'al tuqquniga berib o'tishda ham sadiqa, ham sila rahimning savobi bo'lganligi uchun u qul ozod qilishdan afzal bo'lganligi. 325 hadis. Abu Bakr Siddiqning qizi Asma radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom zamonasida onam meni yo'qlab keldi. Bu chaqda u tek musulmon bo'lmagan edi. Men Rasulullohdan onam mening qishimga mendan bir narsa talab tama qilib ketdi. Onamga sizlar rahim qilamdim deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom, "Ha, sizlar rahim qilgan" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: urush holatida bo'lmagan sharoitda mushrik ota-onaga sizlar rahim qilishning joiz ekanligi. 326 hadis. Zeynep Saqafi radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom: "Ey ayollar jamoasi, zinnat buyumlardan bo'lsa sadiq qilinglar" dedi. Men Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning qashig'i berib, "Haqiqatan sen bo'lsang ojiz, qo'ling qisqa odam. Payg'ambar alayhissalom bizni sadiq qilishga buyurdi. Sen berib payg'ambar alayhissalomdan so'rab baqqanki, sadiqini durust bo'lsa sana beray, bo'lmasa boshqasiga beray" dedim. Abdullah "O'zing berib so'ragan" dedi. Men barsam Rasulullohning ishkida ansariylardanmi bir ayol bor ekan. Uning so'ramoqchi bo'lgan masalasi meninkiga o'xshash ekan. Payg'ambar alayhissalom surlik ko'rinadi. Bilal biz tarafga chiqib keldi. Biz uningga "Sen payg'ambar alayhissalomning qishga kelib, ishik oldida ikki ayol turibdi. Ular sadiqlarning erlariga va uylaridagi ushshaq bolalarga darsi durust bo'lish bo'lmasligini so'rayotdi" degan va bizning kimligimizni demagan dedik. Bilal Rasulullohning qishga kelib biz degan ishni so'radi. Payg'ambar alayhissalom "Ular kim?" deb so'radi. Bilal ansarilardan bo'lgan bir ayol va Zeynep dedi. Payg'ambar alayhissalom "Qaysi Zeynep?" dedi. Bilal "Abdullahning ayoli Zeynep" dedi. Payg'ambar alayhissalom u ikkisiga qo'sh javob berdi. Biri tuqqanlarga sizlar rahim qilganning savobi, yana biri sadiq qilganning savobi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Hech qanday nafiq qilish majburiyatini ustiga olmagan ayolning sadiqini hatto farz zakatni bo'lsa-mu eri va bolalarga sadiq qilishning joiz ekanligi. 2. Diniy masalalarni so'rash uchun ayol kishining sirtqa chiqishining durust ekanligi. 3. Ilm talab qilish erga o'xshash ayolga farz ekanligi. 4. Diniy masalalarda mujmal bo'lib tushunilmay qolganini so'rash lozimligi. 327 hadis. Abu Sufyan Sahra ibn Harb radhiyallohu anhu Heraklining qissadagi uzun hadisda mundaq bayon qiladi. Herakli uningdan "Payg'ambaringlar sizlarni nimalarga buyurdi?" deb so'raganda, u "Payg'ambarimiz bir Alloh taologa ibodat qilinglar, Alloh taologa hech narsani sherik keltirmanglar, ota-bobonglar cho'qinib kelayotgan narsalarni tashlanglar" deb buyurdi. Shuningdek, bizni namoz o'qishga, rostchil bo'lishga, iffetlik bo'lishga va sizlar rahim qilishga buyurdi deb javob bergan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Payg'ambar alayhissalomning darsining xususiyatlari bayon qilingan. 2. E'tiqod masalasida qorilarcha agashmasdan tafakkur qilish, o'ylanish lozimligi. 328 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Sizlar pat arada qirat, ayni zamonlarda ishlatilgan pulning nomi bo'lib, bir qirat 1 dirhamning 12 dan 1ga teng keladi. Ishlatilgan zaminni fath qilasizlar." Yana bir rivoyatda "Sizlar pat yaqinda Misrni fath qilasizlar. U Misr degan qirat ishlatilgan joydir. Sizlar Misr aholisiga yaxshilik qilinglar, chunki ularning sizlar bilan bog'lanishligi va tuqqandarchilik bordir" deyilgan. Yana bir rivoyatda "Agar sizlar u zaminni fath qilsanglar, aholisiga yaxshilik qilinglar. Haqiqatan sizlar bilan ularning bog'lanishligi va tuqqandarchiligi bordir, yoki sizlar bilan bog'lanishligi va qurbonchilik bordir" deyilgan. Muslim rivoyat qilgan. Ulamolarning deyishicha, tuqqandarchilikning bo'lishi İsmail alayhissalomning onasi Hajarning Misrlik bo'lganligidandir. Qurbonchilikning bo'lishi payg'ambar alayhissalomning o'g'li Ibrohimning onasi Mariyaning Misrlik bo'lganligidandir. Hadisning muhim nuqtasi: Payg'ambar alayhissalomning Misr fath qilishidan ilgari buningdan oldin Alloh xabar berganligidek mo'jiza bayon qilingan. 329 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, "Yaqin aqrabalaringni ogohlantirgin" degan oyat nozil bo'lgan chog'da payg'ambar alayhissalom Quraysh jamoasini chaqirib, ular to'plangandan keyin ularni hammasiga o'rtaq bo'lgan ishga chaqirib mundaq dedi: "Ey Abdushams avlodlari, ey Ka'b ibn Lu'ayning avlodlari, o'zinglarni do'zaxdan qutuldiringlar. Ey Abdumanafning avlodlari, o'zinglarni do'zaxdan qutuldiringlar." Yaxshilar bog'chisi 192 bet 329 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, "Yaqin aqrabalaringni ogohlantirgin." Qur'oni Karim Sura Shura 214-oyat. degan oyat nozil bo'lgan chog'da payg'ambar alayhissalom Quraysh jamoasini chaqirib, ular to'plangandan keyin ularning hammasiga o'rtaq bo'lgan ishga chaqirib mundaq dedi:
Ey Abdüşems evlatları, ey Kâb ibn Luay'ның evlatları, özüңләрне dozaqdan tutquzыңlar. Ey Murra ibn Kâb'ның evlatları, özüңләрне dozaqdan tutquzыңlar. Ey Abdümanafның evlatları, özüңләрне dozaqdan tutquzыңlar. Ey Haşim evlatları, özüңләрне dozaqdan tutquzыңlar. Ey Abdülmuttalibning evlatları, özüңләрне dozaqdan tutquzыңlar. Ey Fatima, özüڭni dozaqdan tutquzgin. Men haqiqatan sizlar uchun Alloh taolaning oldida hech narsaga aratib olmayman. Lekin shunisi borki, faqatla aramizda tuqqanchilik bo'lgan, bu dunyoda uning haqqini ado qilaman, dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, oxirat kunidagi mukofot va jazoning bandaning iymoni va yaxshi amallariga asosan bo'lganligi. Bu dunyodagi urug' tuqqanchilik va nasabning hech nimaga asqatmaydiganligi. Ikkinchi, bu dunyoda kishining urug' tuqqanlarga tuqqanlarchilikni yetkazish lozimligi. Uning eng oldi bilan ularni yaxshilikqa da'vat qilish, hidoyat yo'lini ko'rsatish bilan bo'lganligi. 333 hadis. Amr ibn As radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Rasulullohning maxfiy emas, oshkora oldimliq degan anlagan edim. Falani cemaatning bolalari mening do'stlarim emas. Mening do'stlarim faqat Alloh taolodir va yaxshi mo'minlardir. Lekin ularning men bilan tuqqandoshlik borki, uning haqqini ado qilaman. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 331 hadis. Xolid ibn Zayd Ansari radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, bir kishi: "Ey Rasululloh, mening jannatga kirishimga va do'zaxdan yiroq bo'lishimga sabab bo'lgan bir amalni aytib bergin", dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Alloh taologa ibodat qilgan, Alloh taologa sherik keltirmagan, namoz o'qigan, zakot bergan va silayam qilgan", dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Hadisda kishining qiyomat kunida do'zaxdan yiroq bo'lib, jannatga kirishiga sabab bo'lgan amallar ko'rsatilgan. Silarahim qilish ana shu amallar jumlasidandir. 332 hadis. Salman ibn Amr radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Sizlarning biringlar iftar qilsa, xurmada qilsin. Haqiqatan xurma barkatdir. Agar xurma topolmasa, suvda qilsin. Suv pokdir. Miskinga qilgan sadiqaga bir sadiqaning savobi bo'ladi. O'roq tuqqan qilgan sadiqa va sirayim hisoblanib, qo'sh savob hisoblanadi." Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, xurma yoki suv bilan iftar qilishning yaxshi ekanligi. Ikkinchi, insonning savobi ko'p bo'lgan yaxshi amallarni tanlash kerakligi. Uchinchi, o'roq tuqqanga sadiqa qilishning savobi ortiq bo'lganligi. Chunki kishining buning bilan sadiqa va sirayimdan iborat qo'sh savob erishadiganligi. 333 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, mening bir ayolim bor edi. Men uni yaxshi ko'ratdim. Atam Ömer uni yoqtirmag'achqa menga uni qo'yib dedi. Men unimidim. Shuning bilan atam Rasulullohning qashiga kelib bu ahvolni so'zlab berdi. Rasululloh menga uni qo'yib dedi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Şeriatga uygun diniy masalada bolaning dodisi bo'yisinish kerakligi. Ibn Ömer ayolni insoniy tuyg'u bilan yaxshi ko'rgan. Ömer radhiyallohu anhu bo'lsa, u ayolni diniy jihatdagi masala sababini yoqtirmagan. Shuning uchun Rasululloh Ibn Ömerni dodisiga itoat qilishga buyurgan. Agar Ömer radhiyallohu anhuning kelinini yoqtirmasga diniy jihatdan bo'lmay, naq bo'lgan bo'lsa, Rasululloh hargizmi Ibn Ömerni xotinini qo'yishga buyurmagan bo'ladi. 334 hadis. Abu Darda radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, bir kishi kelib uningga: "Mening bir ayolim bor, onam uni qo'yishga buyuryapti", dedi. Abu Darda: "Men Rasulullohning ata jannatning eshiklarining yaxshisidir. Agar xohlasang o ishni buzib et, xohlasang uni saqla deganligini anglagandim", dedi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Bolasining ota-onasini rozi qilishga hadisdan bo'lish kerakligi. Chunki ota-onaning roziligi bolaning jannatga kirishiga sabab bo'lganligi. Shariatga uyg'un shunaqla birovga naq zulm qilmagan ahvolda ota-onasining talabini rad qilmaslik kerakligi. 335 hadis. Bara ibn Azib radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Amma anasining hamshirasi ananing o'rnidadir." Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Ananing qiz qarindoshisining bolalariga mehribonlik qilish, ularga yaxshilik qilishda ularning onasiga o'xshash ekanligi. Bu vaqtda kelgan hadislar ko'p. Ular sahihlarda mashhurdir. Ashabul G'ar haqidagi hadis, Jurayj haqidagi hadislar shularning jumlasidan bo'lib, ular yuqorida o'tdi. Yana bir muncha hadis, mashhur hadislar bo'lib, kitobning ixcham bo'lishi uchun ularni bayon qilmadim. Shu hadislarning eng mashhurlaridan biri Amr ibn Abasaning hadisidirki, u uzun hadis bo'lib, islom dinining qoidalarining muhimlarini o'z ichiga olgan. U hadisni Rajab babida to'liq bayon qilaman. Shu hadisda Amr mundaq deydi: "Rasululloh Makka chog'da men uning yoniga kirdim. Bu payg'ambarlikning dastlabki chog'lari edi.
Men onunğa sen kim dedim. Resulullah peygambermen dedi. Men peygamber degen kim dep soradım. Resulullah Allah Taala meni peygamber kılıp evetdi dedi. Men seni nima üçün evetdi dedim. Resulullah sizler rahim koşka, butlarını çıkışka Allah Taala'nı bir bilip onunğa hiç nersini şerik keltirmeslik evetdi dedi. Bismillah velhamdülillah vessalatu vesselam ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz kardeşler, kitabımızı okup 329. edisi kelgen vakıtta tünügün bazı bir sebepler tüpeyle oturdu üzülüp kalgan. Kelge yerinde olmasırımız inşallah. Şu 329. edisini baştan başlayıp oldu. Bismillah. Yaxşılığa bağısı 192. bet 329. edis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, yakın kişi akrabalarını agahlandırgın degan ayet nazil bolgan çağda Peygamber aleyhisselam Kurayş cemaatini çağırıp, ular toplangandan keyin ularni hammasiga ortak bolgan ishga chaqirib mundaq dedi. Ey Abdüşems evlatları, ey Ka'b ibn Lu'ayning evlatları, o'zinglarni do'zaxdan qutqizinglar. Ey Murra ibn Ka'bning evlatları, o'zinglarni do'zaxdan qutqizinglar. Ey Abdümanafning evlatları, o'zinglarni do'zaxdan qutqizinglar. Ey Hashim evlatları, o'zinglarni do'zaxdan qutqizinglar. Ey Abdülmuttalibning evlatları, o'zinglarni do'zaxdan qutqizinglar. Ey Fatima, o'zingni do'zaxdan qutqizgin. Men haqiqatan sizlar uchun Alloh taoloning oldida hech narsaga ara tura olmayman. Lekin shunisi borki, faqatla aramizda tuqqandarchilik bo'lib, bu dunyoda uning haqqini ado qilaman dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, oxirat kunidagi mukofot va jazoning bandaning iymoni va yaxshi amallariga asosan bo'lganligi. Bu dunyodagi urug' tuqqanchilik va nasabning hech nimaga saqmaydiganligi. Ikkinchi, bu dunyoda kishining urug' tuqqanlariga tuqqandarchilikni yetkazishi lozimligi. Uning eng oldi bilan ularni yaxshilikka da'vat qilish, hidoyat yo'lini ko'rsatish bilan bo'lganligi. 330. hadis. Amr ibn As radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, men Rasulullohning maxfiy emas, oshkora holda mundaq deganligini anglagan edim. Palani jamoatning bolalari mening do'stlarim emas. Mening do'stlarim faqat Alloh taolodir va yaxshi mo'minlardir. Lekin ularning men bilan tuqqandarchiligi borki, uning haqqini ado qilaman. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 331. hadis. Xolid ibn Zayd Ansari radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, bir kishi: "Ey Rasululloh, mening jannatga kirishimga va do'zaxdan yiroq bo'lishimga sabab bo'ladigan bir amalni aytib bergin" dedi. Payg'ambar alayhissalom: Alloh taologa ibodat qilgan, Alloh taologa sherik keltirmagan, namoz o'qigan, zakot bergan va silarayim qilgan dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Hadisda kishining qiyomat kunida do'zaxdan yiroq bo'lib, jannatga kirishiga sabab bo'lgan amallar ko'rsatilgan. Silarayim qilish ana shu amallar jumlasidandir. 332. hadis. Salman ibn Amir radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Sizlarning biringlar iftar qilsa, xurmada qilsin. Haqiqatan xurma berkatdir. Agar xurma topilmasa, suvda qilsin. Suv pokdir. Miskinga qilgan sadiqaga bir sadiqaning savobi bo'ladi. Urug' tuqqanga qilgan sadiqa va silarayim hisoblanib, qo'sh savob beriladi. Termiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, xurma yoki suv bilan iftar qilishning yaxshi ekanligi. Ikkinchi, insonning savobi ko'p bo'lgan yaxshi amallarni tanlash kerakligi. Uchinchi, urug' tuqqanga sadiqa qilishning savobi ortiq bo'lganligi. Chunki kishining buning bilan sadiqa va silarayimdan iborat qo'sh savobga erishadiganligi. 333. hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, mening bir ayolim bor edi. Men uni yaxshi ko'ratdim. Atam Umar uni yoqtirmag'achqa menga uni qo'yib dedi. Men unimidim. Shuning bilan atam Rasulullohning qilg'iga kelib bu ahvolni so'zlab berdi. Rasululloh menga uni qo'yib dedi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, shariatga uyg'un diniy masalada bolaning dadaga bo'ysunish kerakligi. Ibn Umar ayolni insoniy tuyg'u bilan yaxshi ko'rgan. Umar radhiyallohu anhu bo'lsa, u ayolni diniy jihatdagi masala sababini yoqtirmagan. Shuning uchun Rasululloh Ibn Umarni dadasiga itoat qilishga buyurgan. Agar
Ömer radıyallahu anhu'nun kilini yoqturmaslığı dini jihatdan bolmay, naq bolgan bolsa, Rasulullah hergizmo İbn Ömerni xotununa qo'yishga buyurmagan bo'latdi. 334 hadis. Abu Darda radıyallahu anhu'dan rivayet qılınıdı bir kishi kelib uningga "Mening bir ayolim bor, onam uni qo'yishga buyuryapti" dedi. Abu Darda "Men Rasulullahning ata jannatning eshiklarining yaxshisidir. Agar xohlasang o eshikni buzib et, xohlasang uni putsaqla" deganligini anglagan edim dedi. Termiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bolasining ota-onasini rozi qilishga erishgan bo'lish kerakligi. Chunki ota-onaning roziligi bolaning jannatga kirishiga sabab bo'lganligi. Shariatga uyg'un, shundaqla birovga naq zulm qilmagan ahvolda ota-onasining talabini rad qilmaslik kerakligi. 335 hadis. Bara ibn Azib radıyallahu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Amma anasının hemşirisi ananın o'rnidadir. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: ananın qiz bir qarindishining bolalariga mehribonlik qilish, ularga yaxshilik qilishda ularning onasiga o'xshash ekanligi. Bu bobda kelgan hadislar ko'p. Ular sahihlarda mashhurdir. Ashabul g'ar haqidagi hadis, Jurayj haqidagi hadislar shularning jumlasidan bo'lib, ular yuqorida o'tdi. Yana bir muncha mashhur hadislar bo'lib, kitobning ixcham bo'lishi uchun ularni bayon qilmadim. Shu hadislarning eng mashhurlaridan biri Amr ibn Abasaning hadisidirki, u uzun hadis bo'lib, islom dinining qoida odablarining muhimlarini o'z ichiga olgan. Bu hadisni Rajab babida to'liq bayon qilaman. Shu hadisda Amr mundaq deydi: Rasululloh Makkaga chog'da men uning yoniga kirdim. Bu payg'ambarlikning dastlabki chog'lari edi. Men uningga "Sen kim?" dedim. Rasululloh "Payg'ambarman" dedi. Men "Payg'ambar degan kim?" deb so'radim. Rasululloh "Alloh taolo meni payg'ambar qilib avatdi" dedi. Men "Seni nima uchun avatdi?" dedim. Rasululloh "Sila rahim qilishga, butlarni chiqishga, Alloh taoloni bir bilib, uningga hech narsani sherik keltirmaslikka avatdi" dedi. Yaxshilar bog'chisi 195-bet, 41-bob. Ata-onani qaqshatishning va sila rahimni uzib qo'yishning haromligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Sizlar islom dinidan yuz o'girsanglar, zaminda buzg'unchilik qilarsizlarmi? Va sila rahimni uzib qo'yarsizlarmi? Ana shunday kishilarni Alloh taolo rahmatida yiroq qildi. Ularni haqni anglashdan g'as qildi. Hidoyat yo'lini ko'rishdan ko'r qildi. Qur'on Karim Sura Muhammad 22-23 oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: Alloh taologa bergan va'dasini mustahkamlagandan keyin buzganlar, Alloh taoloning sizlar rahim qilishdan iborat amrini tutmaganlar, yer yuzida buzg'unchilik qilganlar, ana shular la'natga duchor bo'ladi va ularning oxiratligi yomon bo'ladi. Qur'on Karim Sura Ra'd 25-oyat. Alloh taolo yana mundaq deydi: Parvardigoring faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onanglarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Ularning ikkilisi yo birisi sening qo'l ostingda bo'lib, yashinib qolsa, ularga "Ohoy" demagin. Ya'ni malollikni bildiradigan shunchalik so'zni qilmagin. Ularni do'shkallamagin. Ularga hurmat bilan yumshoq so'z qilgin. Ularga kamoliy mehribonlikdan nihoyatda kamtar muomalada bo'lgin. Va "Ey Parvardigorim, ular meni kichkimda tarbiyalaganidek ularga marhamat qilgin" degin. Qur'on Karim Sura Isro 23-24-oyatlar. 336 hadis. Abu Bakrata Nufay ibn Haris radıyallahu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Sizlarga cho'ng gunohlarni deb beraymi? deb 3 qitim takrorladi. Biz shunday qilgan ey Rasululloh dedik. Rasululloh Alloh taologa sherik keltirish va ota-onani qaqshatish dedi. Rasululloh bu chog'da yo'linib o'tiradi. Ondan Rasululloh o'tirib, "Agah bo'linglar, yolg'on so'z va yolg'on guvohlik" deb uni takrorlaverdi. Hatto biz Rasululloh to'xtab qolishgan deb umid qilib ketdik. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Gunohlarning fasod terish darajasining o'xshamaydiganligi, farqlanadiganligi. 2. Ota-onasini qaqshatish va yolg'on guvohlik berishdan qattiq ogohlantirilganligi. 3. Eng og'ir gunoh Alloh taologa sherik keltirish, ondan qolsa yolg'on guvohlik berish ekanligi.
4. Sahabelerinin Resulullah'ın nihayet yaxşı gördüğü ve köyünüdüğü. 337. hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radıyallahu anhu rivayet kılıp mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degen. Çoğun günahlar Allah Teala şirik keltiriş, ata-ananı qaqşitiş, adam öldürüş ve yolgan qasam qilish. Buxoriy rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi kishilarni hadis qilingan gunohlardan ogohlantirgan. Chunki bular cho'ng gunoh hisoblanadi. 338. hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam bir kişinin öz ata-anasına qarşı en zor günah hesaplanıdı dedi. Kişiler, "Ey Resulullah, kişi qandaqmı öz ata-anasını qarğaydı?" degende Peygamber aleyhisselam bir adam birovning ata-anasını tillaydı. Şunun bilan qarşı tarafmı onun ata-anasını tillaydı deb cevap berdi. Buxoriy ve Müslim rivayet qilgan. Yana bir rivayette mundaq deyilgan. Hakikaten bir kişinin özünün ata-anasını qargışı çoğun günah cümlesindir degen. Kişiler, "Ey Resulullah, kişi qandaqmı özünün ata-anasını qoğaydı?" degen. De Resulullah Adem yana bir adamning dadasini tillaydı. Ondan u bunun dadasini tillaydı ve bir adam yana bir adamning anasını tillaydı, u bunun anasını tillaydı degen. Hadisning muhim nuqtalari: ata-ananı tillashning haram ekanligi. İkinci, kişinin öz ata-anasının tillanışı ve lanet oqilishga sebep bo'lgan ishni qilishmi ata-anani qaqshishga kirdiganligi. Üçüncü, özara tillash, qarg'ashni terk etish kerakligi. Chunki bunun kişinin öz ata-anasının tillanışı ve qarg'ishiga sebep bo'lib qolganligi. 339. hadis. Cübeyr ibn Mut'im radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degen. Sizlar rahimni üzüp qo'ygan adam jannatga kirmaydi. Buxoriy ve Müslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: urug' tuqqanlarga sizlar rahimni üzüp qo'yish kishining jannatga kirishini to'saydigan gunoh bo'lg'achqa, uningdan qattiq ogohlantirgan. 340. hadis. Mughira ibn Shu'ba radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degen. Allah Teala hakikaten sizlarga onalarni qaqshitishni haram qildi ve özünün mecburiyetini ötmeslikni, özüge tegishlik bo'lmaganini talab qilishni haram qildi. Qiz bolalarni tirik ko'mishni haram qildi ve asası yo'q so'zlarni tarqitib yurishni, o'rinsiz savol so'raverishni, pul molni o'rinsiz joylarga sarf qilishni yomon ko'rdi. Buxoriy ve Müslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, onani emas, balki dadani qaqshitishmi haramdir. Hadiste fakat ananın tilga ilinishi, ananın yaxshilik qilishga texi maqsad ekanligi ve aciz ekanligi uchundir. İkinci, Allah Teala berishga buyurganini bermaslikdan, tegishlik bo'lmagan narsani talab qilishdan cheklagan. Üçüncü, kız bolsun, o'g'il bolsun, farzandlarni tirik ko'mish haramdir. Hadiste qizning tilga ilinishdagi sabab jahiliyet devrida Araplar arasida tug'ilgan qiz boboqlarni tirik ko'mishdek qabih hodisalar bor edi. 4. Bazı alimlar bu hadisning güzel ahlak ve isil xulqni jamlagan deb sharaflaydi. 5. Hadisda hech qanday foydasi yo'q bema'ni talash tortish ve o'chmanlikdan cheklagan. 6. Mal mulkni foydasi yo'q ishlarga sarf qilish ve isrof qilishdan cheklagan. Chunki qiyomat kunida inson mal mulkini qandoq topadiganligi ve nimalarga ishlatganligi haqida savol so'roq qilindi. Yaxshilar bog'chisi 198. bab, 42. bab. Ata-anasının dostlarına, urug' tuqqanlarına, yaqinlarına, ayoliga ve barliq hurmat sazovor kishilarga yaxshilik qilish to'g'risida. 341. hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Kişinin dadısının dostlarına sizlar rahim qilishi eng cho'ng yaxshilikdir. Müslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: kişinin dadısı vafot bo'lgandan keyin dadısının dostlarini yaxshi ko'rishi, dadısıga yaxshilik qilish jumlasidan ekanligi. 342. hadis. Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhu'da rivayet qilindiki, uningga bir Arabi Mekkening yo'lida uchrashdi. Uningga Abdullah ibn Ömer salom qildi ve o'zi mingan eshakka mindirib oldi ve beshidagi sallasini uningga berdi. Ibn Dinar mundaq dedi:
Biz Abdullahqa Allah Taala sana yaxşılıq ata qılsın. Ular bolsa Arabi. Haqiqatan Arabilarga azroq narsa bersang rozi bo'ladi dedik. Abdullah ibn Ömer bu kişinin atısı atam Ömer ibn Hattab'ın dostuydu. Ben Resulullah'ın onu deganligini anlagan edim. Bir kişinin dadısının dostluğu sizlere ayım kılışı en katta yaxşılıktır dedi. İbn Dinar'ның İbn Ömer to'g'riliq qilgan yana bir rivoyatida İbn Ömer Mekke'ga chiqqanda tugi minishdan zerikib qolsa, minib rohatlanadigan eshigi va beshig o'rib olgan sallasi bor edi. U bir kuni eshaklik ketayotganda bir arabiy uchrashib qoldi. İbn Ömer sen falonning bolasi falon emasmi dedi. Arabiy shundoq dedi. Shuning bilan İbn Ömer eshakni mingan va sallani beshiga o'rgan deb ularni unga berdi. Abdullah ibn Ömer'ning ba'zi mirahlari Allah Taala sana mağfiret kılsın. Sen bu Arabiga özün minip aram aldıgan eşikini ve beşin oraydıgan sellağını berip ettin go degende u men Peygamber aleyhisselamның bir kişinin atısından kiyinmi atısının dostlarına sizlere rahim kılışı en çok yaxşılıktır diyenlikini anlagan. Hakikaten onun atısı atam Ömer radıyallahu anhu'nun dostuydu dedi deyilgen. Müslim rivayet kılgan. 343. hadis. Malik ibn Rabi'a Sa'idi radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki biz Resulullah'ın kışla oturattık. Beni Selame'den bir kişi gelip "Ey Resulullah, ata-anam ölüp ketkendan keyin mu sahabe ularga yetip turadigan, men qiladigan yaxshiliklardan birasi bormi?" dedi. Resulullah "Shundaq, ularga duo qilgaysan, ularga mag'firat tilagaysan, ularning qilgan va'dalarini o'rinlagaysan, ular orqali qilinadigan sizlar rahimni qilib turgaysan ve onların dostlarını hürmetlegeysen dedi. Ebu Davud rivayet kılgan. Hadisinin mühim noktaları. Birinci, ata-ananın hayatlıqıda fırsatını ganimet bilip, ularga yaxşılık kılış gerekliki. Ular vafat bolgandan keyin yaxşılık kılış bolsa, ularga dua kılış, ularga istighfar etiş bilen bulduğanlıqı. İkinci, ata-analara aya kılış bolsa, ularning vasiyetini orunlaş, tuqqanlara sıla rahim kılış, dost birodarlarını hürmetleş bilen bulduğanlıqı. Üçüncü, ata-ana vafat bolgandan keyin balaning ularga qilgan duasının qabul bo'lganligi ve bunun sahibi ularga yetib turganligi. 344. hadis. Aisha radıyallahu anhadan rivayet qilindi ki, u mundaq degan: Peygamber aleyhisselamның ayollarının hiç biriga Hadichaga kundoshlik qilgandek kundoshlik qilib bakmagan edim. Men Hadicini ko'rib bakmagan, lekin Rasulullah onun gipini ko'p qilatdi ve qo'y so'ygan chog'larida qo'yni bir nechaga bo'lib, ondan uning Hadichaning do'stlariga avatib beradi. Men ko'p qatim Rasulullahga dunyoda go'yo Hadichadan boshqasi yo'qdek desam, Rasulullah Hadichani maqtab, Hadicha mundaq ayol edi, men uningdan bolaliqim bo'lgan deydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda agar Rasulullah qo'y so'yib qolsa, Hadichaning do'stlariga yetarli hadiya qiladi deyilgan. Yana bir rivoyatda agar Rasulullah qo'y so'yib qolsa, buni Hadichaning do'stlariga olib beringlar deydi deyilgan. Yana bir rivoyatda mundoq deyilgan. Aisha radıyallahu anha mundoq degan: Hadichaning singlisi Huvaylidning qizi bo'lgan Hala Rasulullahning qishiga kelishga ruxsat so'radi. Ovozning o'xshashligidan Rasulullah uni Hadichaning ovozi deb bilib xush bo'lib ketdi. Ondan Xudoqi, u Huvaylidning qizi Hala ekan-ku dedi. Hadisning mühim nuqtasi: Müminlarning onasi Hadicha radıyallahu anhaning Peygamber aleyhisselamning da'vatini qo'llagan, yordam bergan fazli Peygamber aleyhisselamning Hadicha radıyallahu anhaga bo'lgan muhabbatining cho'nqurligi uni doim eslab turganligi. 345. hadis. Anas ibn Malik radıyallahu anhu rivayet qilindiki, men Jarir ibn Abdullah Bajali radıyallahu anhu bilan birga safarga chiqdim. U mening xizmatimni qildi. Yoshda u mendan cho'ng edi. Men uningga undaq qilmagan dedim. U men haqiqatan ansorilarning Rasululloh xizmat qilayotganini ko'rib, men ansorilarning birasiga hamroh bo'lib qolsam, cho'qim uning xizmatini qilaman deb qasam qilgan dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Jarir ibn Abdullah Bajali radıyallahu anhu'nun fazli, kamtarligi, Peygamber aleyhisselamga bo'lgan muhabbati bayon qilingan. Yaxshilar bag'chisi 201. bab, 43. bab, Resulullah'ның aile tavabatlarını hürmetleş ve onların faziletinin bayanı. Allah Taala mundaq deydi: Ey Peygamberning ailesikiler, Allah sizlerden günahını sağır qilishni ve sizlerini tamamen pak qilishni xohlaydi. Kur'an-ı Kerim Sure Ahzab 33. ayetinin bir kısmı.
Allah Taala yana mundaq deydi. Kimki dini ishlarni ulug'laydigan, bu dillarning taqvoliqidandir. Qur'on Karim Sura Aj 32-oyatning bir qismi. 346 hadis. Yazid ibn Ayyan radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, men va Husayn ibn Sabira va Amr ibn Muslim birlikda Zayd ibn Arqamaninkiga bordik. Allah Taala ulardan rozi bo'lsin. Biz uning qishida o'tirgan vaqtda uningga Husayn, "Ey Zayd, Rasulullohni ko'rding, hadislarini anglading, Rasululloh bilan urushda birga bo'lding, uning keyinda namoz o'qiding. Haqiqatan sen ko'p yaxshiliklarni beshingdan kechirding. Sen Rasulullohdan anglaganlaringni so'zlab bergin", dedi. U, "Ey qarinishimning o'g'li, Alloh Taolo bilan qasamki, haqiqatan men yashanib qoldim. Bu ishlarga uzun zaman bo'lib ketdi. Men Rasulullohdan anglagan narsalarimning ba'zisini unutib ketdim. Sizlarga so'zlab berganlarimni qabul qilinglar. So'zlab bermaganlarimga meni taklif qilmanglar", dedi. Ondan mundoq dedi. Rasululloh Makka bilan Madina orasidagi Xumma deb atalgan suv bo'yida so'z qilib, Alloh taologa hamd sano aytdi va vaz-nasihat qildi. Maqsadga kelsak, ey xaloyiq, ogoh bo'linglar. Haqiqatan menmu bir inson. Pat yaqinda Rabbim avatgan o'lim farishasi kelsa, uningga jon taslim qilaman. Men sizlarga ikki narsani qo'yib ketaman. Ularning birisi Alloh taoloning kitobidir. U hidoyat va nurdir. Alloh taoloning kitobini mahkam tutinglar va uning uchun eslanglar, dedi. Va bizni Alloh taoloning kitobiga qiziqtirdi, rag'batlantirdi. Ondan men sizlarga oyat tavobatim haqida Alloh taoloning yodinglarga solaman, dedi. Ondan uningga Husayn, "Ey Zayd, Rasulullohning oyat tavobati kim? Rasulullohning oyat tavobati uning ayollari emasmi?" dedi. Zayd, Rasulullohning ayollari Rasulullohning oyat tavobatiga kirdi. Lekin Rasulullohning bu yerda demoqchi bo'lgani sadiq aram qilingan kishilardir, dedi. Husayn, "Ular kim?" dedi. Zayd, "Ular Alining oilasi, Aqilning oilasi, Ja'farning oilasi va Abbosning oilasi", dedi. Husayn, "Ularning hammasiga sadiq arammi?" dedi. Zayd, "Shundoq, ularning hammasiga sadiq aram", dedi. Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda, "Ogoh bo'linglarki, men sizlarga ikki katta narsani qo'yib ketaman. Uning birisi Alloh taoloning kitobidir. U Alloh taoloning arg'amchisidir. Kimki uningga chin esilsa, u to'g'ri yo'lda bo'lgan bo'ladi. Kimki uni tashlab qo'ysa, u azg'inlikda bo'lgan bo'ladi", deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Yeshi cho'ng'ib qirib ketganda kishining as tutish qobiliyati ojizlashib ketib, unutg'oq bo'lib qolganligi. 2. Payg'ambar alayhissalomning boshqa odamlarga o'xshash o'limning ta'min tetug'uchi inson ekanligi. 2. 3. Alloh taoloning kitobini ching tutib, buyurilganini qilish, cheklanganini tark etish lozimligi. 4. Payg'ambar alayhissalomning baytiga yaxshilik qilish, haqidagi yaxshilik qilish haqidagi vasiyatiga amal qilish, ularga ko'ngil bo'lish kerakligi. 347 hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet qilindiki, Abu Bakr Siddiq radıyallahu anhu mundaq degan. Peygamber aleyhisselamni uning oyat tavobatlarini hurmatlash bilan hurmatlanglar. Buxoriy rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Peygamber aleyhisselamning oilasidagilarni yaxshi ko'rish, ularni hurmatlash va ularga ko'ngil bo'lish kerakligi. Yaxshilar bog'chisi 202-bet 44-bob. Ölümalarni, yaşanğanlarni və fəzilət egillərini hörmətləş, ularni başqalarını üstün biliş, ularning mərtəbəsini kötürüş to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi. Aytqinki, bildiganlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'la olamdi. Faqat sog'lom aql egalari ibrat oladi. Qur'on Karim Sura Zumar 9-oyatning bir qismi. 348 hadis. Abu Mas'ud Uqba ibn Amr Badril Ansari radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan. Kishilarga Qur'onni yaxshi o'qiy oladiganlar imom bo'lsin. Agar qiroatda o'xshash bo'lsa, ularning sunnatni ko'proq bildiganlar imom bo'lsin. Agar sunnat ilmida o'xshash bo'lsa, eng burun hijrat qilganlar imom bo'lsin. Agar hijratda o'xshash bo'lsa, yeshi cho'nglari imom bo'lsin. Yeshi cho'nglari imom bo'lsin va bir kishi boshqa bir kishining tavallik doirasida imom bo'lmasin.
ve uy egisinin o'ziga xos o'rnida ruxsatsiz o'ltirmasin. Yana bir rivoyatda ularning yeshi cho'nglari yoki islomga bolalar kirganlari deyilgan. Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda kishilarning ichidagi qori Qur'on bo'lganlari, ularning qiroati yaxshi bo'lganlari, agar ular qiroati yaxshi bo'lsa, eng burun hijrat qilganlari, agar hijrat o'xshash bo'lsa, ularning yaxshi cho'nglar imom bo'lsin deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, sulton, uy egisi, so'rin egisi va masjidning imomi namozi imom bo'lishga eng haqli ekanligi. Ikkinchi, hijrat qilganning va eng dastlab islom diniga kirganning fazl savobi. Uchinchi, ayol erga imom bo'lsa durust emasligi. 349 hadis. Abu Mas'ud Uqba ibn Amr Badri Ansari radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Rasululloh namoz turganda bizning mo'rilarimizni tutib turib, "Rus turinglar, ilgari keyin turmanglar. Agar undaq qilsanglar, Alloh ko'ngil bo'lib qolsizlar. Aql va fazl egillari, aqldor va fazilatliklarimi deyilgan. Yaqin tursin, ondan ularga yaqinlari, ondan ularga yaqinlari tursin" degan. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, ilm ahli cho'ng bo'lgan odamlarning imomga yaqin turishi va namoz sepining shu yo'sinda tizish lozimligi. Chunki ahli ilm odamlarning hurmatga loyiq kishilar bo'lib, buningda imom o'zillik bo'lib qolganda, ularning imom bo'lib namoz o'qish ehtimolligi borligi. Shundaqla ularning imomning unutib qolishi yoki savallik tufayli namozda kam qolgan, durust bo'lmagan joylarni bayqab, imomga aytishi, namoz o'qishning adablari va sifatlarini kishilarga o'rgatish ehtimolligi ko'zda tutilgan. Ikkinchi, ahli ilm odamlarning eng oldida bo'lishi namozda emas, boshqa ishlarga ham qartilganligi. Uchinchi, namoz sepining tuz barobar bo'lish kerakligi. Buningda yana islom ummatining birligini saqlab, ittifoq bo'lishi, hamma ishlarda bu birlikni amalga oshirishiga ishorat qilingan. 350 hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilib, mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Sizlardan menga aql va fazl egillari, muloyim va aqldorlar yaqin tursin. Ondan ularga yaqin bo'lganlari" deb 3 qatim takrorladi. Ondan keyin yana "O'zinglarni bozorning shovqin so'ralaridan tortinglar" dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, masjid oldida va namoz o'qiyotganlarning oldida shovqin so'ram silish, yuqori ovoz gap qilishning durust emasligi. Ikkinchi, namoz o'quvchining huzuri qalb bilan namoz o'qish uchun shovqin so'ran gap so'z bilan uning diqqatini bo'lmaslik kerakligi. 351 hadis. Abu Yahya Ansari radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Abdullah ibn Sahla va Muhayyasa ibn Mas'ud Xaybarga mangdi. U kunlarda Xaybar sulh holatida edi. Ular Xaybarga yetib borgandan keyin ayrilib ketdi. Muhayyasa keyin Abdullah ibn Sahlning qashqa kelganda, Abdullah ibn Sahl o'ldirilgan bo'lib, qoniga milinib yotadi. U Abdullah ibn Sahlni dafn qilib bo'lib, Madinaga qaytib keldi. Abdurrahman ibn Sahl va Mas'udning ikki o'g'li Muhayyasa bin Muhayyasa Rasulullohning qashqiga bordi. Ondan Abdurrahman ahvolini bayon qilishga boshladi. Rasululloh cho'ngdan kelsin, cho'ng degan qavmning so'zlaydigan kishisi dedi. Shuning bilan u jim turib qoldi. Ondan u ikki so'zladi. Rasululloh, sizlar qotil mushu deb qasam qilib, uningda haqqinga borligini isbotlay olamsizlar dedi. Deb hadisni to'liq bayon qildi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, ilm fazilatda barobar bo'lgan ikki kishidan yoshi cho'ng kishining oldi bilan so'zlashi, shundaqla imomatchilik to'y ishiga bosh bo'lishdimi, shundoq bo'lish lozimligi. Ikkinchi, o'lgushining varislari qisos elishni talab qilganda Alloh taoloning nomi bilan 50 qatim qasam qilganligi. Shundaqla javobgar atalg'ichi qotillikni inkor qilsa-mu 50 qatim Alloh taoloning nomi bilan qasam qilganligi. 50 qatim. 352 hadis. Jabir radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom Uhud g'azotida o'ldirilganlarni bir qabrga ikkidan qo'yatdi. Ondan Rasululloh ikkisining qaysi Qur'onni ko'p yod olgan deydi. Qur'onni ko'p yod olganligiga qaysi ko'rsatilgan bo'lsa, shuni qabrga ilgari qo'yatdi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: zurriyat bo'lganda 2 yoki 3 odamni bir qabrga dafn qo'yishning durust bo'lganligi. Qaysi Qur'onni ko'p yodlagan bo'lsa, hurmat yuzasidan shuni oldi bilan qo'yish kerakligi. 353 hadis.
İbn Ömer radıyallahu anhu rivayet kılıp mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degen. Men tushimda misvak ishiltib tush ko'ribdiman. Tushimda mening oldimga ikki odam kelibdidek. U ikkisining biri yana biridan cho'ngdek. Men misvakni kichkiga sunsam, u menga cho'ngdan kelsin debdidek. Men uni qaytarib olib cho'ngga bergudekman. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: boshqalarning misvakni ruxsat bilan elib ishlatishning makruh emasligi. 354 hadis. Abu Musa radıyallahu anhu rivayet kılıp mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degen. Yaşanğan musulmanı hürmetleş, Kur'an'ını çektiğini aşırı etmey, taşlapma koymay özleştirgen adını hürmetleş ve adil hükümlerini hürmetleş Allah Taala'nın uluglaşının cümlesidir. Ebu Davud rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinci, yaşanğan musulmanı Kur'an yadılgan qarini ve adil hukuklarını hürmetleshning mustahab ekanligi. İkinci, ishlarda aşırı etmesden, şundaqla kemeytipmi qo'ymasdan o'tiral bo'lish, Qur'onni o'qishdimi shundaq bo'lish kerakligi. 355 hadis. Amr ibn Shuayb radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Kichiklerimizga rahim qilmagan va cho'nglarimizning hurmatini qilmagan kishilar bizga mansub emas. Abu Davud va Tirmiziy rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: kichiklarga kuyinish, rahim shafqat qilish, yaxshilik qilish va cho'nglarni hurmatlash kerakligi. 356 hadis. Meymuna ibn Abu Shabib radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, Ayşe radıyallahu anh'ın yenidən bir tilemç ötüydü, onunla bir parça nan berip yola saldı. Ondan onun yenidən görünüşü tüzük, kiyiniş cayida bir kişi ötüydü, onu olturup tumak verdi. Ayşe radıyallahu anh'dan bu vaqt soralganda, o Peygamber aleyhisselam kişilerge öz layıqı ma'am qılınlar degen dedi. Abu Davud rivayet kılgan. Müslim'nin yana bir rivayetinde mundaq deydi. Ayşe radıyallahu anha Peygamber aleyhisselam bizning kishilarni öz layıqı hurmatlanlar deb buyurgan dedi. Hadisning muhim nuqtalari. Birinci, kishilarning o'rni va martabasiga qarab ish tutish kerakligi. Har bir odamga öz layıqı muomala qilish lozimligi. İkinci, Peygamber aleyhisselamning hadisi shariatga eng kuchli va dalil isbot bo'lganligi. Buning isbotini keltirmay turib, hukm qilishning ko'p ustun turganligi. 357 hadis. İbn Abbas radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, Uyeyna isni kilip kardeşinin oğlu Hürra ibn Qays'ninkiga düştü. O Ömer radıyallahu anhu'nun yakın yorukları. Meyli kırıp olsun, meyli yaş olsun, qariler Ömer radıyallahu anhu'nun sohbetdaşları ve mesleğçileri idi. Uyeyna kardeşinin oğlu, ey kardeşinin oğlu, senin halifenin aldığı yüzün var. Görüşke mağsat edip versen dedi. O ruhsat soruyordu. Halife Ömer onun ruhsat verdi. Uyeyna kirip ey Hattab'ның oğlu, Allah Taala bilan qasamki sen bizga ko'proq bir narsa bermeding, aramızda adil hukm qilmading dedi. Ömer radıyallahu anhu'nun açığı geldi. Hatta onu savunmakçı oldu. Orada onunla ey müminlerinin halifesi, hakikaten Allah Taala öz peygamberiga apun dostluqin, yaxshilik buyurgan ve nadallardan yüz öğregen degan edi. Hakikaten o nadallardandır dedi. Allah Taala bilan qasamki, yuqoridagi oyat o'qilayotgan chog'da Umar radhiyallohu anhu jim turdi. Umar radhiyallohu anhu Qur'on Karim o'qilayotgan chog'da haqiqatan jimjit turadi. Buxoriy rivoyat qilgan. 358 hadis. Abu Said Samura Jundub radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Rasulullohning vaqtida tek kichik bola edim. Men Rasulullohdan nurg'un narsalarni anglab berilib olgan edim. Lekin bu yerda mendan yosh jihatda cho'ng kishilar bo'lg'achqa adab yuzdan men so'z qilmayman. Buxoriy, Muslim rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtasi. İbn Allan mundaq deydi. Hadis alimleri, eğer bir yurtda bir adamdan hadis ilmide yoki Qur'on sunnatni yodlashda ortiq yoki yoshi cho'ng kishilar bo'lsa, u odamning bosh so'zlashi yaxshi emas. Ammo boshqa ilmlarda bu asos qilinmaydi. Kim so'zlasa bo'laverdi deyishidi. 359 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Birer yaş yaşanğanın kişini hürmetleydiken Allah Taala onunğa o kişinin yaşıga barganda o hürmetleydigan bir kişini müyesser kılıp berdi. Tirmizi rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinci, yaşanğan aciz kişilerge yardım qilish kerakligi. İkinci, kimki birer yaxshilik qiladigan o'zimi shu yaxshilikka erishadiganligi. Allah Taala'nın yaxshilik qilg'usining ajrini zoya qilib o'tmaydiganligi. Üçüncü, güzel ahlak dinning cümlesinden bulup, bununsiz dinning mükemmel bo'lmaydiganligi. Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd.
Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz kardeşler, yaxşılar bağıtısı hadis şerif şerihi tercümesini okuvatımız 45. vakit kelgen edik. Akşam bazı sebepler böyle okup veremedik. Özür eğitimiz şu münasebet bilen her birini yaxşılıkka, yaxşı işlerini kılışka, aldırışka tavsiye kılımız. Niyet kılgan işinler kiçik bolsunmu, addi bolsunmu, 1 minut, 1 sekund bolsunmu şu yaxşı işinlerini baldırak ro'yobga chiqarish uchun tirishishinglarni umid qilaman. Allah hammamizni o'zi yaxshi ko'radigan, rozi bo'ladigan yaxshiliklarga muvaffaq qilsin. Qalbimizni hidoyat qilgandan keyin gunohlikqa burgatmasin. Gapni o'ziga kelsak, 45 vaqt kelgan edik. Davomlashtiramiz. Bismillah. Yaxshilar bağçısı 207. bet 45. bab. Yaxshilarni ziyorat qilish va ular bilan ham so'rin bo'lish, ham suhbat bo'lish, ularni yaxshi ko'rish, ularni ziyorat qilish, ulardan duo talab qilish va ularga va ulug' joylarni ziyorat qilish to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: O'z vaqtida Musa yosh xodimiga, ya'ni Yusha ibn Nunga 2 daryoning qo'shiladigan joyiga yetmaguncha minishini to'xtatmayman. Shu joyga yetganga qadar uzoqqa minaveraman dedi. Degan yerdan Musa onunga: Allah sana bildirgan to'g'ri ilmni o'rgatishing uchun sen ergishaymi? Qur'oni Karim Sura Kaf 60-oyatdan 66-oyatgacha. Alloh taolo yana mundaq deydi: Sen Parvardigoringning roziligini tilab, etdigan oqshomda uning ibodat qilganlar, ya'ni ojiz, kambag'al musulmonlar bilan sabrchan bo'lgan holda birga bo'lgan. Qur'oni Karim Sura Kaf 28-oyat. 360. hadis. Enes radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Resulullah'ın vefatından keyin Ebu Bekir radıyallahu anhu Ömer radıyallahu anhu'ga yürgün Resulullah Ummu Eymen radıyallahu anh'ını qandaq yoqlab turgan bolsa bizmi shundoq yoqlayli dedi. U ikkisi Ummu Eymenninki kelgan chaqda Ummu Eymen ularni ko'rib yig'lab ketdi. Ikkalan uningga nimaga yig'laysan? Allah Taalaning dargohidagi narsalarning Resulullah uchun yaxshi kelgan bilmamsan dedi. Ummu Eymen: Men Allah Taalaning dargohidagi narsalarning Resulullah uchun yaxshi kelgan bilmay yig'layotganim yo'q. Men osmondan tushgan vahiyning uzilib qolganligiga yig'layotman dedi. Ularning ko'ngli buzilib, Ummu Eymen bilan qo'shilib yig'lab ketdi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. İmam Navaviy mundaq deydi: Bu hadisdan ma'lumki, salih, yaxshi kishilar bizdan ayrilib, Allah Taalaning dargohida texim yaxshi narsalarga erishsimi, ulardan ayrilib qolganlik uchun qayg'urib yig'lashning durustligi. 2. Salih kishilar va ularning do'st-yaronlarini yo'qlab turishning lozimligi. 3. Ummu Eymen radhiyallohu anhaning fazilati bayon qilingan. 361. hadis. Ebu Hureyre radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Bir kishi boshqa bir yurtdagi diniy qarinishini yo'qlab mangdi. Alloh taolo uning yo'liga bir farishtani qo'ydi. U kishi minib farishtaning qashiga kelganda, farishta "Qayerga mangding?" deb so'radi. U kishi "Bu yurtdagi bir qarinishini yo'qlab kelay deb mangdim" dedi. Farishta "Sening u kishiga qilgan qandaqdir biror yaxshiliking bo'lib, uning badaliga nafga erishish uying bormi?" dedi. U kishi "Yo'q, mening uni faqat Alloh taolo uchun yaxshi ko'rishdan boshqa uyim yo'q" dedi. Farishta "Men Alloh taoloning sana aytgan elchisi. Haqiqatan Alloh taolo seni sen qarinishingni yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'rdi" dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Allah Taalaning bandaga bo'lgan muhabbati uningga yaxshilikni iroda qilish va ishlarga tavfiq, nusrat ato qilishdan iborat ekanligi. 2. Allah Taalaning roziligi uchun bir-birini yaxshi ko'rish va bir-birini yo'qlab turishning nihoyat savobli katta ish ekanligi. 362. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan:
Kimki birər keselini yoqlasa yoki Alloh taolo yo'lida do'st tutishgan bir qarindishini yoqlasa, bir nido qilg'uchi uningga yaxshi ish qilding, bosgan qadamlaring xayrlik bo'ldi va o'zing uchun jannatdan bir o'rin hozirlading deb nido qiladi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi kasal yo'qlashning Alloh yo'lida qarindoshlarini yo'qlab turishning ajr savobi bayon qilingan. 363 hadis. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Haqiqatan yaxshi amroh bilan yomon amrohning misoli ipar sotquchi bilan temirchiga o'xshaydi. Ipar sotquchiga kelsak, u yoki san ipardan beradi, yoki sana setib beradi, yoki uning xushpurqini purib olasan. Temirchiga kelsak, u yoki kiyimini kuydiradi, yoki uning sessiq purqini puraysan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, kishining dunyolik ishlari va dinga ziyon yetkazadigan amallar bilan do'st bo'lmaslik kerakligi. Ikkinchi, tanlab do'st tutish, foydali to'g'ri yo'lliq kishilar bilan do'st bo'lish lozimligi. Uchinchi, ipar setishning joiz ekanligi va iparning pok ekanligi. 364 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Xotun elishda ayol kishining pul-meli, shon-sharifi, o'zin jamoli, diyonati ko'z tutiladi. Diyonatlik ayolni olgan Alloh taolo seni o'z fazlidan boy qiladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, islom dini har bir musulmonni diyonatlik ayolni maraqliq tanlashga da'vat qilganligi. Ikkinchi, er o'ylanishda ayolning diyonatini asos qildikan, bundaq nikohning davomlashadiganligi. Chunki din, aql va vijdonni to'g'ri yo'lga boshlaydiganligi. Diyonatlik ayolda boshqa go'zal fazilatlarning tepildiganligi. 365 hadis. Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom Jibrilga bizni hozirgidan ko'proq ziyorat qilishga nima to'sqinlik qiladi deganda bu oyat nozil bo'lgan. Biz bir joydan yana bir joyga faqat Alloh taoloning buyrug'i bilan yetkazamiz. Bizning oldi keynimizdagi va shuning oraliqdagi narsalar Alloh taologa xosdir. Qur'on Karim Sura Maryam 64-oyat. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Payg'ambar alayhissalomning Jibril alayhissalomga bo'lgan muhabbati, uni ko'rishga, u olib kelgan ilm va hiy bo'lgan rasmanligi bayon qilingan. 366 hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Sen faqat mu'min bilalloh amsihmat bo'lgan, tamoqni faqat taqvodorlarla yesin. Abu Davud rivoyat qilgan. 367 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kishining diyonati do'stining diyonatiga bog'liq bo'ladi. Shunga sizlarning har biringlar kim bilan do'stlashganligiga qarasin. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda Payg'ambar alayhissalomga bir kishi yaxshi kishilarni yoqtirsa, ularning darajasi yetilmasa qanday qiladi deyildi. Payg'ambar alayhissalom kishi yaxshi ko'rgan odam bilan birga bo'ladi deyilgan. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kishi yaxshi ko'rgan odami bilan birga bo'ladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: kishining qiyomat kunida yaxshilar, taqvodorlar bilan birga jam bo'lish uchun shular bilan do'stlashishi, yomonlar, fosiqlardan yiroq bo'lish lozimligi. 369 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, bir Arabiy Payg'ambar alayhissalomga qiyomat qachon bo'ladi dedi. Payg'ambar alayhissalom: Qiyomatga nimalarni tayyorlading dedi. U kishi: Alloh taolo va Alloh taoloning rasulining muhabbatini tayyorladim dedi. Payg'ambar alayhissalom: Sen yaxshi ko'rgan odam bilan birga bo'lasan dedi. Yana bir rivoyatda: Men uningga ro'zalarni ko'p tutish, namozlarni ko'p o'qish va sadiqalarni ko'p berishni tayyorlay olmadim. Lekin men Alloh taolo va Alloh taoloning rasulini yaxshi ko'raman dedi deyilgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, Payg'ambar alayhissalomning savol so'rg'uchiga oqilona javob berganligi. U kishiga qiyomatning vaqtiga emas, qanday amallarni tayyorlashga ahamiyat berish kerakligini ogohlantirganligi. Ikkinchi, qiyomat kunida har bir kishining mayli yaxshi, yomon bo'lsin, o'zi yaxshi ko'rgan odam bilan birga bo'lganligi. 370 hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Rasulullohning qishig'a bir kishi kelib: "Ey Rasululloh, yaxshi kishilarni yoqtirib, ularning darsiga yetolmagan kishi to'g'risida nima deysan?" dedi. Rasululloh:
kishi yaxshi ko'rgan kishisi bilan birga bo'ladi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kishilar oltin kumush kanlarga o'xshash kanlardir. Ularning jahiliyat davridagi yaxshilari islom ahkomlariga olim bo'lsalar, islom dini davridimi yaxshilardir. Kishilarning ruhlari olimiy arvohda to'plangan lashkarlardir. Olimiy arvohda o'zaro tanishgan ruhlar bu dunyoda bir-biri bilan kelishalaydi. Tanishmoqlari bo'lsa, kelisholmaydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, jahiliyat davrining kishilarining fazilatlari faqat shu davrda yashagan kishilar iymon etib, musulmon bo'lib, diniy ilmlarni egallab, yaxshi amallarni qilgandila, ondan hisobga olinganligi. Ikkinchi, ruhlarning asli yorilishidagi yaxshilik yoki yomonlik tabiatlar bilan tanishganlari bu dunyodami chiqishib o'tadiganligi, qatlashganlari bu dunyodami o'tilmaydiganligi. 372 hadis. Usayr ibn Amr radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuga Yamanliklardan yordamchi kishilar kelganda, ulardan oranglarda Uvays ibn Amr bormi deb so'radi va borligini bilgandan keyin Uvays radhiyallohu anhuning qishig'i bordi. Uningga "Sen Uvays ibn Amrmi?" dedi. U "Ha" dedi. Ondan uningga "Senda oq kasal bo'lib, hozir saqib faqat bir dirhamchilik o'rni qoldimi?" dedi. U "Ha" dedi. U Umar "Sening onang bormi?" dedi. U "Ha" dedi. Ondan Umar "Men Rasulullohning munoq deganligini anglagan edim. Sizlarga Yaman ahli yordamchi qo'shinlari bilan Murad qabilasidagi Qaran jamoatidan bo'lgan Uvays ibn Amr degan kishi keladi. U oq kasal bo'lib, saqib bir dirhamchilik o'rni qoladi. Uning bir onasi bo'lib, u onasiga bek yaxshilik qiladi. Agar u Alloh taolo qasam qilsa, Alloh taolo uning qasamini ishga oshirib beradi. Agar uning bilan uchrashsang, sen mag'firat talab qilsang o'tmagan, menga mag'firat talab qilgan dedi. Ondan u Alloh taolodan mag'firat talab qildi. Umar uningga "Sen qayerga berishni xohlaysan?" dedi. U Kufaga berishni xohlayman dedi. Umar "U yerning boshliqlariga sen to'g'ri xat yozib beraymi?" dedi. U kishi "Mening kishilarning ichki ojizlardan bo'lganim yaxshidir" dedi. Yandırqı ili haj mavsumida Umar ularning cho'nglaridan bir kishiga uchrashdi. Uningdan Uvays to'g'rilik so'radi. U "Men hajga borgan chog'da Uvaysning uylari vayrona, mol-mulklar nihoyat oz qolgan" dedi. Umar "Men Rasulullohning munoqligini anglagan" deb Rasulullohning yuqori so'zlarini aytib berdi. U kishi hajdan qaytib Uvaysning qiziga kelib, "Menga Alloh taolodan mag'firat tilagin" dedi. Uvays u kishiga "Sen Umar bilan uchrashsan-da" dedi. U kishi "Ha" degandila, Uvays u kishi Şun Allah Teala'dan mağfiret dildi. Ondan kişiler onu tutunup kalıyordu, o küfeni tashlab ketdi. Muslim rivayet kılgan. Muslim'nin yeni bir rivayetinde mundaq deyilgen. Usayr ibn Jabir radhiyallahu anhu rivayet kılındı ki, Kufa ehli Ömer radhiyallahu anhu'nun yanına geldi. Ularning ichida Uvaysni masxara qilgan kishilardan biri edi. Umar "Bu yerda Qaran jamoatining birarsi bormi?" deb so'radi. U kishi keldi. Umar "Haqiqatan payg'ambar alayhissalom sizlarga Yamandan Uvays ismli bir kishi keladi. U Yamanda onasidan boshqa narsani qoldirib qo'ymaydi. Haqiqatan u oq kasal bo'lib qolib, Alloh taolo duo qildi, saqib, kasal faqat dinarning yoki dirhamning o'rnichilik joyida qoldi. Sizlardan kimki uning o'yliqsa, o'zi uchun Alloh taolodan mag'firat tilab qo'yishni so'rasin" deganida deydi. Muslimning yana bir rivoyatida Umar radhiyallohu anhu "Men Rasulullohning mundoq deganligini anglagan edim" deb rivoyat qiladi. Tabiinlarning yaxshisi Uvays adlı kishidir. Uning onasi bor va oq kasal bilan og'rigan. Uningdan o'zinglar uchun Alloh taolodan mag'firat tilab qo'yishni so'ranglar. Hadisning muhim nuqtalari. Uvays ibn Amrning fazilati uning tabiinlarning eng yaxshilaridan ekanligi. Ikkinchi, Payg'ambar alayhissalomning kelgusi ishlardan oldin ola xabar beradigan mo'jiza bayon qilingan. Uchinchi, Umar radhiyallohu anhuning shariat ilmini yetkazish, sunnatni tarqish yo'lidagi tirishchiligi. Uning fazil kishilarni qadrlaydigan, maqtaydigan fazilatidan uning iymonining komilligi oshkor bo'lganligi. To'rtinchi, xayrlik savobli safarning berkiti. Uningdan qaytgan kishining duosini ijobat bo'lganligi. Beshinchi, solih taqvodor kishilardan duo qilib qo'yishni so'rash, garchi duo talab qilg'uchi u kishidan afzal bo'lsa-mu, yaxshilik savobini ziyoda qilish yuzasidan duo qilib qo'yishni so'rashning to'g'ri ekanligi. 373 hadis. Ömer ibn Xattob radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, "Men Rasulullohdan umra qilishga izni so'radim. Rasululloh menga izni berib, "Ey qarindishim, duoyingda bizni unutib qolmagin" dedi. Umar radhiyallohu anhu Rasulullohning o so'zining o'rniga "Butun dunyo mening ilkimda bo'lsa-mu, meni unchalik xushal qilmaydi" dedi.
Abu Davud ve Tirmizi rivayet kılgan. Yani bir rivayette iyi kırınışım duayınga bizim şirik kılgan deyilgen. Hadisinin mühim noktaları. Birinci, mukim bir yerde turgusunun sefer kılgışının özüge dua kılıp koyuşunu soruşı, eğer sefer ya ac yoki ömür üçün bolganda, gerçi o adam sefer kılgışının afzal bolsa-mu, sefer kılgışının dua kılıp koyuşunu soraşının tezli bayan kılgan. İkinci, Ömer radıyallahu anhu'nun tezli bayanı kılgan. 374. hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam ulağlıkmı, piyadımı Kuba mescidini ziyaret kılattı. O yerde 2 rekat namaz okuydu. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Yani bir rivayette Peygamber aleyhisselam her şembe günü ulağlık ve piyada Kuba mescid kiletti. İbn Ömer mu şuna kılıttı deyilgen. Hadisinin mühim noktaları. Kuba mescidini ziyaret kılışının müsaadesi o yerde namaz okuşunun sahabe hadisler bayan kılıngan. Kuba mescidi namaz okuyan kişi ömür kılana okşu savab görüşüdür diyen hadisini İmam Tirmizi rivayet kılgan. İkinci, Abdullah ibn Ömer'nin hem işlerde Peygamber aleyhisselam'ı ülgü kılıp sünnetine erkişidiğinliği. Yaxşılar bağçısı 214. bab, 46. bab, kişini Allah Taala yolu yaxşı görmekning fazileti ve onunla kızıktırış, bir kişinin yaxşı gördiğin kişisiga özünün onu yaxşı gördüğünü bildiriş ve bildirgen kişiga nima deyish to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: Muhammed Allah'ның Resuludur. Onun bilen birge bolgan müminler kuffarlarga qattiqdir, özara kuyumchandir. Kur'an-ı Kerim Sure Fath 29. ayetinin bir kısmı. Allah Taala yana mundaq deydi: Ulardan, yani muhacirlardan Medine'de yerlik bolgan, imani küçük bolganlar yeniga hicret kılıp kelgenlerini dostuzdu. Kur'an-ı Kerim Sure Eşir 9. ayetinin bir kısmı. 375. hadis. Enes radıyallahu anhu rivayet kılıp mundaq deydi: Peygamber aleyhisselam mundaq degen: Kimde üçtülük nasip olsa, o imanın alaatını tetigan buludu. Allah Taala ve Allah Taala'nın peygamberini hem nesli artık söyüş. Birer benden dost tutsa, onu fakat Xudalık üçün dost tutuş. Allah Taala'nın iltifatı bilen küfürden kutulgandan keyin qayta küfürü qaytışını tirik peti otuq taşlangandan mı bekerek yaman görüş. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim nuqtasi. Birinci, Allah Taalaga taat ibadet qilish, uni dünya nimetlerinden artık görgandila imanning alaatinin lezzetlengil bulduğanlığı. İkinci, Allah Taala'nı ve Allah Taala'nın Resulünü yaxşı görüş, insanın Allah Taala'nı ve Allah Taala'nın Resulünün razısını öz nefsi xahişini artık görüş bilen bulduğanlığı. Üçüncü, küfürünü yaman görüş, onun bivasıta sebeplerden ve küfürlük edip bargan günahlardan yirak buluş bilen bulduğanlığı. 376. hadis. Abu Hureyre radıyallahu anhu rivayet kılıp mundaq deydi: Peygamber aleyhisselam mundaq degen: Allah Taala'nın sayesinden başka hiç qanaq sayı yok kıyamet günüde. Allah Taala 7 türlük adamni öz eriş sayesinde sayetidir. Birinci, adil padişah. İkinci, Perverdigari Allah Taala'nın ibadeti özken yaş. Üçüncü, Esyadi emişi mescidi bolgan adam. Dördüncü, Allah Taala'nın razılık için dost buluşkan ve Allah Taala'nın razılık için ayrılışkan adamlar. Beşinci, isil ve çilaylık bir ayal özüge çakırsa Allah Taala'dan korkumen dep onu red kılgan kişi. Altıncı, oң kolu bilen nimin vergenlikini sol kolu bilmey kalgıdak derecede mehbi sedik vergen kişi. Yettinci, hali cayda Allah Taala'nı yat etip yaş dökken kişi. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları. Birinci, Adil Sultanның pezli. Allah Taala'nın onun bolgan merhameti bayan kılgan. Adil padişahның başkalarının en aldıda kilişi, nurgun menfaat ve hakkının onun bilen münasebet bolganlık üçündür. İkinci, Allah Taala'nın taat ibadeti bilen çoğ bolgan günahlardan yirak bolgan yaşının pezli. Üçüncü, cemaat bilen namaz okuşunu yaxşı görüp, kalbi mescid bağlangan kişinin pezli. Dördüncü, dünyanın menfaatleri yüzünden emas, Allah Taala'nın yolunda bir-birini yaxşı görüp cem buluşunun pezli. Beşinci, günahının şeraiti hazırlanğanda Allah Taala'dan korkup iffet bolgan kişinin pezli. Altıncı, kembegalning gururug tegishdan saqlanadigan, kemsitmaydigan, şunaqla kişiler arasıga riyaga ilip barmaydigan mahfi so'rlik sadiqning pezli. Yettinci, Allah Taala'nın her daim küsüp turduğanlığını his kıldıgan ve hali jayda Allah Taala'dan korkup yaş çekкен adamның pezli. 8. Başka hadislerde kıyamet günü Allah Taala'nın 70 türlük adamını öz sayısallıkı bayan kılıngan. İmam Suyuti bu 7 türlük adamның ornuğa alahide
Bu 7 türlük adamның ornunun alohid ekanligi va ularning amallarining fazli sababidan bu hadisda 7 türlük adamlar tilga ilingan deb ko'rsatdi. 9. Dostlashishning prinsipi ko'rsatilgan. 377 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Haqiqatan Alloh taolo qiyomat kuni mening ulug'liqim bilan do'stlashgan kishilar qayerda, mening soyamdan boshqa hech qanday soya bo'lmagan bugungi kunda ularni o'z soyamda soya etaman deydi. Muslim rivoyat qilgan. 378 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Jenim ilkida bo'lgan zot bilan qasamki, sizlar mo'min bo'lmoqcha jannatga kirolmaysizlar. O'zaro do'stlashmoqcha mo'min bo'lolmaysizlar. Men sizlarni o'zaro do'stlashtiradigan bir ishni aytib beraymi? U bo'lsa-mu aranglarda salomni umumlashtiringlar. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhimliklari: imonsiz holda jannatga kirgil bo'lmaydiganligi, musulmonning o'zi nimani yaxshi ko'rsa, qirnishig'imi shuni yaxshi ko'rmoqcha, imonning kamil bo'lmaydiganligi. Ikkinchi, salom berish o'zaro do'stlashishning sabablaridandirki, u do'stlikni, mehribonlikni paydo qiladi. Salom berish bilan musulmonlar orasidagi mehr-muhabbat kuchaydi. Salom bilan musulmonlar boshqalardan farqlanib turadi. Salom qilish sunnat, uningga javob qaytarish farz. Salom qilish qoidasi: Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deyish bo'lib, boshqa so'zlarni aytib salomlashish buning o'rnini bosolmaydi. 379 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Bir kishi boshqa bir yurtdagi diniy qilinishni yo'qlab mangdi. Alloh taolo uning yo'liga bir farishtani qo'ydi. U kishi minib farishtaning qashiga kelganda, farishta qayerga mangding deb so'radi. U kishi bu yurtdagi bir qilinishni yo'qlab kelay deb mangdim dedi. Farishta: Sening u kishiga qilgan qanaqdir biror yaxshiliqing bo'lib, uning badaliga nafga erish o'ying bormi dedi. U kishi: Yo'q, mening uni faqat Alloh taolo uchun yaxshi ko'rishdan boshqa o'yim yo'q dedi. Farishta: Men Alloh taoloning sana avatga elchisi. Haqiqatan Alloh taolo seni sen qilishingni yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'rdi dedi. Muslim rivoyat qilgan. 380 hadis. Bara ibn Azib radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Ansarilarni faqat mo'minlarni yaxshi ko'rdi, munofiqlarni yomon ko'rdi. Ansarilarni yaxshi ko'rgan odamni Alloh taolo yaxshi ko'rdi. Ansarilarni yomon ko'rgan odamni Alloh taolami yomon ko'rdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Ansarilarning islom dinining nusrat tepish uchun ko'rsatgan xizmatlari sababli ansarilarni yaxshi ko'rish tegishlidir va imonning alomatlaridan biridir. Ularni yomon ko'rish munofiqlik bo'lib, musulmon toifasidan chiqib ketganlikdandir. Ammo ularning birasini biror adovat tufayli yomon ko'rish munofiqlik emas, balki gunoh hisoblanadi. 381 hadis. Muaz radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini angladim. Alloh taolo mundaq deydi: Mening ulug'liqim to'g'riliq do'stlashgan kishilarga nurliq munbarlar tayyorlanadi. Payg'ambarlarmi, shahidlarmi ularga zo'qlanadi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhimligi: Alloh taolo yo'lida do'stlashganlarga oxiratda cho'ng savob va katta o'rin hozirlangan bo'lib, payg'ambarlar Alloh taoloning eng aziz bandalari bo'lib, ularning bu nurliq munbarlarni orzu qilishi Alloh taolo yo'lida do'stlashganlarning fazli, sharafi, darajasining yuqorligini bayon qilish yuzasidan aytilgan. 382 hadis. Abu İdris Havlani radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Damashqning masjidiga kirdim. U masjidda xushro'y bir yigit bor ekan. Kishilar uning bilan birga o'tiribdi. Agar ular biror narsada dardlash qilishib qolsa, u yigitga telpinib, uning fikrini olib qaytishgan. Men u yigit to'g'riliq so'rasam, ular bu Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu bo'ladi deyishdi. Ertasi deganda masjidga bo'ldirib kirib qarasam, u mendan bo'ldirib kelib namoz o'qitibdi. Men uni namozini o'qib kutib turdim. Ondan uning oldi tarafiga o'tib salom berib, Alloh taolo bilan qasamki, men seni Alloh taolo rizosi uchun yaxshi ko'raman dedim. U Alloh taolo uchunmi dedi. Men Alloh taolo uchun dedim. U Alloh taolo uchunmi dedi. Men Alloh taolo uchun dedim. U meni tunimning peshidan tutib o'ziga tortdi. Ondan sana xo'sh xabar. Men Rasulullohning Alloh taolo mundaq deydi: Mening muhabbatimni deb do'stlashgan,
meni deb bil o'tirishgan, meni deb ziyorat qilishgan, meni deb o'zaro bir narsalarni berishgan kishilarga mening muhabbatim teshlik bo'ldi deganligini anglagan dedi. İmam Malik rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Alloh taolo uchun do'stlashgan odamiga o'zining uni yaxshi ko'rganligini aytib qo'yishning yaxshi ekanligi. İbadet qilayotgan bo'lsa, u ibodatdan bo'shganda ondan uningga gap qo'yishning so'zlashish adablari jumlasiga. Ikkinchi, birarsiga gap qilganda uni cho'chitib qo'ymaslik uchun oldi tarafidan kelib gap qilishning adab axloq jumlasining ekanligi. 383 hadis. Abu Karima Miqdad ibn Ma'di Ka'b radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi. Payg'ambar alayhissalom bunday degan: Agar bir kishi biror qarindishini yaxshi ko'rsa, uning yaxshi ko'rganligini bildirsin. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: kishining diniy qaranishiga o'zining uni yaxshi ko'rganligini aytib qo'yishdan maqsad ular o'rtasidagi do'stlik, mehr-muhabbat, hamkorlik, qarindoshlik aloqasini kuchaytirish uchundir. 384 hadis. Muaz radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom uning qo'lini tutib turib: "Ey Muaz, Alloh taolo bilan qasamki, men seni haqiqatan yaxshi ko'raman" dedi. Ondan vasiyat qilib: "Ey Muaz, sana tavsiya qilamanki, har namozdan keyinda: Ey Alloh, seni zikr qilishimga, sana shukr qilishimga va sana obdan qulchilik qilishimga yaroq bo'lg'aysan" deyishni tark etmagan dedi. Abu Davud va Nasai rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, har farz namozdan keyin yuqorqi duoni o'qishning fazli ekanligi. Yaxshi ekanligi. Ikkinchi, Payg'ambar alayhissalomning Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu bo'lgan muhabbati, hurmati, uning texim ko'p yaxshilik va savob erishishni umid qilganligi. 385 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, bir kishi Rasulullohning qo'shida turadi. Bir kishi uning endi o'tdi. U kishi: "Ey Rasululloh, men uni albatta yaxshi ko'raman" dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga bildirdingmi dedi. U yo'q dedi. Rasululloh uning bildirib qo'ygan dedi. Ondan u kishi yetishib olib, "Men seni Alloh taolo uchun yaxshi ko'raman" dedi. U kishi: "Sen meni Alloh taolo yaxshi ko'rgandek, Alloh taolo seni yaxshi ko'rgay" dedi. Abu Davud rivoyat qilgan. Yaxshilar bog'chisi 219-bab, 47-bab. Alloh taoloning bandalarni yaxshi ko'rganligining alomatlari va bu alomatlarni kishi o'ziga so'ndirish va uni qo'lga keltirish uchun tirishchilik ko'rsatish to'g'risida. Alloh taolo bunday deydi: "Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar sizlar Allohni do'st tutsanglar, menga ergishinglarki, Alloh sizlarni do'st tutadi. O'tgangi gunohinglarni mag'firat qiladi. Alloh nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir." Qur'oni Karim Sura Al-Imron 31-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana bunday deydi: "Ey mu'minlar, sizlardan kimki murtad bo'ladigan, Alloh taolo uning o'rniga Alloh ularni do'st tutadigan, ularmi Allohni do'st tutadigan, mu'minlarga kuyinadigan, kuffarlarga shafqatsiz, Alloh taoloning yo'lida jihad qiladigan va malomat qiluvchining malomatidan qo'rqmaydigan bir qavmni keltirdi. Bu Allohning fazlidirki, uni xohlagan kishiga berdi. Alloh taoloning fazli kengdir. Alloh taolo hammasini bilguchidir." Qur'oni Karim Sura Maida 54-oyat. 386 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi. Payg'ambar alayhissalom bunday degan: Alloh taolo bunday deydi: "Kimki mening yaxshi bandamni dushman so'zlagan, uningga men urush ochganligimni uqtiraman. Men bandamning uning ustiga farz qilib ketgan ibodatlarni ado qilish orqali menga yaqinlashishni eng yoqtiraman. Bandam nafl ibodatlar orqali menga yaqinlashaversa, uni yaxshi ko'rib qolsin. Men uni yaxshi ko'rib qolgan chog'da uning anglaydigan quloqi, ko'radigan ko'zi, tutadigan qo'li va mangadigan puti qilib qolaman. Agar u so'rasa, so'rg'ini cho'qim beraman. Agar u meningdan panoh tilasa, uningga cho'qim panoh bo'laman." Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, Alloh taolo yaxshi ko'rgan kishiga dushmanlik qiluvchidan Alloh taoloning intiqom olganligi. Ikkinchi, bandaning farz amallarini ado qilish bilan Alloh taoloning muhabbatiga erishganligi. Nafl amallar bilan Alloh taoloning muhabbatining texmiri ziyoda bo'lganligi. Uchinchi, farz amallarni ado qilish nafl amallarining
oldida turadiganligi. Chunki farz amallar Alloh taolaning qat'iy amri bo'lib, amal qiluvchiga savob ajr beradiganligi, tark etkichiga gunoh yozilganligi, ammo nafl amallarni qiluvchiga savob berilib, tark etgan kishiga gunoh yozilmaydiganligi. 4. Hadisda aytilgan men u bandining anglaydigan quliqi degan sifatlarni bundaq ikki xil ma'noda tushunish mumkin. Biri, Alloh taolaning u bandining quliqini, ko'z, qo'l, putdek a'zolarini Alloh taolaga itoat qilishga, yaxshi amallarni qilishga muyassar qilib beradiganligi, harom ishlarni qilishdan saqlaydiganligi. Yana biri, bu sifatlar Alloh taolaning u bandiga yordam qiladiganligi. Buni hargizmi ulul va ahad aqimlikilar aytgandek Alloh taolaning u bandi bilan qo'shilib ketishi yoki a'zolarga kirishi deb tushunish bo'lmaydi. Alloh taolo bundaq insoncha o'xshatishdan pokdir, ulug'dir. 5. Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandining vaqt uzargan taqdirdimi hamon duosining ijobat bo'lganligi. 387 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom bundaq degan: Alloh taolo biror bandini do'st tutsa, Jibril alayhissalomga Alloh taolo falon kishini do'st tutdi, sen uni tutqin deydi. Shuning bilan Jibril alayhissalom uni do'st tutdi. Jibril alayhissalom osmondagilarni to'lab, Alloh taolo falon odamni do'st tutdi, sizlar uni do'st tutinglar deydi. Shuning bilan osmondagilar uni do'st tutdi. Shuningdan keyin u zaminliklar do'st tutgan odam bo'lib qoladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Muslimning yana bir rivoyatida Rasululloh mundoq degan deyiladi. Agar Alloh taolo biror bandani yaxshi ko'rsa, Jibrilni chaqirib, men falon kishini yaxshi ko'raman, uni sen yaxshi ko'rgan deydi. Jibril uni yaxshi ko'radi. Ondan osmondan nido qilib, Alloh taolo falon kishini yaxshi ko'radi, uni yaxshi ko'ringlar deydi. Shuning bilan uni farishtalarmi yaxshi ko'radi. Ondan u odamni zaminlik kishilarmi maqbul ko'radi. Agar Alloh taolo biror bandani yomon ko'rsa, Jibrilni chaqirib, men falon kishini yomon ko'raman, uni yomon ko'rgan deydi. Uni Jibrilmi yomon ko'radi va farishtalar nido qilib, falon kishini Alloh taolo yomon ko'radi, uni yomon ko'ringlar deydi. Ondan farishtalarmi uni yomon ko'radi. Shuning bilan u odam kishilar tarafidan yomon ko'riladi. Hadisning muhim nuqtasi: insonning birorsini yaxshi ko'rish yoki yomon ko'rishidagi o'lchamda yaxshilarni va fazilat egalarini yaxshi ko'rishni asos qilish kerakligi. Fasiqlarning yaxshi kishini yomon ko'rishning, o'ziga o'xshash fasiqlarni yaxshi ko'rishning ularning nachar tabiatli bo'lganligi ekanligi. Müminning kishilarga Alloh taolaning nuri bilan qaraydiganligi, Alloh taolo kimni yaxshi ko'rsa, shuni yaxshi ko'radiganligi. 388 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Rasululloh bir kishini qo'shiniga qo'mondon qilib o'tgandi. U kishi imom bo'lib, namozda o'qigan oyatlarga Qul huvallohu ahadni qo'shib o'qidi. Ular qaytgandan keyin bu ishni Rasulullohga yetkazdi. Rasululloh sizlar nima uchun shuni qilganligini uning o'zidan so'ranglar dedi. Ular undan so'radi, u Qul huvallohu ahad bo'lsa, Alloh taolaning sifatini o'ziga olgan. Shunga men uni o'qishni yaxshi ko'raman dedi. Rasululloh u kishiga aytib qo'yinglarki, uni Alloh taolo haqiqatan yaxshi ko'radi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Namozdagi bir rakatda sura Fatihadan boshqa ikki surani birga o'qishning joiz ekanligi. 2. Sahabalarning o'zlari yo'liqqan bir masalada payg'ambar alayhissalomga murojaat qilib, hukmini so'rashga aldiradiganligi. 3. Sura Ixlosga Alloh taolo yaxshi ko'radigan sifatlarni jamlanganligi. Uningda tavhid, bandalarning Alloh taologa hamma ishida iltijo qilganligi, Alloh taoloning tug'ilganmi emas, bala topganmi emaslik sifatlari bayon qilingan. 2. Bandaning amallariga uning maqsadiga yarasha savob berilganligi. Banda Alloh taolo yaxshi ko'radigan amallar bilan Alloh taologa yaqinlashmoqchi bo'lsa, Alloh taoloning uni yaxshi ko'radiganligi. 5. Namozda o'xshash bir surani takrorlashning durust ekanligi. Chunki hadisda aytilganidek sahoba har bir qoatdan keyin sura Ixlosni o'qigan. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz qardoshlar, yaxshilar bog'chisi hadis sharif sharhining tarjimasini o'qiyotgan edik. 48 vaqt kelgan. Davomlashtiramiz. Bismillah. 222 bet, 48 bab. Yaxshi odamlarni, ojiz miskinlarni ranjitishdan nazar aylash to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi:
Müminler ve müminlerge kılmagan işlerini çaplap, ularını rencitadiganlar şu bohtanni ve roşan günahını üstüge artıp algan boludu. Kur'an-ı Kerim Sure Ahzab 58. ayet. Allah Taala yana mundaq deydi. Yetimni harlama, sailga qo'pollik qilma. Kur'an-ı Kerim Sure Zuha 9-10 ayetler. Bu to'g'risida hadislar ko'p. Ulardan Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan oldingi babdagi bir hadisda mundaq deyilgan. Allah Taala mundaq deydi. Kimki mening yaxshi bandamni dushman tutadi ekan, men uningga urush ochganligimni uqtiraman. Sa'd ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu rivoyat qilgan yetim o'g'il va yetim qizlarga mehribonlik ko'rsatish degan bobda kelgan 261-hadisdagi Rasulullohning "Ey Abu Bakr, ularni xafa qilib qo'ygan bo'lishing mumkin. Sen ularning ochiqini keltirib qo'ysang, Alloh taolo senga g'azablanadi" degan so'zimi bu mavzuda bayon qilingan hadislar jumlasidandir. 389-hadis. Jundub ibn Abdullah radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki bomdod namozini o'qisa, u Alloh taolaning kepilligida bo'ladi. Alloh taolo o'z kepilligidagi biror narsa to'g'riliq sizlarni hisob olmoqchi bo'lib qolmasin. Alloh taolo o'z kepilligidagi narsa to'g'riliq hisob qiladigan tutmay qo'ymaydi. Ondan uning yuzini yerga qilib do'zaxga tashlaydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: kimki jamoat bilan birga bomdod namozini o'qiydi ekan, u kishining Alloh taolaning kepilligi va qo'rqishda bo'lganligi, Alloh taolaning kepilligidagi kishiga azor bermaslik kerakligi. Agar kimki shunday qiladi ekan, Alloh taolaning u kishiga g'azablanib jazolaydiganligi, Alloh taolaning jazosidan qochib qutulish mumkin bo'lmay, yuzi bilan do'zaxga tashlanadiganligi, jamoat bilan birga bomdod namozi o'qishni davomlashtirgan kishiga ziyon yetkazishning og'ir gunoh ekanligi. Yaxshilar bag'isi 223-bab 49-bab. Kishilarning tashqi qiyofatiga qarab hukm qilish, ularning ichki dunyosini Alloh taologa topshirish to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Agar ular tavba qilsa, namoz o'qisa, zakot bersa, ularni qo'yib beringlar. Qur'on-i Karim Sura Tavba 5-oyatning bir qismi. 390-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Men kishilar bilan ular bir Alloh taoladan boshqa iloh yo'q. Muhammad alayhissalom Alloh taolaning elchisi deb guvohlik bergan, namoz o'qigan, zakotni ado qilgan qadar urush qilish buyurildim. Ular namoz o'qisa, zakot bersa, ularning jonlari va mollari daxlsizdir. Faqat islomdagi had, qisos bundan mustasno. Ularning qilgan ishlaridan hisob olish Alloh taolaning ishi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: islom diniga kirganligini e'lon qilib, islomning ahkomlarini ado qilgan kishilarning jonlari va mollariga chiqilish harom ekanligi, ularga bu dunyoda islom ahkomlarini ijro qilishda musulmon sifati bilan muomala qiladiganligi, ammo ularning ichki ahvoli, niyatlarining qandoqligi haqida faqat Alloh taolaning hisob oladiganligi. 391-hadis. Abdullah Tariq ibn Aysham radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalomning mundaq deyilganini anglagan: Kimki bir Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'q, Muhammad alayhissalom Allohning elchisi desa va Alloh taoladan boshqa cho'qinilayotgan butlarni inkor qilsa, uning meli va jini daxlsizdir. Uningdan hisob olish Alloh taolaning ishidir. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: musulmonning barliq botil ma'budlarni inkor qilib, uningdan chek-chegara ayirish vojib ekanligi. 392-hadis. Abu Ma'bad Miqdad ibn Asad radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Rasulullohga agar men kuffarlardan biraylan bilan uchrashib qolib, uning bilan urushsam, u bir qo'limni qilich bilan chepib o'zgarsa, ondan bir daraxtning yoniga berib panohlanib, Alloh taologa iymon keltirdim desa, uni o'ltirsam bo'lamdi, ey Rasululloh deb so'radim. Rasululloh uni o'ltirsam bo'lmaydi dedi. Men, ey Rasululloh, u mening qo'limni uzayotgandan keyin Alloh taologa iymon keltirdim degan tursa dedim. Rasululloh, uni o'ltirmaysan. Agar uni o'ltirgan bo'lsang, u sen uni o'ltirishdan ilgari olsang bo'ladi, sen bo'lsang uning iymon etishdan ilgari olsa bo'lib qolsan dedi. Rasulullohning u sening o'rningda bo'ladi degani, u musulmonlarga o'xshashlar meli va jin daxlsiz bo'ladi deganidir. Sen uning og'zi bo'lib qolsan degani, sen uni o'ltirsang, u iymon bilan o'lgachga varislari uning uchun sendan qisas qilib bo'ladi deganlikdir. Uningdan sen uning kufrlik holati bo'lib qolsan degan ma'no chiqmaydi. Alloh taolo o'zi eng yaxshi bilguchidir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Birinci, birər adamның sözü yoki hareketi onun İslam diniga kirganligini ko'rsatsa, u kishini o'ltirishning harom ekanligi. Ikkinchi, agar bir odam yuqori hukmni bilib turib, uni o'ltirsa, undan qisos olinadi. Agar bilmasdan o'ltirsa, diyat to'laydi. Ba'zi sahobalar kalim shahodatni aytgan kishilarni o'ltirilishdan qo'rqib, iymon etdi deb tushunib o'ltirayotganiga o'xshash ular diyat to'laydi. 393-hadis.
Usama ibn Zayd radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Rasululloh bizni Juhayna qabilasidan bo'lgan Uraqa jamoatiga avatdi. Biz tong atganda qavmning ichadigan suv beshiga keldik. Men va ansorilardan bir kishi u qavmning bir odamini tutib oldik. Biz uni arg'ayib olganda u bir Alloh taolodan boshqa iloh yo'q dedi. Ansorilardan bo'lgan odam uningga qo'l solmadi. Men nayzamni sanjib uni o'ldirib o'tdim. Biz Madinaga kelganda bu ish payg'ambar alayhissalomga yetdi. Rasululloh menga: "Ey Usama, uni bir Alloh taolodan boshqa iloh yo'q degandan keyin o'ldirib o'tdingmi?" dedi. Men: "Ey Rasululloh, u o'zini qo'g'dash uchun shunday dedi" dedim. Rasululloh: "Uni bir Alloh taolodan boshqa iloh yo'q degandan keyin o'ldirib o'tdingmi?" dedi. Ondan bu gapni takrorlaverdi. Hatto men shu kundan burun musulmon bo'lmoq bo'lsam bo'pti ekan deb qoldim. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda bunday deyilgan: Rasululloh u bir Alloh taolodan boshqa iloh yo'q degandan keyin o'ldirib o'tdingmi dedi. Men: "Ey Rasululloh, o vaqtdan Qur'ondan qo'rqishnoq dedi" dedim. Rasululloh: "Sen uning chin dilidan degan yoki demayotgan bilish uchun uning qalbini yerib boqdingmi" dedi. Rasululloh o gapni takrorlaverganlikdan men shu kuni musulmon bo'lsam bo'pti ekan deb o'ylab ketdim. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, islom ahkomlarini ijro qilishda bandalarning tashqi holati bilan kifoyalanish, ichki sirlar haqida ortiq surish qilmaslik, bu intiqom olishni maqsad qilib, qarshi tarafning niyatining chin emasligini bahona qilib o'ldirmoqchi bo'lganlarni ma'no qilish uchundir. Peygamber aleyhisselam Usama'dan qisas olishni hukm qilmagan, chunki Usama u kishini o'limdan qo'rqib, yolg'on iymon etdi deb tushungan. Bu shubhalik masaladir. Shunga buningga had shariatda belgilangan jazo berilmaydi. Lekin o'ltirgichiga diyet to'lash tegishlidir. Uchinchi, ig'ir gunoh o'tkazgan musulmonning iymon etmagan bo'lsam-chi deb pushaymon qilishi durust emas. Usama bo'lsa Peygamber aleyhisselam uning qilmishini qattiq inkor qilganlikdan qo'rqishni degan. 394-hadis. Jundub ibn Abdullah radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Rasululloh bir Müslümanlar qo'shinini bir mushriklar qavmiga avatdi. Ular urushdi. Mushriklardan bir kishi bor bo'lib, musulmonlardan qaysi kishini o'ldirmoqchi bo'lsa, shu kishini o'ldirib o'tdi. Musulmonlardan bir kishi uni o'ldirishni qasdladi va uni o'ldirdi. Biz uni o'ldirgan kishi Usama ibn Zayd deyishdik. Usama qo'shini ko'targanda mushrik la ilaha illalloh deb tursimi, uni o'ldirib o'tdi. Ondan bir xush xabar yetkazuvchi Rasulullohning qo'shiq keldi. Rasululloh uningdan ahvollarni so'radi. U bo'lgan ishlarni va bir musulmon erning qanday qilganligini aytdi. Rasululloh u kishini chaqirib, "Uni nima o'ldirding?" deb so'radi. U: "Ey Rasululloh, u musulmonlar bilan gashlik qildi va palon bugün o'ldirdi" deb Rasulullohga bir mun kishilarni sanab berdi. Va men qo'lishni ko'tardim, u qo'lishimni ko'rib, "La ilaha" degan so'zni dedi. Rasululloh: "Uni o'ldirdingmi?" deb so'radi. U: "Ha" dedi. Rasululloh: "La ilaha illalloh degan so'zni qiyomat kuni qanday qilasan?" dedi. U: "Ey Rasululloh, men maqsad qilgin" dedi. Rasululloh: "La ilaha illalloh degan so'zni qiyomat kuni qanday qilasan deb birer so'zni orttirmay so'zni daverdi. Muslim rivoyat qilgan. 395-hadis. Abdullah ibn Uqba ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning bunday deganligini anglagan. Haqiqatan kishilarning amallari Rasulullohning vaqtida vahiy bilan bilinadi. Hozir bo'lsa vahiy uzildi. Hozir faqat sizlarning zohiriy amallaringizga qarab muomala qilyapmiz. Kimki bizga zohiriy yaxshilikni ko'rsatsa, uni biz xotirjam qilamiz, uni o'zimizga yaqin tutamiz va biz uning ichki ahvolidan hech narsani bilmaymiz. U kishilarning ichki ahvoli bilan Alloh taolo o'zi hisoblashadi. Kimki bizga yomonliklarni ko'rsatsa, biz uningga xotirjam bo'la olmaymiz va u ichki ahvolim yaxshi desimi, chin tutmaymiz. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, islom ahkomlarining kishilarning oshkor amallariga asosan ijro qilinganligi. Ikkinchi, yaxshi niyat va qisas olish qilar gunohkor kishining gunohini oqlay olmaydiganligi. 50-bab Alloh taoladan qo'rqish to'g'risida. 226-bet. Alloh taolo mundaq deydi: "Mendan qo'rqinglar." Qur'on Karim sura Baqara 40-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: "Parvardigoringning jazosi shak shubhasizki qattiqdir." Qur'on Karim sura Burj 12-oyat. Alloh taolo yana mundaq deydi: "Parvardigoring zolim yurtlar aholisini halok qilsa, ana shunda halok qiladi. Allohning azobi haqiqatan to'liq qattiqdir." Oxirat azobidan qo'rqadigan odam bu qissadan albatta ibrat oladi. Agar shu kun butun xaloyiq yig'iladigan kundir. Ana shu kun butun xaloyiq yig'iladigan kundir. Ana shu kun hamma hozir bo'ladigan kundir. Uni biz muayyan muddatgacha ta'xir qilamiz. Qiyomat kuni bo'lganda har qanday odam faqat Allohdan ijozat bo'lganda so'zlaydi. Uning ba'zilari badbaxt bo'ldi, ba'zilari saodatmand bo'ladi. Badbaxtlarga kelsak, ular do'zaxga kiradi. Ular do'zaxda to'lab nal-faryod chekadi. Qur'on Karim sura Hud 102-oyatdan 106-oyatgacha. Alloh taolo yana mundaq deydi:
Allah sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Qur'oni Karim sura Al-Imron 28-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana bunday deydi: U kunda kishi o'zining qirinishidan, onasidan, otasidan, xotinidan va bolalaridan qochadi. U kunda har odamning bir holi bo'ldiki, uning boshqalarga qarshiga shu hol yer bermaydi. Qur'oni Karim sura Abasa 34-oyatdan 37-oyatgacha. Allah Taala yana bunday deydi: Ey insonlar, Parvardigoringlardan, ya'ni azobdan qo'rqinglar. Qiyomatning zilzilasi haqiqatan cho'ng ishdir. U kunda har bir sut emayotgan ayol qattiq qo'rqinchdan tang'irqab qolish bilan emayotgan bo'qini unutadi. Har bir amildor ayolning bo'yidan ajrab ketadi. İnsanlarni mas ko'rasan, holbuki ular haqiqatda mas emas. Demak, qiyomatning dahshati ularni asoshidan ketkizayotgan, lekin Alloh taolaning azobi qattiqdir. Qur'oni Karim sura Haj 1-2-oyat. Alloh taolo yana bunday deydi: Parvardigoringning oldida turib hisob berishdan qo'rqqan odamga 2 jannat bor. Qur'oni Karim sura Rahmon 46-oyat. Alloh taolo yana bunday deydi: Ular, ya'ni jannat ahli bir-biriga qarshi paranglashadi. Ular aytadi: Biz haqiqatan dunyodagi chog'da oilamizda Allohning azobidan qo'rqatdik. Alloh taolo bizga marhamat qildi. Bizni zaharlik azobdan saqladi. Biz haqiqatan ilgari Alloh taologa ibodat qildik. Alloh taolo haqiqatan ihson qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Qur'oni Karim sura 25-oyatdan 28-oyatgacha. Bu bobdagi oyatlar nihoyat ko'pdir va ma'lumlikdir. Bu yerda faqat ularning ba'zini oldik. Bu vaqtga hadislar ko'pdir. Alloh taolaning tavfiqi bilan bu yerda faqat ularning bir qismini oldik. 396-hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi: Öz sözüdə rasul bo'lgan va rasulluqi Alloh taolo tarafidan isbotlangan payg'ambar alayhissalom bunday degan: İnsan anasının qo'rsqida nutfa, abi ma'ni 6da 40 kun turadi. Ondan o'yilgan 6da 40 kun turadi. Ondan parcha ko'sha 6da 40 kun turadi. Ondan keyin Alloh taolo bir farishni avatib, uningga jon kirgizadi va mundaq 4 narsani yozish buyuruydi. Farishta uning rizqini, ecilini, emilini ve şaqiy yoki saodatman bo'lganligini yozadi. Yegani Alloh bilan qasamki, bir odam yaxshi amallarni qilganlikdan uning bilan jannatning orasida bir gaz chorliq qilganda, qo'rsoqdagi chog'da peshonik tutilgan g'olib keldi-da, u ahli do'zaxning amalini qilib, do'zaxiy bo'lib ketadi. Bir odam yomon amallarni qilganlikdan uning bilan do'zaxning orasida bir gaz chorliq qilganda, qo'rsoqdagi chog'da peshonik tutilgan g'olib keldi-da, u jannat ahlining amalini qilib, jannatiy bo'lib ketadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Qazo va qadarga iymon etish, yaxshilik va yomonlikning Alloh taolo tarafidan bo'lganligiga iymon etish zarurligi. 2. Yaxshi amallarni qilishga oldirash va uni davomlashtirishning zarurligi. 3. İnsanlarning xotimasining muhimligi. Shunga insonning ilgari qilgan amallariga mag'rurlanib yo'llanishning to'g'ri emasligi. 4. Yaxshi amal qilgan kishining davomli amallarini saqlab, uningga yomonliklarni aralashtirishdan saqlanish lozimligi. 5. Bendining oqibatining yaxshi bo'lishini Alloh taolodan so'rashi va buning uchun madad tilashi, yomon oqibatdan Alloh taologa iltijo qilib panoh tilash zarurligi. 397-hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi: Payg'ambar alayhissalom bunday degan: Qiyomat kuni bir jahannam mahshargohga hozir qilinadi. Jahannamning 70 ming tizgini bo'lib, har bir tizginni tortadigan 70 ming farishta bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan. 398-hadis. Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi: Men payg'ambar alayhissalomning bunday deganligini anglagan. Qiyomat kuni do'zax ahlining eng yenik azob chekadigan shunday bir kishidirki, uning ikki topini ostiga ikki cho'q qo'yiladi. Cho'qning ta'siridan mengis qaynab ketadi. U mendanmi qattiq azoblangan kishi yo'qdir deb qaraydi. Haqiqatda u eng yengil azob chekkan kishidir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: kishilarni do'zax ahlidan bo'lib qolmaslik uchun gunohlardan yiroq bo'lishga ogohlantirgan. 399-hadis. Samura ibn Jundub radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi: Payg'ambar alayhissalom bunday degan: O't ularning ba'zilarini o'shqig'ich ko'ydirdi va ba'zilarini tizg'ich ko'ydirdi, ba'zilarini belgicha, ba'zilarini o'qirak so'naklarga ko'ydirdi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Kishilarni do'zaxdan qo'rqitish, do'zax ahlining amallarini qilganlarga qattiq azob va'd qilinganligi. 2. Do'zax ahlining azob chekishda hammasi bir xil emas, taraqliq bo'lganligi, ularning darajalariga bo'linganligi. 400-hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi: Payg'ambar alayhissalom bunday degan:
Kishilar olamlarning Parvardigorining huzurida tik turadi. Ular quloqlarining yumshoq yergachilik tagiga cho'mib ketadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhimligi qiyomat kunida kishilarning qabrlaridan chiqib, hisob berish uchun Alloh taolaning oldiga yig'ilganligi, qiyomat kunining dahshati va qo'rqinchi bayon qilingan. 401-hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom shunday bir so'zladiki, men bunday vazni faqat anglab boqmagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar men bilgan narsani bilgan bo'lsanglar, albatta oz kelatdinglar, ko'p yo'l aytdinglar dedi. Sahobalar yuzlarini itib olib qattiq yig'lashib ketdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda sahobalarda yuz bergan bir ish Rasululloh yetdi. Payg'ambar alayhissalom menga jannat bilan do'zax to'g'rilandi. Men o ishni yaxshilik va yomonlik jihatlarida bugungidek ko'rib boqmagan edim. Agar men bilganni bilgan bo'lsanglar, oz ko'rib, ko'p yo'l aytdinglar dedi. Sahabelerinin beşiğe şu günün evrak bir gün kelmeyen idi. Ular başlarını çimkilip yığılışıp gitti deyilgen. Hadisinin mühimliği. Birinci, Allah Taala'nın azabından korkup köp yığılaş, az gülüşünün yaxşı ekanligi, köp gülüşünün insanın gafletli kaldıqanlığı ve kalbinin kasavetleşip qattiqlashib ketganligini gösterdiğanlığı. İkinci, sahabelerinin vəz təbliğindən qattiq təsirləndiğanlığı, Allah Taala'nın cezasından ait korkuduğanlığı. Üçüncü, yığılğanda yüzünü yögülüp yığılışının yaxşı ekanligi. Dördüncü, cennet ve dozaxның Allah Taala yaratgan məxluqat bulup, hazırmı mevcut ekanligi. 402-ci hadis. Miqdad radiyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Men Peygamber aleyhisselamның mundaq deyilgan anlagan edim. Şeriatda 4000 gaz bir mil hesaplanadi. Bu hadisni rivayet qilgan Sulaym ibn Amr aytdiki, Miqdad radiyallahu anhu dedi ki, Allah Taala bilan qasamki, men Rasulullahның 1 mil degan so'zi bilan zimindagi musofirni ko'rsatganligini yoki ko'lga tortgan milni ko'rsatganligini bilmayman. Qiyomat kuni quyosh mahluqotga 1 mil oraliqda yaqin qilinadi. Kishilar amallarga qarab terlaydi. Ularning ba'zilaridan ter o'shqich oqadi, ba'zilarining chizig'i oqadi, ba'zilarining belgichi oqadi, ba'zilarining ig'izlariga terdan yugan silinadi deb Rasululloh qo'li bilan oldin ishorat qilib ko'rsatdi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhimliklari. Birinchi, qiyomat kunida kishilar amallarida hisob bergandiki, qattiq qo'rqinch bayon qilingan. Ikkinchi, yaxshi amallarni qilishga rag'batlantirilib, yomon amallardan yiroq turishga ogohlantirgan. 403-ci hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: kishilar qiyomat kuni shunday talab ketadiki, ularning terlari zaminda 70 kez cho'nqurlikda oqadi. Ularga terdan yugan silinadi. Hatto ter ularning quloqlarigacha chiqadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 404-ci hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, biz Rasululloh bilan birga edik. Tuyuqsiz bir ovoz anglandi. Onda Rasululloh bunun nima ovoz ekanligini bilamsizlar dedi. Biz Allah Taala va Allah Taalaning Rasuli Muhammadning oldan bilgichidir dedik. Rasululloh bu do'zaxga 70 yil burun tashlangan toshdir. U hozir do'zaxga tushayotdi. Endi do'zaxni tek ketib bordi. Sizlarmi tushayotgan ovozni angladinglar dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhimliklari. Cehennemning nəhayət çonqurluqi, onunki azabning qattiqligi, mana bu bandalarning do'zaxdan qo'rqishga ogohlantirilganligi. İkinci, sahabelerinin taşının şutqan avazını anlayalishi, ularning taqvoligi ve Allah Taalaning ularga ato qilgan karomati ekanligi. Uchinchi, o'rgatuvchining anglovchilarining oson tushunishi uchun bayon qilishdan ilgari ularning diqqatini markazlashtirishga ahamiyat berish lozimligi. 405-ci hadis. Adi ibn Hatim radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Allah Taala sizlarning har biringlar bilan tarjimonsiz so'zlashadi. U o'ng tarafga qaraydi. İlgirki işlerden başka işlemini görmeydi. O sol tarafı qaraydı. İlgirki işlerden başka işlemini görmeydi. O aldı qaraydı da udluğa do'zaxdan başka işlemini görmeydi. Yerim qo'rimchaqliq narsa bo'lsa, sadiq qilib do'zaxdan saqlaninglar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 406-ci hadis. Abu Zar radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Hakikaten men sizler koşkır şahslık buldu. Çünkü her 4 barmakçılık orunda bir perişte pişiransını yere koyup Allah Taala secde kılıp durdu. Allah Taala bilen kasem ki men bilgen bolsanlar az gelip köp yol aytdınlar ve teşekkür onlarda ayıldıranlar bilen huzurlanmaytdınlar. Allah Taala'ga nalı kılıp feryat çekip koçularga çıkıp ketken bolatdınlar. Tirmizi rivayet kılgan.
Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, bandaning Alloh taolaning ulug'ligini, qudratini bilgansiri Alloh taolaning azobidan qo'rqish va savobidan umid qilishning kuchaydiganligi. Shuning bilan gunohdan yiroq bo'lib, texnik ko'p toat ibodat qilganligi. Ikkinchi, Alloh taoladan aymanish va qo'rqish mo'minning ekanligi, lekin buninglik bilan Alloh taolaning rahmatidan umidlanishning to'g'ri emasligi. Üçüncü, bendini Allah Teala'nın rahmetini, razıkını ve yardımını tilashga rag'batlantirish. 407. hadis. Abu Barzata radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: Qiyomat kuni Alloh taolaning dargohida bandining qadami joyidan midilmay turib, uni umrini qanday ishlarga sarf qilganligi, o'rgangan bilimini nimalarga ishlatganligi, uning iqtisodini qayerdan tepib, qayerga nimalarga sarf qilganligi va uning o'z vujudini qanday ishlarga ufratganligidan so'roq qilinadi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, bandining o'z hayotini Alloh taolo rozi bo'lgan ishlar bilan o'tkazishi, amallarni ixlos bilan qilishi, shariatga uyg'un halol yo'l bilan pul tepishi va uni yaxshilik yo'llarga sarf qilishi lozimligi. Ikkinchi, insonning o'z vujudini harom ishlardan saqlashi va Alloh taoloning toatiga beg'ishish kerakligi. Üçüncü, insonning foydali ilmini o'rganib, uni xolis holda Alloh roziligi uchun ishlatishi, shuning bilan o'ziga va boshqalarga foyda manfaat yetkazishi lozimligi. Dördüncü, qiyomat kunida insonning mas'uliyatining surishti qilinganligi bayon qilingan. 408. hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom bu kunda zamin o'zining xabarlarini ma'lum qildi degan oyatni o'qidi. Ondan zaminning xabarlarini nima ekanligini bilamsizlar dedi. Sahabelar Alloh taolo va Alloh taolaning rasuli hammasi yaxshi biladi deyishdi. Rasululloh zamin har bir ayol bandining zaminda nima ishlarni qilganligiga guvohlik berib, sen falan kunlarda mundoq ishlarni qilding deydi. Mana bu zaminning xabarlaridir dedi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Bandining Alloh taologa itoat qilishi, gunohlardan yiroq turish lozimligi. İkinci, Allah Teala'nın cansız neslerini tilga kirgizib, insonning qilgan amallariga guvohlik beradigan guvohchi qilishdek ulug' qudrati bayon qilingan. 409. hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: "Men qandoqmi shadxuram yashayman, albuki surchavuz sudni chelish uchun og'ziga olgan tursa, u ruxsatni kutib o'tadi. Qachonki uni to'lash buyruq qilinsa, uni to'laydi." Go'yo bu gap sahobalarga qattiq ta'sir qilgandek edi. Rasululloh Alloh taolo bizga kifoya, Alloh taolo nimga yaxshi ega edinglar dedi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Bandining qiyomat kunidan qo'rqish lozimligi. Ikkinchi, bandining Alloh taologa iltijo qilishi, Alloh taolodan yordam tilashi va yaxshi amallarni qilishga oldirish kerakligi. Uchinchi, payg'ambar alayhissalom qiyomat qoyim bo'lganda zaminda hayot turgan kishilarning ummati ichidagi eng yomon kishilar ekanligini bilganligi uchun ularning oldini xavfsiraydiganligi. 410. hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: "Qo'rqqan kishi kechining avvalida mangadi. Kishining avvalida mangan odam manziliga yetib boradi. Ogoh bo'linglar, Alloh taolaning mollari bebahodir. Bilinglarki, Alloh taolaning moli jannatdan iboratdir." Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Bandini itoat ibodatga ahamiyat berishga, gunohdan xalos bo'lishga oldirishga, jannatga erishish yo'lida mollarini va jonlarini Alloh taolo yo'lida atashga rag'batlantirgan. 411. hadis. Aisha radhiyallohu anha rivoyat qilib bundoq deydi. Men payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini anglagan. Qiyomat kuni kishilar yalang'oyoq, yalang'och, xatnisiz holatda to'plandi. Men: "Ey Rasululloh, erlar va ayollar to'plansa, ba'zilari qaraydi-ku" dedim. Rasululloh: "Ey Aisha, qiyomatning dahshatidan ularning bir-biriga qarag'idek holi bo'lmaydi" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda o'z holi bilan qilib bir-biriga qarayolmaydi deyilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Qiyomat kunidagi qo'rqishning qattiq bo'lganligi, har bir insonning u kunda o'z amallarini hisob berishdan boshqa hech narsaga qarashga majoli yetmaydiganligi. Yaxshilar bog'chisi 233-bab, 51-bab umidvorlik to'g'risida. Alloh taolo bundoq deydi: "Mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib o'ziga zulm qilgan bandalarim, Alloh taolaning rahmatidan umidlanmanglar. Alloh taolo haqiqatan xohlagan odamning jami gunohlarini mag'firat qiladi. Shubhisizki, Alloh taolo nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir." Qur'on Karim Sura Zumar 53-oyat. Alloh taolo yana bundoq deydi: "Biz faqat kufrli qiluvchilarni jazolaymiz." Qur'on Karim Sura Saba 17-oyat. Alloh taolo yana bundoq deydi: "Bizga shak shubhasiz vahiy qilindiki, Alloh taolaning payg'ambarini inkor qilgan, imondan yuz o'rgan odam qattiq azob tusar bo'ladi" denglar. Qur'on Karim Sura Taha 48-oyat.
Allah Taala yana mundaq deydi: "Mening rahmetim mahluqatning hammasiga o'rtaqdir." Qur'on Karim Sura Ahzab 156 oyat nomor qismi. 412 hadis. Ubada ibn Sabit radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhisalom mundaq degan: Kimki yegan Allah Taoladan başqa hech iloh yo'qdir, uning sheriki yo'qdir. Muhammad alayhisalom Allah Taolaning bandisi va elchisi, Isa alayhisalom Allah Taolaning bandisi va elchisi, Allah Taolaning Maryamga ilqo qilgan kalimasi, Allah Taolo tarafdan bo'lgan rahtor, jannat bilan do'zax haqdir deb guvohlik bersa, uning amali qanday qilishini qat'i nazar Allah Taolo uni jannatga kirgizadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Muslimning yana bir rivoyatida kimki bir Allah Taoladan başqa hech iloh yo'q, Muhammad alayhisalom Allah Taolaning elchisi deb guvohlik bersa, Allah Taolo uningga do'zaxni harom qiladi deyilgan. Hadisning muhimligi kimki iymon bilan o'ladigan, cho'ng gunoh qilgan taqdirdami iymondan chiqib ketmaydiganligi, u kishining mangu do'zaxda qolmaydiganligi. 413 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhisalom mundaq degan: Allah Taala aytdiki, kimki biror yaxshilikni qilgan bo'lsa, u narsa ortiq savob berishdi, yoki uningdan ortiq savob ko'paytib beraman. Kimki biror yomonlik qilsa, faqat uning yomonligiga barobar jazo beriladi yoki mag'firat qilaman. Kimki menga bir g'arish yiqilsa, men uningga bir gaz yiqilishiman. Kimki menga bir gaz yiqilsa, men uningga bir g'ulat yiqilishiman. Kimki menga minib kelsa, men uningga yugurib boraman. Kimki menga hech narsani sherik keltirmay, yer yuzida to'lg'ida xatolik bilan dirgayim kelsa, men uningga zimin to'shqadak mag'firat bilan muloqot bo'laman. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bandaning Allah Taolaning rahmati